ichkilik qilg'uvchilarga tayyorlagan azobdan ogohlantirgan. 463 hadis. Mustavrid ibn Shiddad radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: "Dunyoni oxiratga solishtirganda, dunyo faqat sizlarning qo'linglarni dengizga silib chiqqandek chiqargandek gap. Qo'lini suv soluvchiga qarab baqsinki, uning qo'liga qanchalik suv yo'qidi?" Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtasi oxirat ne'matlarining oldida dunyoning qanchalik arzimas ekanligini bayon qilgan. Oxiratdagi yaxshilarga tayyorlangan noz ne'mat va rohat farog'atga solishtirganda bu dunyoni Bismillahirrahmanirrahim. Xotanda 3000 olimning shahid qilinishi. Hijriy 611-yili kuchli Xotanga hujum qildi. Urushda Qilichxon shahid bo'ldi va shaharga kirgan kuchli qatlam qilib va o't qo'yib Xotanni vayron qilib o'tdi. Undan keyin Xotan xalqini islom dinidan chiqarib, shaman diniga kirgizish uchun har xil zulmlarni qilishga boshladi. Lekin xalq islom dinida chong turganlikdan buningdan muvaffaq bo'lmadi. Kuchlik bunun sababi Xotanda islom dini olimlarining ko'p bo'lganligi deb tunib, bu diniy zotlarni yo'qotishning qo'yib tushdi va bir kuni bütün olimlar yig'ilsin, din haqida bas munozaralashamiz. Bu munozarada kimning to'g'risida shuni qo'shilamiz deb e'lon qildi. Ertesi bir maydonga 3000 dek olim yig'ildi. Kuchlik askarlar bilan hozir bo'ldi va munozara boshlandi. Xotan olimlaridan Imom Aloyiddin islomning haqiqatini, islomning haqdan ekanligini va butparastlikning botil va asossiz ekanligini intayin kuchli dalillar bilan bu dalillarga qarshi Xon bir narsa deyolmay mat bo'lib, islomga va payg'ambar alayhissalomga haqorat qilishga boshladi. Imom Aloyiddin bu qatim mislsiz g'ayrat va tanqidlik bilan javob berib, kuchlikni texmo mat qildi. Bu vaziyatni olimlarni yo'qotishning bahonasi qilib, kuchlik askarlarga buyruq qilib, to'plangan olimlarning hammasini qilich bilan shahid qildi. Shu kundan tortib azon o'qish, jamoat yig'ilib namoz o'qish qatorliq ibodatlarni butunlay ma'ni qildi. Masjid va mandaslarni vayron qildi. Kitoblar ko'ydirildi va musulmonlar o'ldirildi. Kuchlik bu zolimlik bilan 4 yil hukm surdi. Bu muddatda mutaassib bo'yin va qonlarning o'lkazishi bilan Sharqiy Turkiston xalqiga solmagan zulm qolmadi. İlim ve medeniyet to'lgan bu mamlakatni xarobiga aylantirib o'tdi. Xalq davomli kuchga qarshi chiqqanlik uchun qonliq bostirilib shahid qilindi. Qolganlar bo'lsa qochib ketdi va yurt aholisi barg'ansir oz qoldi. Hijriy 615-yili, milodiy 1218-yili Chingizxonning askarlari Sharqiy Turkiston xalqining yordamiga yetishdi. Kuchli xonni o'ldirib, xalqni uning zulmidan qutqazdi. Dinda va har ishda xalqning erkinligini e'lon qildi. Merhum Ustad Muhammed Emin Buğra'nın Şarkı Türkistan Tarihi namlı kitabının yüzünde. 这个叔叔，我不知道从43号楼出来还是40几号楼出来的，叫不回去。Bismillahirrahmanirrahim. İslamda halal ve haram. Ayolima yaqinlashmayman deb qasam ichish haromdir. Ayollarning haqlarini qo'g'dash jihatda islomning qolsiz go'zal hukmlarining biri bo'lsa, er kishining ayoliga achchiqlab, ayolining ayollik tabiati ko'tarilmaydigan bir muddat ichida ayoliga yaqin kelmay va birga yotmay turilishni harom qilganligidir. Agar er kishi bu tashrifni ayolimga hargiz yaqinlashmayman degan qasam bilan ta'kidlasa, ochiq yenib o'zini tutish uchun 4 oy muhlat beriladi. Agar aql o'shin tepib 4 oy o'tib bo'lguncha ayoliga yaqinlashsa, qasmini Alloh kechiradi va uningga tavbalari vasini kengini ochib beradi. Bunday ahvolda u faqatla qasam kafarati berishi lozim bo'ladi. Agar bu muddat o'tib bo'lguncha irodasi yanmay, qasmini bekor qilmasa, ayolining haqqini ado qilmaganlik uchun jazolanib, ayoli uningdan ajrashtiriladi. Hatta ba'zi faqihlar sotchining hukmiga qaramasdan 4 oy muddatning to'shi bilan ayolining eridan ajrab ketganligini muayyanlashtirgan. Yana ba'zilar 4 oy o'tgandan keyin masala sotga suniladi. Sot erga ya ayolni rozi qilish, ya ayolning xatini berish ixtiyorini beradi. Bu chog'da er bu ikki kishining birini tanlash kerak degan. Ayoliga yaqinlashmaslik qilingan bunday qasam shariatda ilo deb ataladi. Bu to'g'risida Alloh taolo bunday degan: Ayollariga yaqinchilik qilmaslikka qasam ichgan kishilar 4 oy kutadi.
Agar ular bu muddatda yaqinchilik qilishga qaytsa, ayollariga yomonlik qilgan gunohlarini Alloh cho'qim mag'firat qiluvchidir. Alloh nihoyat mehribondir. Agar ular taloq qilish niyatiga kelsa, Alloh haqiqatan ularning so'zlarini anglab turg'uchidir, niyatlarini bilib turg'uchidir. Erning o'zini to'xtatib, aql hushiga qaytish uchun bu muhlat 4 oy qilib belgilangan. Chunki bu odatda ayol kishi erdan yiroq turishga chidalaydigan eng uzun muddatdir. Bu haqda mufassirlar Hazreti Ömer'ning mundaq bir qissasini bayon qilgan. Bir kechasi Xalifa Ömer fuqarolarning ahvolini chorlashga chiqqanda bir ayolning mundaq deb qo'shiq aytganligini anglab qolgan. Ajab tong atmadi, kecha uzrab, o'ynashqa juftim yo'q qiynidi biroq, qasamki Allohdan qo'rqimsam shu an ketadi ostimda karvat g'ijirlab. Xalifa Ömer buni anglagandan keyin darhol shu ayol haqida tekshirish olib borgan. Hazreti Ömer tekshirishda u ayolning erining uzun zamondan beri mujohidlar qo'shinida jihodga otlanib chiqib ketib, taxicha qaytib kelmaganligini uqib, qizi Hafsadan ayol kishi eridan ayrilsa qanchalik vaqt chidaydi deb so'raganda Hafsa 4 oy deb javob bergan. Shu kundan keyin Amirul Mu'minin Ömer har qanday bir erning ayolidan 4 oydan ortiq ayrilib askarlikka berishni ma'ni qilgan. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Müslim Uyg'ur tarjimasi 1-qism 307 bab. Namozni o'z vaqtida o'qishga targ'ib qilish va kechining tong atqicha uxlab qolgan kishi haqida qilingan so'z to'g'risida 1767 hadis. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundoq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldida tong atqicha uxlayverib namoz o'qib olmaydigan bir kishi tilg'ilinib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ana shu shayton har ikkili qo'lqu siyayotgan kishidir dedi. Buxoriy Muslim 1768 hadis. Ali radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Fatima ikkimizning qishig'iga kechib kirib, sizlar kechilik namoz o'qimadinglarmi dedi. Men ey Allohning elchisi, bizning jonimiz, ruhimiz Allohning qo'lida. Alloh bizni uyg'otishni xohlasa uyg'otadi dedim. Rasululloh mening shu so'zimni anglab orqasiga o'rilib qaytdi. Ondan Rasululloh qaytib o'tib yo'tib urgan holda bu Qur'onda insonlarga turli misollarni bayon qildik. İnson ko'p dardlash qiladi, ya'ni ko'p jidallashish insonning tabiatidir dedi. 1769 hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: Biringlar uxlaganda shayton uning gardiniga 3 chigit chigib, har bir chigitni chekkanda u chigiga mundoq deb urib qo'ydi. Uxla, sana texnik kechibak uzun, uxlaver. Agar u kishi uyg'onib Allohni eslasa bir chigit kechildi. Agar tahorat olsa ikkinchi chigit kechildi. Agar namozni kamil o'qisa uchinchi chigitmi kechildi. Ondan u qalbi, nafsi pok, chechan faoliyatchan sho'x tong atqizdi. Agar yuqoriqadek bo'lmasa, u kishi qalbi nejis, ko'ngli parakanda o'rin tong atqizdi. Shayton ishaq qilib minadi. Ahmad, Bayhaqi, Buxoriy, Muslim, Nasai, Abu Dawud, Ibn Majah. Marhamati bilan buloqlar orqali sizlarga totliq suv chiqarib berib, uni zaminning har qaysi joylarida bandalarning ehtiyojining oz ko'pligiga qarata oqizib berdi. Shuning bilan Mulk surasining tafsiri tugdi. Jami hamdu sana va madihiyalar Allohga xosdir. Bismillahirrohmanirrohim. Qalam surasi Makka nazil bo'lgan 52 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Nun qalam bilan va ular yozgan narsalar bilan qasamki, ey Muhammad, sen Parvardigoringning ne'mati bilan mushriklar aytgandek majnun emassan. Muqarrarki sen albatta o'ksima savobga erishsin. Ey Muhammad, sen haqiqatan buyuk axloq egisisan. Kelgusida qaysonlarning majnun ekanligini sen ko'rsan. Ularmi ko'rdi? Shubsizki sening Parvardigoring o'zining yo'lidan azg'anlarni obdan biladi. Hidoyat topquchilarni obdan biladi. Sura Qalam 1-oyatdan 7-oyatgacha to'g'risida. Qalamning tafsirisi to'g'risida. Qalam bilan va ular yozgan narsalar bilan qasamki, bu oyatning oshkor ma'nosi xat yozadigan har qanday qalamni ko'rsatadi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: O'qigin. Parvardigoring eng karamlikdir. U qalam bilan xat yozishni o'rgatdi. İnsonga bilmagan narsalarni bildirdi. Alaq surasi 3-4-5-oyat. Alloh taolo bu qasam orqali insonlarga ato qilgan yezishni o'rgatishdan iborat ne'matining naqadar ahamiyatli ekanligini bayon qildi. Ularning diqqatini buyuk ne'matga qaratdi. Chunki
bilimga yezish orqali erishgili bo'ladi va ular yozgan narsalar bilan qasamki Sudi bu oyatning ma'nosi farzlar bandalarning amallaridan yozgan narsa bilan qasam deganlik bo'ladi dedi. Başqa tafsirşünaslar bu oyatdagi qalamda Alloh taolo osmonlarni va zaminni yaratishdan 50 ming yil ilgari mahluqotlarning taqdirini yozgan chaqda taqdirni yozishga buyurgan qalam ko'zda tutiladi dedi. Ular bu qalam haqida rivoyat qilingan hadislarni bayon qildi. Ibn Abu Hatim Valid ibn Ubadaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Atam sekretga tushib qolgan chaqda meni chaqirib mundaq dedi. Men Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini angladim. Shak shubsizki Alloh tunji qilib qalamni yaratdi. Ondan uningga yozgan dedi. Qalam ey Parvardigorim, nimani yozaman dedi. Allah taqdirni va toki qiyomatgacha, to abadgacha bo'lgan ishlarni yozgan dedi. Bu hadisni Imom Ahmad va Tirmiziy qatorliqlar rivoyat qilgan. Payg'ambar alayhissalomning kattaligini bildirish uchun qalam bilan qasam qilganligi to'g'risida. Ey Muhammad, sen Parvardigoringning ne'mati bilan mushriklar aytgandek majnun emassan. Ya'ni Allohga hamd va sana bo'lsinki, sening qavmingdan sen elib kelgan hidoyatni va ro'shan haqiqatni inkor qilgan. Bu vaqtda seni saranga o'xshatgan nadonlar aytgandek majnun emassan. Muqarrarki sen albatta o'ksima savobga erishsan. Sen Parvardigoringning amr farmonini insonlarga yetkazganliging, ularga sana yetkazgan arziyatlariga sabr qilganliging uchun katta ajrga uzilib qolmaydigan va to'xtab qolmaydigan hisobsiz buyuk savobga erishsan. Allah Taala bu vaqtda mundaq degan: bu ularga qilingan uzilib qolmaydigan in'omdir. Faqat iymon etgan, yaxshi amallarni qilganlar buningdan mustasno. Bularga uzilmas savob beriladi. Hud surasi 108-oyatning bir qismi. Mujahid o'ksima savobga erishsan degan oyatni hisobsiz savobga erishsan. Faqat iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar buningdan mustasno. Bularga uzilmas savob beriladi. Tin surasi 6-oyat. Mujahid o'ksima savobga erishsan degan oyatni hisobsiz savobga erishsan deb tafsir qilgan. Bu so'z yuqorida aytganlarimizni ta'kidlaydi. Sen haqiqatan buyuk axloq egizsan degan oyatning tafsirisi to'g'risida. Ey Muhammad, sen haqiqatan buyuk axloq egizsan. Avfi ibn Abbasning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ey Muhammad, sen haqiqatan islomdan iborat katta din ustidursan. Mujahid, Abu Malik, Sudi, Rabi ibn Anas, Zakhak, Valid ibn Zayd qatorliqlarmi shundaq degan. Said ibn Abu Urva Qatadaning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bizga xabar qilinishicha, Said ibn Hisham Aishadan Payg'ambar alayhissalomning axloqi haqida so'raganda, Aisha sen Qur'on o'qimamsan degan. Said men Qur'on o'qiyman degan. Aisha shak shubsizki Payg'ambar alayhissalomning axloqi Qur'on edi degan. Buni Abdurazzaqmo mushunga o'xshash rivoyat qilgan. Buni Imom Muslim rivoyat qilgan. Bu oyatning ma'nosi Payg'ambar alayhissalom Qur'on Karimning buyruqlariga va cheklimlariga ching esilgan bo'lib, o'zida yaratilgan Qur'onga munosib kelmaydigan ba'zi tabiiy mijozni tashlab, Qur'on Karimni o'ziga esil sifat va axloq o'lchami qilib o'zlashtirgan. Qur'on Karim nima buyursa, shuni qilgan. Nimadan to'ssa, shuni qilmagan. Bu esil axloqlardan sirat yana Alloh taolo uningga yaratgan hayoliq, sehiylik, boturlik, kechirumchan va mehribonlik qatorliq katta axloqlar bor.
Uningda har qanday isil va go'zal axloqlar tepiladi. İmam Buxoriy va Muslim Anasning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomga 10 yil xizmat qildim. U menga bir qaytammo ohoy deb baqmadi. U men qilgan biror ishni nemishqa bu ishni qilding deb baqmadi. Men qilmagan biror ishni bu ishni qilsang bo'lmamdi deb baqmadi. Payg'ambar alayhissalom eng yaxshi axloqli odam edi. Men payg'ambar alayhissalomning alqindan yumshoqroq na ipak, na shoyi, tardan bakrak xushburoq chiqadigan na misk, na etir ko'rmadim. İmam Buxoriy Baraning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom eng chiroyli yuzlik, eng yaxshi axloqli edi. U egizma emas, pakarma emas, o'tir bo'y odam edi. Bu vaqtda rivoyat qilingan hadislar nihoyat ko'pdir. İmam Ahmad Oyshaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom na biror xizmatchisini, na ayolini, na biror narsani, biror qachat urib boqmadi. Alloh yo'lida jihad qilib dushmanni urush buningdan mustasno. Uningga ikki ishdan birini tanlash ixtiyorligi berilsa, tanlagan ishda gunohli bo'lmasa, u bu ikki ishning aslini tanlashni yaxshi ko'radi. Agar gunoh ish bo'lsa, gunohdan eng yiroq turadi. U o'ziga aloqador bir ishda o'z uchun hech odamdan intiqom olmadi. U faqat Alloh cheklagan ishlarga tajovuz qilgan g'olib va buyuk Allohning roziligi uchun intiqom oldi. İmam Ahmad Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men faqat yaxshi axloqlarni mukammallashtirish uchun payg'ambar qilib avatildim. Kelgusida qaysonlarning majnun ekanligini sen ko'rsan, ularmi ko'radi. Ey Muhammad, kelgusida sen kimning gumroh va majnun ekanligini bilsan. Seni inkor qilgan va sen qarshi chiqqanlarmi biladi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi. Ular ata, ya'ni oxiratda kimning yolg'onchi, mutakabbir ekanligini biladi. Qamar surasi 26-oyat. Shubsizki biz yoki sizlar cho'qim hidoyatda turmiz, yo ro'shan gumrohlikda turmiz. Saba surasi 24-oyatning bir qismi. İbn Jurayj tafsir bo'layotgan bu oyat haqida Ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kunida qaysonlarning majnun ekanligini sen bilsan, ularmi biladi. Shubsizki sening Parvardigoring o'zining yo'lidan ozg'onlarni obdan biladi. Hidoyat topquchilarni obdan biladi. Ya'ni Alloh Taala sizlar va ulardan iborat ikki guruhning qaysisining hidoyat topquchi va qaysisining haqdan adashgan guruh ekanligini obdan biladi. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigorni inkor qilganlarmi do'zax azobiga duchor bo'ladi. Do'zax nima degan yomon joy? Ular do'zaxga tashlangan chaqda qaynab turgan do'zaxning eshak hangragandek sat ovozini anglaydi. Do'zax g'azabdan parchalanib ketishga tas qoladi. Do'zaxga har qachon bir to'p odam tashlangan chaqda do'zaxga muvakkal farishtalar ulardan sizlarga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar kelmaganmidi deb so'raydi. Ular undaq emas, biz haqiqatan ogohlantiruvchi kelgan, biz uni inkor qilgan edik. Hamda biz Alloh hech odamga vahiydan biror narsa nozil qilgani yo'q. Sizlar faqat cho'nqur ozg'unlikda dedik, deydi. Ular agar biz payg'ambarning so'zlarini anglagan yoki tushungan bo'lsak, ahli do'zax qatorida bo'lmas edik, deydi. Ular gunohini tuniydi. Ahli do'zax Allohning rahmatidan yiroq bo'lsin. Sura Mulk 6, 7, 8, 9, 10, 11-oyat to'g'risida. Jahannam va uning kirdiganlarning sifatlari to'g'risida. Parvardigorni inkor qilganlarmi do'zax azobiga duchor bo'ladi. Ya'ni ularga do'zax azobini tayyorladik. Do'zax nima degan yomon joy? Ular do'zaxga tashlangan chaqda qaynab turgan do'zaxning eshak hangraganidek sat ovozini anglaydi. Savri bu oyat haqida mundaq deydi. Do'zax ularni xuddi nihoyat ko'p suvga tashlangan azroq donning yo'l po'riqlab qaynaganidek po'riqiltib qaynatadi.
Dozaq g'azabdan parchalanib ketishga tos qoladi. Ya'ni dozaqqa tashlanganlarga qattiq g'azablanganlikdan yerilib parcha-parcha bo'lib ketishga tos qoladi. Dozaqqa har qachon bir to'p odam tashlangan chog'da dozaqqa muvakkal farishtalar ulardan sizlarga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar kelmaganmidi deb so'raydi. Ular undaq emas, bizga haqiqatan ogohlantiruvchi kelgan. Biz uni inkor qildik hamda biz Alloh hech odamga vahiydan biror narsa nozil qilgani yo'q. Sizlar faqat cho'nqur ozg'unlikda dedik, deydi. Alloh taolo bu oyatda o'zining insonlarga bo'lgan adolatining yuzasidan hech odamni dalil pokit turg'izmay va payg'ambar avatmay turib azobga duchor qilmaydiganligini azobga duchor qilmaydiganligini bayon qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: payg'ambar avatmay turib hech odamni jazolaganimiz yo'q. Isro surasi 15-oyatning bir qismi. Ular jahannamga yetib kelganda jahannamning darvozalari ochiladi. Jahannamni boshqaruvchi farishtalar ularga oranglardan sizlarga Parvardigoringlarning oyatlarini o'qib beradigan, bugungi uchrashishning borligidan ogohlantiradigan payg'ambarlar kelmaganmi deydi. Ular shundoq payg'ambarlar kelgan, bizni ogohlantirgan, lekin azobga duchor bo'lish hukmi kufri va qilmishlar tufaylidan kofirlarga tegishli bo'ldi deydi. Zumar surasi 71-oyatning bir qismi. Kofirlar o'zlariga mana shundoq malomat qildi va pushaymon foyda bermaydigan bir vaqtda pushaymon qilib mundoq deydi: agar biz payg'ambarning so'zlarini anglagan yoki tushungan bo'lsak, ahli do'zax qatorida bo'lmas edik. Ya'ni agar biz aqlimizni ishlatgan yoki Alloh tarafidan kelgan haqiqatni anglagan bo'lsak, biz Alloh taologa kofir bo'lmagan va kufrlik bilan mag'rurlanmagan bo'lardik. Lekin biz payg'ambar elib kelgan haqiqatlarni tushunolmayapmiz. Bizning aqlimiz bizni payg'ambarga ergashishga yetkazmabdi. Ular gunohini tunuydi. Ahli do'zax Allohning rahmatidan yiroq bo'lsin. Imom Ahmad payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: insonlar halokatga o'zlari ma'musila hargiz halok bo'lmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigordan ko'rmay turib qo'rqqanlar mag'firatga va katta savobga erishadi. Sizlar so'zinglarni maxfiy qilinglar yoki oshkor qilinglar, Alloh hamon uni bilib turadi. Alloh haqiqatan dillardagi sirlarni bilguchidir. Maxluqotni yaratgan zot bilmamdi. U shaylarning nozik taraflarini bilguchidir. Hammadan to'liq xabardordir. Alloh sizlarga zaminni mangishga oson qildi. Zaminning atrofida menginglar. Allohning bergan rizqidan yanglar. Sizlar tirilgandan keyin Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Sura Mulk 12, 13, 14, 15-oyat to'g'risida. Parvardigordan kishilar ko'rmaydigan vaqtda qo'rqqan odamning mukofoti to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Parvardigorning oldida turib hisob berishdan qo'rqib, kishilar ko'rmaydigan vaqtlarda gunohlardan o'zini tortgan. Alloh taolodan boshqa hech odam ko'rmaydigan chog'larda toat ibodat bilan shug'ullangan odamning mag'firat va katta savobga erishadiganligidan xabar berib mundoq deydi: mag'firatga va katta savobga erishadi. Ya'ni Alloh ularning gunohlarini kechiradi va katta savob bilan mukofotlaydi. Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundoq deganligini rivoyat qiladi: 7 turlik odam bo'lib, Allohning soyasidan boshqa hech soya yo'q kunda Alloh taolo ularga arshning soyasidan soya berdi. Ularning biri martabalik va chiroyli bir ayol o'zi bilan birga bo'lishga chaqirganda, men haqiqatan Allohdan qo'rqaman degan odamdir. Yana biri Alloh yo'lida o'ng qo'lida berganni so'l qo'li bilmagandek darajada maxfiy sadiq qilgan odamdir. Alloh taolo o'zining dillardagi yoshirin sirlardan tartib hamma narsani bildiganligini insonlarning samiga silib mundoq deydi: sizlar o'z so'zinglarni maxfiy qilinglar yoki oshkor qilinglar, Alloh hamon uni bilib turadi.
Allah haqiqatan dillardagi sirlarni bilguchidir. Yana Alloh taolo dillardagi kechgan narsalardan tartib bilib turdi. Mahluqotni yaratgan zot bilmamdi. O şeylerinin nazik taraflarını bilguchidir. Hammadan to'liq xabardordir. Allah Taala'nın zaminni bandalariga bo'ysundirib berganligidan iborat ne'mati to'g'risida. Allah Taala insonlarga zaminni bo'ysundirib berganligini, zaminni tinch qit'alar qilib yaratganligini, zaminning tavrab ketmasligi uchun uningda tog'larni yaratganligini, uningda buloqlarni barpo qilganligini, yo'llarni, tirilg'i yerlarni, mevalik bog'larni va uningdan boshqa manfaatlanadigan har turli narsalarni yaratganligini bayon qilib mundoq deydi. Allah sizlarga zaminni mengishga oson qildi. Zaminning atrofida Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Ramazondagi kechilik ibodatlaringiz. Sadece İslam bilimleri to'g'ri. Müminning sharifi bo'lgan kechilik namoz osmonning amini Jibril alayhissalom, zaminning amini Muhammad alayhissalomga ilib kelgan bir haqiqatdir. Jibril alayhissalom Muhammad alayhissalomning yoniga kelganda shundoq degan: "Ey Muhammad, sen xolig'ingcha yasha, cho'qim vafot bo'lasan. Xohlagan kishini yaxshi ko'r, ammo uningda ayrilsan. Xolig'ingcha amal qil, uning natijasini ko'rasan. Bilginki, mu'minning sharifi kechasi qiyam turishdir. Uning izzati insonlardan behojat bo'lishdir." Şuna Ramazan keçileri qiyamda turish boshqa kechalarda qiyam turganga o'xshamaydi. Ramazan kechalarida qiyam sharaf ustiga sharafdir. Muhammad alayhissalom Ramazan kechalarini Qur'on bilan o'tkazadi. Jibril alayhissalommu Ramazan kechalarini Muhammad alayhissalom bilan Qur'on Karim tilovat qilib o'tkazish uchun payg'ambarimizning yoniga keladi va Qur'onni dars qilib beradi. Hadis sharifda mundaq kelgan: Payg'ambar alayhissalom eng saxiy kishi edi. Ramazanda Jibril alayhissalom Qur'onni dars qilib berish uchun kelgan vaqtida texim saxiy bo'lib ketadi. Hadisning oxirida har kechasi shundoq edi deb kelgan. Salaflarmi Ramazan kechalarini Qur'on bilan o'tkazish uchun boshqa vaqtdagidanmi uzunroq qiyamda turadi. Ularning ba'zisi Qur'onni Ramazan kechalarida bir qatim tamom qilsa, ba'zilari 10 kunda tamomlaydi. Yana ba'zilari 7 kunda tamomlaydi. Hatto 3 kunda bir qatim tamomlaydiganlarni uchratqili bo'ladi. Ramazan kechalarida qiyamda turishning boshqa vaqtga qaraganda fazilati ko'p bo'lib, bu to'g'risida payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Kimki Ramazanda chin imoni bilan savob umid qilib qiyamda tursa, u kishining ilgirki gunohlaridan mag'firat qilinadi. Bu yerdagi ishonish va savob umid qilish bo'lsa, Allohning shu mukofotni beradiganligini tasdiq qilib va savob umid qilib, Allohga ixlosmandlik bilan yiqilishib, Ramazan kechalarini ibodat va qiyam bilan o'tkazish deganlikdir. Payg'ambar alayhissalom Ramazonning ba'zi kechalari sahobalari bilan birga qiyam turgan bo'lib, keyincha ummatlik farz bo'lib qilishdan ansirab tark etgan. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom shundoq degan: "Sizlarga farz qilinishdan ansirab qoldim." Payg'ambar alayhissalom vafot bo'lib, vahiyning uzilib qolishi bilan bu jihatdan farz qilinishdan xotirjam bo'lgan vaqtda Umar radhiyallohu anhu, Ubay ibn Ka'b va Tamim ad-Dari radhiyallohu anhularni kishilarga Ramazon kechalarida namoz o'qib berishga buyurdi. Bular jamoatga imom bo'lganida bir rakatda 100 oyat atrofida o'qiydi. Hattoki kishilar qiyamning uzunligidan aslarga tayinlanadi. Ular faqat zo'rliq vaqtida qaytishadi. Butun kecha qiyamda turish yuksak himmat egildirli baja keltira oladigan ish bo'lib, bu xil himmat zamonimiz kishilarida azlab ketdi. Qiyamning uzun qisqaligi Imom Ahmad bayon qilgandek, jamoatning taqtiga yarasha bo'ladi. Butun kecha davom qiladigan qiyam haqida so'ralganda u shundoq degan: Buningda kishilarga mashaqqat bor bo'libmi, kechalari qisqa bo'lgan kunlarda ahvol kishilarning taqtiga yarasha bo'ladi. Imom Ahmad Ramazonda jamoatga namoz o'qib beradigan ba'zi shogirdlarga bular ojiz kishilardir deyish orqali ularga kuyimchanlik qiladi. Shuning bilan ular jamoatga 27-kechasi Qur'onni tamom qilib beradi. Mana bu Qur'onni 27 kechada yoki 30 kechada tamom qilishning ojizlarga mos keladiganligini ko'rsatib beradi. Lekin zamonimizga ojizlik aslab eshib ketdi. Hatto imomdan bir rakatda bir qancha oyatdan ortiq o'qimaslikni talab qiladigan kishilarni ko'ryapmiz.
Ba'zi kishilar imom bilan bu bir qancha oyatlik namozga turg'unidimi, dunyoning o'tkinchi lazzatlari va arzimas matolarni orzu qilib, 2 yoki 4 rakatdan keyinla namozdan qaytib ketishadi. Agar ular imom namozni tamom qilganga qadar sabr qilgan bo'lsa, albatta ular uchun payg'ambar alayhissalom xabar berganidek butun kecha qiyam turganning savobi yozilgan bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom bir qatim sahobalar bilan kechining 3dan 1gacha yana bir qatim yarim ochiq qiyamda turdi. Sahobalar kechining qolgan qismidami biz bilan qiyam turgan bo'lsang-chi, ey Allohning payg'ambari deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom javoban: bir kishi imom qaytganga qadar namoz o'qigan bo'lsa, u kishi uchun kechining qolgan qismining savobi yoziladi dedi. Bu fazilat imom namozni tamom qilgan qadar imom bilan birlikda turgan kishiga xosdir. Ibn Rajab bu hadis haqida mundaq deydi: bu hadis kechining 3dan 1ida qiyamda turish yoki yarmida qiyamda turish faqat imom bilan birlikda turish sharti bilan butun kecha qiyamda turganning savobi yozilganligini ko'rsatib berdi. İmam Ahmed bu hadisga asosan imom qaytmoqcha namozdan qaytmaydi. Ramazonda qiyamda turish ro'zning ruhi bo'lganligi uchun imomlarimiz kecha qiyamida Qur'on tamomlashda kishilarga yenikilishda ulgu bo'lishadi. Yolg'iz o'qigan kishining uzun o'qishiga yoki boshqalar namoz o'qib berib, ularni u kishiga itoat qilib uzun o'qishga ko'ngan bo'lsa, buningga cheklanib qo'ymaydi. Ibn Rajab shunday deydi: Qiraatni uzun qilishni xohlagan kishi o'zi yolg'iz uzun o'qib olsin. Boshqalar namoz o'qib berganida ularni u kishi itoat qilib uzun o'qishga rozi bo'lsa, uni mayli. Ramazonning ma'naviy ruhlari bo'lganidek, kech qiyomining ma'naviy ruhlari bor. Qiyomning ma'naviy ruhi Allohdan tamoman qo'rqish, uningga taslim bo'lish va xushudir. Payg'ambar alayhissalom tahajjud namozlarida shunday qildi: Azob oyatlari kelganda to'xtab, Allohdan panoh tilaydi. Rahmat oyatlari kelsa to'xtab, Allohning rahmatini so'raydi. Ko'pincha imomlar taravih namozida turganida o'zining qaysi namozni o'qiyotganligini o'ylanmasdilla yoki hikmatini tushunmasdilla o'qiydi. Qalb taskilligi namozning bir rukni bo'lishiga qaramasdan Allohning oldida qalbning hozir bo'lishi va xushuning namozning maqsad ekanligini his qilmasdan sajda va rukularda qalbi taskillik topolmaydi. Qalb taskilligi aldirab o'qigan namozda hosil bo'lmaydi. Ruku va sajdalarni xushu bilan ado qilib, qiroatni qisqa qilish makruh holatdagi tezlik bilan o'qilgan qiroatdan afzaldir. Uzun qiroat va qalbi taskillik bilan o'qilgan 10 rakat namoz makruh holatdagi aldirab o'qilgan 20 rakat namozdan yaxshidir. Chunki namozning ruhi qalbning Allohga butunlay yuzlanishidir. Sifatlik az narsalar layoqatlik ko'p narsalardan yaxshidir. Shuningdek, tartib bilan qiroat qilish tez o'qishdan afzaldir. Mubah qilingan tezlik harflardan hech narsani tushirib qo'ymaslik bo'lib, ba'zi harflar tushib qolgudek darajada tez o'qisa joiz emas. Ammo orqasidagi jamoat foydalanuvdek shaklda ochiq qiroat qilsa, texim yaxshi. Ey qiyam turg'uchi ro'zador qarindishim, qiyamda turguningizda Allohning bunu buyruqini ijro qilayotganligingizni eslang. Allohning huzurida, ya'ni namozda itoatlik bilan turinglar. Qalbda Allohga itoat qilish bo'lmasa, namozdagi qiyamning o'zila kifoya qilmaydi. Siz Allohning oldida qiyamni uzun qilganingizda, insonlarning qiyomat kunidagi 50 ming yillik uzunlikda turishini eslang. Chunki qiyomat kuningizdagi turishingizdan hayotingizda Alloh uchun qiyamda turishingizning uzunligi miqdorida osonlashtirildi. Kechining yarmida yoki oxirgi 3dan 1ida Alloh taolo dunyo osmoniga tushib mundaq deydi: So'raydigan bormi, beriladi. Duo qiladigan bormi, ijobat qilinadi. Mag'firat talab qiladigan bormi, gunohlar kechiriladi. Bu hatta tong atgan qadar davom qiladi. Ey ro'zador qarindishim, Ramazonda musulmonlarning kechasi kunduzga aylandi. Ba'zi kechalar qisman yaxshiliklar bilan gullantirilgan bo'lsa-mu, nurg'unlagan kechalar jinoyat va gunohlar bilan vayron qilindi. Ramazon kechalarida ilohiy rahmat tushadigan vaqtlarni boshqa kechalarni zoya qilib o'tganingizdek zoya qilib o'tmang. Ey qarindishim, o'zingizdan so'rab beqing, siz kechining oxirgi 3dan 1ida nada bo'lasiz? Alloh bilan uchrashdimi yoki Allohga munojat qilishning g'aflatda qilgan uyqudimi? Va yoki Allohga osiylik qilish bilan to'lgan so'rindimi? Tong atgan qadar uxlagan bir kishining gap bo'lganda, payg'ambar alayhissalom u qulqiga shayton siyib qo'ygan kishidir degan edi. Itoatdan uxlagan kishiga shaytonning qilqi bu bo'lsa, ma'siyatchi kishini o'tkazgan kishini shayton nima qiladi? Ba'zilar kechini Allohning ibodati bilan o'tkazishni ig'ir ko'radi. Undaqda Allohdan g'aflatdagi uzun bu kishining qanchalik qimmati bo'lmoqchi? Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ga kechida qiyom turish qodir bo'lolmayotimiz deyildi.
U dediki, gunohinglar sizlarni kechilik qiyamdan mahrum qilibdi. Şoňa Fuzayl ibn İyaz aytganki, kechida qiyamda turishqa, kunduzda ro'za tutish qodir bo'lolmasang bilginki, sen mahrum kishisan. Xatoliklaring seni kishallab qo'yibdi. Ey Allah, oxiratdagi sen bilan yuzlashadigan kunda turmushimizning go'zal bo'lishi uchun dunyoda sening oldingda turishimizni go'zal qilgin. Bizni dunyo xorliqi va oxirat azobidan saqlagin. Amin. Manba Ramzanning ruhi va uning ma'nosi nomli kitob. Tarjimada Muhammad Tursun Yusuf. Bismillahirrahmanirrahim. Turg'un Almas Uyg'urlar nomli kitobida mundaq yozgan. Oldi bilan aytish kerakki, birlashgan kuchlik madaniyatli bo'lgan Qaraxoniylar davlati milodiy 1040-yili sharqiy va g'arbiy Qaraxoniylardan iborat ikkiga bo'linib ketgan bo'lsa, keyin o'z tarixida hargizmi ba'zi qit'alarga, ba'zi Seljuqiylarga biqinib bo'lib qolmagan bo'ladi. Balki asrlar bo'yi yashab, nihoyat kuchli bir davlat oldida O'rta Osiyoning va Sharq bilan G'arbning tarixiy taraqqiyoti cho'ng to'kib qo'shgan bo'ladi. Avlodi o'z zamoniga o'zi ega bo'lib, yashab hayot kechirgan xalqidan texim ko'p Yusuf Hojiblar va Mahmud Qashqariylar chiqqan bo'ladi. Bismillahirrahmanirrahim. İslamda halal ve haram zatlar. Halal Allah tarafından qilishga ruxsat qilingan, cheklanib tutilgan narsadir. Haram Allah tarafından keskin buyruq bilan qilinishi cheklangan narsa bo'lib, buning xilofchilig'i oxiratda Allohning jazolashig'iga duchor bo'ladi. Balki dunyodami shar'iy jazoga uchrashi mumkin. Makruh Allah tarafından keskin holda cheklangan narsa. Bu haromdan daraja tuvan bo'lib, makruhni qilganlarga haromni qilganlarning jazosi berilmaydi. Ammo makruhni davomli qilaverish, uningga sal qarash kishini harom ishlarni qilishga jur'at qilib qo'ydi. Birinchi bab. Halal haram haqidagi islomning asosiy prinsiplari. Har qanday narsa aslida halaldir. Halal yoki harom qilish faqat Allohning haqqidir. Halalni harom yoki haromni halal qilish Allohga sherik keltirishning juftidir. Harom qilish bir ishning yomonligiga, mehnatligiga va ziyniga qarab bo'ladi. Halal narsalar haromga muhtoj qilg'izmoqdek darajada yetarlik bor. Haromga ilib boradigan har qanday narsa harom. Haromni halal qilish uchun hiyla ishiltish harom. Yaxshi niyat haromni qilishga bahona bo'lolmaydi. Haromni qilib solmaslik uchun gumonliq narsalardan saqlanish kerak. Harom hamma narsaga o'xshash haromdir. Uningda ayrimchilik va yuz xatir qilish yo'qdir. Zaruriyat cheklangan narsalarni mubah qiladi. Jahiliyat davridagi arablarda harom qilingan jonliqlar. Jahiliyat davridagi arablar ba'zi jonliqlarni mehnat va yegin ishlab qirg'inlik uchun, yana ba'zilarini ibodat qilish va butlarga yiqilish niyati uchun harom qilgan. Masalan, biz yuqorida bayon qilganimizdek bahira, soiba, vasila va amlarni harom qilib, ularning barobaridagi o'zi o'lib qolgan hayvon va qonga o'xshash ko'plagan qabih narsalarni halol sanagan. Bismillahirrahmanirrahim. İslamda halal ve haram. Yusuf Qardavi. İkinci bab. Müslümanның şəxsi hayatındaki halal ve haram. Birinci. Yemek içmeklerde şer'i boğazlaş, ovlaş, arak ve zehirli çekimlikler. İkinci. Kiyim-kechak sünnet buyumlarida altın ve ipek, Müslüman ayolunun kiyimi, Allah'ın yaratkanını özgertiş. Üçüncü. Öy içide altın kümüş, heykeller, foto suret. Dördüncü, öner kesip ve pul tepişte nakş usul ve cinsi oyunlar, heykeltıraşlık ve kiristlerden yasaş, mest kıldıgan isimlikler ve çekimlikler, haram kılınan hizmetler. Birinci, yemek içmeklerde halal ve haram. Kadimki milletler yiyiş ve iç caiz bulgan yoki bulungan narsalarda, bulupmu yigili bulungan canlılıklar hakkında talaş tartış kılışkan, ösümlüklerden çıkıdgan yemek içmeklerde insanların köp ıslak varlığı ma'lum emas. İslam dini üzümden, yoki xurmadan, yoki arpida yasalgan bo'lsin va yoki boshqa bir modda yasalgan bo'lsin, aroqqa aylangan qismini harom qilgan. Aroq va mast qilgan har qanday narsa haromdir. Islom yana insonni hushsizlantiradigan, bo'shtiradigan va badanga ziyonli bo'lgan hamma narsani harom qilgan.
İstemal kılınan canlılar ve hayvanlardan kelgen yemekler bolsa, milletler ve cemiyetler umumiylik ıslahlaşkan meselelerdir. Brahmanizmda hayvanni boğuzlash ve istemal qilish. Brahmanizm bazı felsefeçiler ve bularga o'xshagan guruhlar hayvanni boğuzlashni ve go'shtini istemal qilishni o'zlariga harom qilib, faqat o'simliklar bilan g'izolanib yashagan. Ular bu felsefiy qarashga dalil qilib bundoq degan: hayvanni boğuzlash insonning o'ziga o'xshash bir jonliqqa qarshi tashrif qilishidan boshqa narsa emas. Uni yashash haqida mahkum qilish to'g'ri emas. Lekin koinotga qarab fikr yurgizganimizda shuni bila olamizki, bu hayvonlarning yaratilishi o'z oldiga bir g'oya emas. Chunki ularga aql va iroda berilmagan. Ularning tabiiy o'rni inson xizmatiga tayyor bo'lishdir. Bundaqda insonning tirik yoki bo'g'izlangan hayvonlardan foydalanishi aqlga muvofiqdir. Yana Allohning maxluqlar haqida tatbiqlagan qonuniyatlaridan bilamizki, ustun tabiatdagi bir turning foydasi uchun tuvan tabiatdagi bir tur paydo qilinadi. Masalan, o'sib yetilayotgan yap-yeshil o'simliklar jonliqlarning oziq uchun kesiladi. Jonliqlar insonlarning oziq uchun o'ldiriladi. Hatto yakka shaxsning umumiy manfaati uchun jangga qatnashadi va o'ldiriladi va hokazolar. Uning ustiga insonning hayvonni bo'g'izlashdan cheklanishi uni o'limdan va halokatdan qutqizolmaydi. Chunki jonliqlar bir-birini o'ldirishmi, taqdirdimi, yanala bir kuni joyida yetib o'ladi. Bu o'lim ular uchun tehmatsiz o'ldirgan ittik pichoqdan bakrak azobli bo'lishi mumkin. Yahudi va xristianlarda yeyilish harom bo'lgan jonliqlar. Tevratda bayon qilingandek, Alloh taolo Yahudilarga nurg'ulgan dengiz va quruq jonliqlarni harom qilgan. Qur'on Karim Alloh taolo Yahudilarga belgilagan haromlarni aniq bayon qilgan. Biz yuqorida aytib o'tganimizdek, bu harom qilishning sababi ularning zulmlari va gunohlari tufaylidan bo'lib, ularga bu narsalardan mahrum qilish jazosi berilgan. Yahudilarga to'n to'yoq hayvonlarning hammasi harom qildik. Ularga kala, qo'ylarning dumbisiga yoki kuchaylardagi yoki so'ngiga chapilishliq yog'lardan boshqa yog'larni harom qildik. Bu ularning zulmlari tufaylidan ularga bergan jazoimizdir. Biz albatta rastchilmiz. Bu Yahudilarning ahvoli. Aslida xristianlarning bu haqda Yahudilarga ergashish kerak edi. Chunki Injil Isa alayhissalomning Tavratni amaldan qoldirish uchun emas, uni tamomlash uchun kelganligini e'lon qilgan. Lekin ular Tavratda o'zlariga harom qilingan, Injil amaldan qoldirilgan narsalarni halol qilib olgan. Yemek-ichmaklarda haqida papalarga ergashgan. Faqatla butlar uchun bo'g'izlangan hayvonlarni yemagan. Xristianlarning Pulus degan olimi pak bo'lgan har qanday narsa paklarningdir, ig'izdan kirgan har qanday narsa ig'izni kirlatmaydi, uni faqat chiqqan narsalar kiritadi degandek bahoni ko'rsatib, bugunga qadar Tavratda harom qilingan bo'lishiga qaramay, to'ng'iz go'shti yeyishni halol qilib olgan. Zururiyat cheklangan narsalarni mubah qiladi. İslam dini haramlarning doirasini taraytdi. Lekin undan keyin haram haqida keskin tuzumlarni belgilab, haromga oshkora yoki yoshirin olib boradigan har qanday yo'lni to'sib o'tdi. Demak, haromga olib boradigan hamma narsa haromdir. Haromga yordam bo'ladigan har qanday narsa haromdir. Haromni halol qilish uchun hiyla ishlatish haromdir. Ma'kazalar. Buning bilan birga islom dini hayot zaruriyatlariga va insonning bu zaruriyatlarga qarata ojiz ekanligiga ko'z yumgan. Natijada intayin zaruriyatlarni ve insani acizliklarını göz tutan hem de bu xil zürriyetler aldıda Müslümanның özünü halaketten kurtuluş için bazı haramlarını kılışqa ruhsat kılgan. Mana bunun için Ulug' Allah kan ve to'ng'iz go'shtidek bazı yemeklerinin haram ekanligiga bayon qilgandan keyin Qur'on Karimda mundaq deydi: kimki o'z ixtiyoricha emas, ilojsizlikdan harom qilingan narsalardan hayotini saqlab qolgudek yesa, uningga hech gunoh bo'lmaydi. Haqiqatan Allah nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Bu ma'no Qur'on Karimdagi 4 surada harom qilingan yemeklar bayon qilinishi takrorlangan. İslam şeriatshunoslari buningdek oyatlardan intayin muhim bir prinsipni chiqargan. Bu bo'lsa, zaruriyatlar cheklangan narsalarni mubah qiladi. Ammo oyatlar bu zaruriyat ichida qolgan kishini g'ayri bag'in vala adin, ya'ni ko'ngli xohlamagan yoki chekni oshirmagan bo'lishi kerak deb qayd qilgan. Bu hukmlarni keskin holda ifodalagan oyatlarning tafsiridan ruxsat bilan ish qilganda chekni oshmaslik zaruriyat doirasi ichida qilish kerakligini aniq ko'ra olamiz. Shariatshunoslar buningdan yana bir prinsip chiqargan. Bu bo'lsa, zaruriyat uchun qilingan ruxsat zaruriyat miqdorida bo'ladi. Shunga inson bu zaruriyatga vaqt qo'yishmi, uningga tamoman taslim bo'lmaslik kerak. Aksiya asli halol bo'lmagan narsaga yepishishi va o'zish kerak. Bunday qilgan taqdirda zaruriyat bahonasi bilan haromni kichik sanamaydi-da, uningdan davomli saqlanadi. İslam zürriyet ahvallarida cheklangan narsalarni halol qilishi bilan o'zining umumiy ruhini va asli qoidalarini tatbiqlaydi. Bu umumiy ruh bo'lsa, mushaqqatchilik aralashmagan qulaylik ruhidir. Burun kelgan ummatlarga bak ig'ir yuk bo'lgan ishkallarni yengiltish ruhidir. Chunki
İslamның külli ve cüz'i ahkamlarının hammasi qiyinlashtirish emas, qulaylashtirish, nefretlendirish emas, bisharat berish asosida kelganligi isbotlangan. Buni payg'ambar alayhissalom sahobalarga o'rgatgan. Bo'libmi ularni da'vat tashviqot ishlari uchun boshqalarga avatganda ularga buni alohida jikilagan. Alayliq payg'ambar alayhissalom Hazrat Abu Musa al-Ashari bilan Hazrat Muozni Yamanga avatganda fiqh ahkamlaridagi qulaylikni, da'vat ishlariga bisharatni maqsad qilib, ularga mo'l mazmunliq buni tavsiyani qilgan. Asonlashtiringlarki, ta'sirlashtirib qo'ymanglar. Kishilarga xush bashorat beringlar, ularni qochirib qo'ymanglar. Ikkinglar ixtiloflashmay, kengash bilan ish ko'ringlar. Hazrat Anas ibn Malik payg'ambar alayhissalomdan buni umumiy ko'rsatmani rivoyat qilgan. Asonlashtiringlarki, ta'sirlashtirib qo'ymanglar. Kishilarga xush bashorat beringlar, ularni qochirib qo'ymanglar. Ulug' Alloh haqiqatan to'g'ri so'zlagan. Alloh sizlarga osonlikni xohlaydi, ta'sirni xohlamaydi. Qur'on Karimdagi bu oyat og'rib qolgan yoki safar bo'lib qolgan kishiga ruxsat berib yengillatish uchun kelgan. Alloh sizlarga mushaqqatni xohlamaydi, lekin shukr qilishinglar uchun sizlarni paklashni, islom shariatini sizlarga bayon qilib berish bilan ne'matini sizlarga tamomlashni xohlaydi. Qur'on Karim suv topolmagan yoki suv ishlatolmagan kishilarga zamin tuproqlari bilan tayammum qilishni qulaylik yaratib berish uchun yo'l qo'ygandan keyin buni oyatni keltirgan. Alloh sizlarning hukmlarini yetishni, ya'ni shariat ahkomlarini sizlarga asoslantirishni xohlaydi. İnsan nefs xohishini tizgilashdan ojiz yapıldı. Qur'on Karim sizlarga onalaringlarni, qizlaringlarni, hamshiranglarni, otanglarning hamshiralarini, onanglarning hamshiralarini, qarindishinglarning qizlarini, hamshiranglarning qizlarini, sut onalaringlarni, imildash hamshiranglarni, qaynonanglarni, sizlar bir yerda bo'lgan ayollaringlarning boshqalardan bo'lgan qushqinlarda tarbiyalangan qizlarni erish harom qilindi deb nikohni harom qilgan ayollarni bayon qilib, bir oyatdan keyin yana Allohning yengilishini sayol mundoq ko'rsatgan. İnsan aciz yaratıldı. Haram hamma kishiga o'xshash haromdir. Islom shariatida harom hukmi hamma kishini o'z ichiga oladigan umumiy holatda bo'lib, islomda arab bo'lmagan harom bo'lib, arab bo'lgan halol bo'ladigan hech bir narsa yo'q. Qora tanlikka cheklanib, oq tanlikka muvofiq bo'ladigan hech bir narsa yo'q. Kahin, papa, munaf yoki davlat irmoqlariga o'xshash muayyan bir tabiqa yoki sinfga berilgan maxsus ruxsat yoki haqim yo'q. Hatto kafir harom bo'lgan narsani musulmonga halol qilgan hech bir ishim yo'q. Chunki Alloh hamma insonlarning parvardigori. Uning hukmlari hamma kishiga birdek ijro qilinadi. Alloh halol qilgan har qanday narsa qiyomat kuniga qadar butun insonlarga haloldir. Harom qilgan har qanday narsa hamma kishiga haromdir. Masalan, islomda o'g'irlik qilish keskin harom. Bu o'g'irlikni qilguvchi musulmon bo'lsin yoki bo'lmasin, o'g'irlanguvchimi musulmon bo'lsin yoki kafir bo'lsin, hukm o'xshashdir. Ya'ni yanada haromdir. Nasab va nufusi qanchalik yuqori va kuchli bo'lishidan qat'iy nazar, har qanday narsaning jazosi birdek o'xshashdir. Bu payg'ambar alayhissalom tutgan va bizga e'lon qilgan yo'ldir. U zot bunday deydi: Alloh bilan qasamki, navoda Muhammadning qizi Fatima o'g'irlik qilgan bo'lsa edi, albatta men uning qo'lini kesgan bo'lardim. Payg'ambar alayhissalom davrida bir o'g'irlik voqeasi yuz berib, bir yahudi bilan bir musulmondan gumon qilindi. O'g'irlikni sodir qilgani musulmon edi. Musulmon kishining ba'zi fuqarolari bir qancha dalillar bilan gumonni musulmondan uzoqlashtirib, yahudiyga dengab qo'ydi. Payg'ambar alayhissalom uning begunoh ekanligiga ishonib, uni oqladi. Oxiri yolg'onchilik qiluvchilarni rasvo qiladigan, yahudiyning begunoh ekanligini isbotlaydigan, payg'ambar alayhissalomga koyiydigan va haqni o'z o'rniga qo'yadigan ilohiy vahiy keldi. Bu ilohiy vahiy bundaq oyatlar edi. Ey Muhammed, seni kishilar orasida Allohning ko'rsatgani bo'yicha hukm qilsin deb, sana haqiqatan haq kitobni nozil qildik. Xoinlarning tarafini olmagan, Allohdan mag'firat tilagin. Alloh haqiqatan nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir. O'zlariga xiyonat qiluvchilarning tarafini olmagan, xiyonatga odatlangan, gunoh tushungan kishini Alloh haqiqatan do'st tutmaydi. Ular xiyonatlarni insonlardan yoshirdi, Allohdan yoshirmaydi. Ular Alloh rozi bo'lmaydigan so'zni, ya'ni bo'xton chaplash, yolg'on guvohlik berish va yolg'on qasamni planlagan chog'da Alloh ular bilan birga edi. Ularning qilmishlarini Alloh tomoman bilgushidir. Sizlar shundoq kishilarsizlarki, hayoti dunyoda ularning, ya'ni o'g'ri xoinlarning tarafini oldinglar. Qiyomat kuni kim Allohga qarshi ularning tarafini oladi yoki kim ularga homiy bo'ladi? Azg'on va haqni chetlagan yahudi dini bir yahudiyning boshqa bir yahudiga jazoni berishi bilan qarz berishni harom deb, yahudi emaslarga jazoni bilan qarz berishni halol deb da'vo qilgan. Tasniya Ishtiro 20-bobning 19-20 jumlasida mundaq deyilgan: bir qarindishing pul, yemak degandek yoki o'sim bilan beriladigan har qanday bir narsani jazoni bilan qarz berma.
Yatqan jazoni bilan qarz bersang, yatqa jazoni bilan qarz bersang bo'ladi. Lekin qarinishingga jazoni bilan qarz berma. Yahudilarki bu moyillikni Qur'on Karim bizga ibrat elishimiz uchun bayon qilib bergan. Masalan, ular o'z dinidan yoki o'z millatidan bo'lmagan kishilarni aldash va xiyonat qilishni halol hamda buning hech gap yo'q deb qaragan. Bu vaqtda Qur'on Karim mundaq deydi: Ahli kitobdan ba'zi kishilar borki, uningda ko'p mol amonat qo'ysangmi, sen uni qaytarib beradi. Ularda yana ba'zi kishilar borki, uningda bir tilla amonat qo'ysangmi, uning yana turmoqcha uni saqlab, sen qaytarib bermaydi. Bu shuning uchunki, ular bilib turib, Alloh nomida yolg'onni to'qib, ummiylarning mali xiyonat qilsak biz gunoh bo'lmaydi dedi. Haqiqatan ular Alloh nomida yolg'on so'zlamoqda. Chunki Allohning shariati hech bir millatni yana bir millatdan ayirib muomala qilmaydi. Alloh taolo aldash va xiyonat qilishni barliq payg'ambarlar orqali hamma kishilar harom deb bildirgan. Biz afsuslanadigan bir masala bu yavoyi va hayvoniy tuyg'uning yahudilar tarafidan samoviy bir dinga mansub qilinishidir. Chunki oliyjanob axloq uyoqsiz tursin, odamlar biriga halol qilgan narsani boshqasi harom qilmaydi. Hamma kishini o'xshash o'ringa qo'yadi. Yavoyi insonlar bilan bizning o'tirimizda farq axloqiy ta'rifning bor yo'qligi emas, balki keng torliqidir. Masalan, ba'zi yavoyi qabilalarning nazarida omonatli bo'lish esil fazilatdir. Biroq bu bir qabila ichida o'zaro shundoq bo'ladi. Qabila sirtida xiyonat qilish joiz, hatto mustahab yoki vojib bo'lishi mumkin. Qissatul Azara Madaniyat qissasi degan kitobning avtori asrida mundaq deydi: Dastlabki barliq insonlar jamiyatlari o'zidan boshqa insonlar jamiyatlarini o'zlaridan tuvan darajada deb qaraydi. Bu vaqtda ular o'xshash qarashda. Masalan, yerlik amerikaliklar o'zlarining butun insonlarga o'rnak bo'lib, ular ruh tarafidan yaratilganligiga boshqa insonlarning bularni ulgu qilishi kerak deb e'tiqod qiladi. Hindistondagi bir qabila o'zlariga insonlar degan laqabni qo'yib olgan. Karib millatimi yolg'iz inson deydi. Ularni yakillab shunday deya olamizki, dastlabki barliq insonlar boshqa millatlarning kishilarini o'z qabilalarining kishilariga tang qiladigan axloqqa ega emas edi. Ular ochiq holda axloqning vazifasi o'zlari orasidagi munosabatni kuchlantirish va o'z jamiyatini boshqa jamiyatlarga qarshi mustahkam qilishdan iborat deb qaraydi. Haramni qilib solmaslik uchun gumonliq narsalardan saqlanish kerak. Alloh taoloning rahmatidan yana bir tomchi bo'lsa, Alloh taoloning halol harom haqida bandalarni qorong'ulik qo'ymasdan halolni aniq, haromni aniq qilib bayon qilib berganligidir. Alloh taolo bunday deydi: Alloh sizlarga harom narsalarni ochiq bayon qildi. Halol ekanligi aniq bir narsani qilishda hech gap yo'q. Haromligi aniq bo'lgan narsani qilishdimi hech bir ruxsat yo'q. Aniq halol bilan aniq harom orasida qolgan narsalar bor bo'lib, u halol yoki haromligi ba'zi kishilarga tushunishlik bo'lmagan yoki bilinmagan gumonliq narsalardir. Bu tushunishmaslikning sababi yo dalillarning u kishilarga aniq bo'lmay qolishi, yo dalilni tatbiqlashda dalilning ikki tarafining birini kuchlantira olmay qolishidir. İslam dini musulmonning buningdek gumonliq narsalardan saqlanishini taqvodorlik deb qaradi. Chunki musulmon buningdan saqlanish orqali aniq bir haromga so'rilib ketishdan o'zini asragan bo'ladi. Bu yo'chiqlarni to'sitishning bir turidir. U yana inson va hayotning haqiqatidan xabardor bo'lgan islom dinining yiroqni ko'ra oladigan tarbiyasidan bir namunadir. Bu prinsipning asli payg'ambar alayhissalomning bunu hadisidir. Halolmi aniq, harommi aniq. Bularning orasida gumonliq narsalar bor. İnsanlarning ko'pinchisi bularning halol yoki haromligini bilmaydi. Kim dinini va iffetini saqlash niyati bilan bularni tark etsa omon bo'ladi. Kim buning qaysi birini qilsa, haromni qilib selishib tas qoladi. Bu xuddi cheklangan rayon atrofida podsini o'tayotgan kishining har anda bu rayonga kirib, poda o'tib qolishga tas qilgani o'xshaydi. Har bir podshohning cheklagan bir rayoni bo'ladi. Allohning cheklagan rayoni bo'lsa, harom qilingan narsalaridir. Yaxshi niyat haromni qilishga bahona bo'lolmaydi. İslam dini yüksek g'oya, pok maqsad va yaxshi niyatlarni barliq hukmlarda qadrlaydi. Payg'ambar alayhissalom bunday deydi: Amallar faqat niyatlarga bog'liq. Har kishiga faqat niyat qilgani bo'ladi. Yaxshi niyat muboh qilingan va odat ta'alluq kelgan narsalarni Allohga itoat qilganlik va ibodat darsiga yetkazadi. Masalan, Alloh rizoligi uchun hayotini qo'g'dash, badanini kuchlantirish yoki Parvardigoriga va millatiga qarata burchini o'z joyida o'rinlay olish uchun niyat qilib tomoq yegan, chiniqqan insonning bu tomoqi va chiniqishi ibodat darajasidadir. O'z nafsini va ayolini haromdan saqlash yoki farzand ko'rish niyatida shahvatini qondirgan kishining bu ishi mukofotga loyiq bo'lgan bir ibodatdir. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom sahobalarga sizlarning ayollaringlarga yaqin kelishinglarimiz sadiq hisoblanadi deganda sahobalar: Ey Rasululloh, shahvatini qondirganga ajr berilamdi deb so'rashgan.
Peygamber aleyhisselam bununla mundaq deb cevap bergen. Şehvetini haram bilen kandırgan bolsa günah yazılamdı. Şununga okşaş halal bilen kandırgan bolsa ecir beriledi. Müminning emmişi şundaqdır. Yaxşı niyet her qandaq bir yaxşı işini ibadetlerisi götürdü. Ama haram bundaq emas. Haramlık kılgıçının niyeti ne kadar yaxşı, gayesi ne kadar ulug boluşudan qat'i nazar, haram yanala haramdır. İslam her qandaq bir gaye yetiş üçün haramның vasıta ornida işletishni hiçbir şekilde qabul qilmaydi. Çünkü İslam gaye ve qo'llanilgan uslubning sharafli ham pok bo'lishiga diqqat qiladi. Buning uchun İslam isil gaye her türlü usulni aqlay oladi yoki haqqa erishish uchun her türlü batil qo'llaniladi degan prinsiplarni rad qiladi. Çünkü uning qarashicha haqqa yolg'iz haq yo'l bilan yetish lozim. Masalan, bir kishi masjid yoki har qanday xayrli bir bino qilish uchun jazona, o'g'irlik, harom ko'ngilchish, qimor yoki har qanday cheklangan bir ishdan pul-mol to'plagan bo'lsa, u kishining bu yaxshi niyati va ulug' g'oyasi bo'ynidan bu haromning gunohini hargizmi soqit qilib o'tolmaydi. Chunki g'oya va niyatlar islomda hech qachon haromni halolga aylantirishga ta'sir etkazilmaydi. Payg'ambar alayhissalom bunday deb ko'rsatgan: Alloh pokdir, pokdan boshqasini qabul qilmaydi. Ulug' Allah peygamberlerge buyurgan narsani müminlerge buyurup mundaq degan. Ey peygamberler, halal narsalarni yanglar, yaxshi amallarni qilinglar. Men haqiqatan sizlarning qilgan amallaringlarni obdan bilaman. Yani mundaq deb buyurgan. Ey iman etganlar, biz sizlarni rizqlandirgan narsalarning poklarida yanglar. Yuqorqi oyatlardan keyin payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Bir kishini o'ylanglar, u butun ishtiyoqi bilan haj yoki umridagi bir ish uchun uzun safarlik yo'lga chiqadi. Uning yegani haram, ichgani haram, kiygani haram va g'izolanish haram turuqliq, qo'llarini osmonga ko'tarib, "Ey egam, ey Parvardigorim" deb yolvoradi. Uning bu duosi qandoq ijobat qilinsin? Payg'ambar alayhissalom yana boshqa bir hadisda mundaq degan: Haramdan pul-mol to'plab sadaqa bergan kishi bu sadaqasidan hech bir ajr ola olmaydi. Gunohi o'ziga bo'laveradi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq degan: Haramdan pul tepib sadaqa bergan bandining sadaqasi qabul qilinmaydi. Uni xayrlasa barakatsiz bo'ladi. Xayrlamay balları qoldirib o'lib ketsa, u pul bandini o'tib olib boradigan amroyi bo'ladi. Alloh nasharni nashar bilan emas, yaxshi bilan tozalaydi. Paskinini paklay olmaydi. Haramni halol qo'yish uchun hiyla ishlatish haromdir. İslam haramga olib boradigan har qanday oshkor yo'llarni harom qilganidek, hiylalar va yoshirin yo'llar bilan shu haromni qilish uchun hiyla ishlatishni ham harom qilgan. Payg'ambar alayhissalom Allah harom qilgan narsalarni ba'zi hiylalar bilan halol qilib olgan yahudilarning ahvolini bunday bayon qilgan. Sizlar yahudilarning Allah harom qilgan narsalarni eng nashar hiylalar bilan halol sanab qilgan gunohlarni hargiz qilmanglar. Çünkü Allah Teala şembe günü o oğlaşını haram kılgan bolsa, Yahudiler bu haramı hiyla işletip onu halal hesaplıp algan. Bunun için şembe günü o oğlumgan bulup görünüş için cuma günü de o'rik olab, kapkan tozak kurup, yekşembe günü kelip tozak kuşken oğullarını edişetti. Bu işini hilegarlar halal dep oydığını bilen İslam alimlerinin nazarında haramdır. Çünkü ularga haram kılınğını vasıtılık ve vasıtsız o oğlumasıktır. Yani günah hesaplanılan hilelerinin biri bolsa, haram bolgan bir narsaga asli ismidan boshqa bir ism qo'yib, shaklini o'zgartib, haqiqatini burunqidekla qoldirishdir. Shaksizki bir narsaning o'zi o'z bitishib turib, ismini o'zgartib qo'yish bilan yoki haqiqati o'z bitishib turib, shaklini o'zgartib qo'yish bilan uning haromligi o'zgarib qolmaydi. Masalan, qabih hesaplanadigan jazoni bilan muomala qilish uchun mayli qanchalik hilalar ishlatilsin yoki aroq uni halol ko'rish uchun har xil ismlar bilan atalgan bo'lsin, baribir jazona va aroqning aslidagi haromligi o'z beticha qilaveradi. Hadisda mundaq deyilgan: ummatimdan bir qism kishilar aroqni boshqa ism bilan atab halol qilib oladi. Yana mundaq deyilgan: shundoq bir zamon keladiki, kishilar jazonini ilm setim nomi bilan halol sanab oladi. Bugungi kunlarda yalang'och usulga san'at, aroqqa ruhiy ichimlik, jazoniga o'sim foyda degandek ismlarning birlishi mushu doiraga kiradi. Kishilar bu tariqada Allohga, Rasululloh va mu'minlarga eng o'chkiradigan bu turli ig'ir qilmishlarni keng ommaga yaqinlik ko'rsatgan ismlar bilan atab olgan. Lekin dono kishilar bu ismlarga aldanib ketmaydi. Ilmida to'shqan olimlar ba'zi ilm va diyonat to'liq o'rnab olgan ba'zi kishilar paydo qilib olgan ba'zi hilalarni fosh qilgan. Ular o'rnab olgan to'llar ularni Allohning azobi duchor bo'lishidan hargizmi qo'dab qololmaydi. Chunki Alloh subhanahu va taolo hila, aldamchilik kar qilmaydi. Uning huzurida hamma ish qalbga niyatga bog'liq. İmam Buxoriy hazratlarimiz sahih hadislar to'plamini mush sahih hadis bilan boshlagan.
İşler fakat niyetlerge bağlıq. Her kişiге fakat niyet kılgını boludu. Katta alimler dinde bolmaganını dine çaplaştığın ibaret bu türlü hiyillerini qattiq ayıplagan bolup, bu haqda Şeyhul İslam İbn Teymiye'nin Bayanud Dalil ala Butlanut Tahlil degan əsərdə yazğanları, İmam İbn Qayyimning İ'lamul Muwaqqi'in, İğasatul Lahfan qatarlıq əsərlərdə yazğanları və onundan başqa kitaplardakı bayanlar bizga yeterlik. Haramga ilib baradigan har qanday narsa haramdır. İslam belgilagan prinsiplarning yana biri bir narsani harom qilganda, uningga ilib baradigan barliq yo'llarni harom qilishdir. Masalan, Alloh taolo zinoni marhamatlik Allohning bandalarining sifatlari bayon qilingan tövəndəki oyatlarda harom qilgan. Ular Allohga ikkinchi bir ma'budni sherik qilmaydi. Nahaq odam o'ltirishdek Alloh harom qilgan ishni qilmaydi. Zina qilmaydi. Kimki bu gunohlarni qiladi ekan, u jazoga uchraydi. Qiyomat kuni uningga azob uqubat asqilanadi. U mangu azob ichida xorlangan holda qoladi. Faqat tavba qilib, iymon etgan va yaxshi amallarni qilgan kishilar bu holda qolmaydi. Allah ularning gunohlarini yaxshilik almashtiradi. Allah to'lim mag'firat qilg'uchidir va marhamat qilg'uchidir. Zinoga yaqinlashmanglar, chunki u qabih ishdir, yomon yo'ldir. Allah o'ltirishni cheklagan odamni o'ltirmanglar. Haq bilan o'ltirish buning sirtida. İslam zinani bu turli oyatlar va hadislar bilan harom qilganida, jahiliyat davridagi ayollarning husn jamolini boshqalarga ko'rsatish, ayol kishi yot er kishi bilan xoli bir yerda bo'lish, behuda aralashish, yalang'och rasmlar, seriq adabiyot va seriq naqshlar qatorliq zinoga ilib boradigan barliq sabab va muqaddimalarni harom qilgan. Mana bu sabablardan fiqh olimlari bu qoidani o'tirib qo'ygan. Haromga ilib boradigan har qanday narsa harom bo'ladi. Buningga islomning tövəndəki belgilamasi uyg'un keladi. Haramning gunohi yolg'iz u gunohni qilg'uvchiga emas, balki uningga moddiy va ma'naviy kuch bilan qatnashuvchilarga bo'ladi. Bundaq ahvolda har bir kishining gunohi qatnashish nisbatiga qarata bo'ladi. Masalan, payg'ambar alayhissalom aroq ichguchiga, yassug'uchiga, to'shig'uchiga, akaldirguchiga va pulini yeguchiga la'nat qilgan. Jazo nizimi o'sim olg'uchi, berguchi, yozg'uchi va guvoh bo'lg'uchilarning hammasiga la'nat qildi. Biz bularni keyin bayon qilamiz. Jazo nizimi jazoni yeguchi, o'sim olg'uchiga, yigizguchi, o'sim berguchiga, jazoni to'xtamini yozg'uchiga va guvoh bo'lg'uchilarga la'nat qilindi. Meyitga g'azo ichib varqirab yongan ayolga va u ayolni tinchig'anlarga la'nat qilindi. Demak, haromga ilib boradigan va qilinishiga yordam bo'lgan ishlarning hammasi haromdir. Haromga yordam qilgan kishimi gunohga sherikdir. Halal narsalar haromga muhtoj qilg'izmoqdek darajada yetarlik bor. İslamның güzelliklerinden biri insanlarga türlü kolaylıklarını bergenlikidir. Mesela İslam birer narsani haram qilganda uning o'rnini to'liqlaydigan boshqa bir narsani ko'rsatgan. İmam İbn Qayyim bayon qilgandek, İslamның bu aloyiliklaridan bir nechta misol keltiraylik. İslam jazoni haram qilib, o'rniga foyda beradigan ilm setimini yo'l qo'ygan. Qimorni haram qilib, uning o'rniga ot, tugi choptirish va o'q etish musobaqalaridek foydali faoliyatlarni almashtirgan. Qal içini haram qilib, uning o'rniga istixor duosini yo'l qo'ygan. Erlarga ipek kiyimlarni haram qilib, uning o'rniga yo'ng taxtaraqlardan tikilgan har xil esil kiyimlarni halol qilgan. Zina va bachchivozlikni haram qilib, uning o'rniga to'y qilishni halol qilgan. Mast qiladigan ichimliklarni haram qilib, ruh va badanga foydali bo'lgan barliq shirin ichimliklarni halol qilgan. Turli nafaq yemeklarni haram qilib, uning o'rniga barliq pokiz va yaxshi yemeklarni halol qilgan. İslamның barliq asosiy prinsiplarini bu tariqa tekshirib baxsaq, Janobi Allohning har bir narsaning o'z turidan yana bir turisini ko'rsatib bermay turib, bandalarga bir narsani cheklanganligini ko'rib olamiz. Chunki u zot bandalarga hech qachon qiyinchilikni xohlamaydi. Aksicha qulaylik, yaxshilik, hidoyat va marhamatni xohlaydi. Alloh taolo bunday deydi: Allah sizlarga halol va haromga doir ahkomlarni bayon qilishni, sizlardan burunqilar, payg'ambarlar va yaxshilarning yo'llariga sizlarni hidoyat qilishni, tavbanglarni qabul qilishni xohlaydi. Allah hammani bilguchidir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Allah sizlarning tavbanglarni qabul qilishni xohlaydi. Shahvatlarga aksiydiganlar to'g'ri yo'ldan burilib ketishinglarni, ya'ni shularga o'xshash fojir bo'lishinglarni xohlaydi. Allah sizlarning hukmlarini yengiltishni, ya'ni shariat ahkomlarini sizlarga osonlashtirishni xohlaydi. İnsanlar nefs xohishini tizimlashdan ojiz yaratildi.
Hammamizga ma'lum, Janobi Alloh to'ng'iz go'shtini harom qilgan chog'da musulmonlar bu haromlikning fasqillikqa tayinganligidan boshqa biror sabab bilmaydi. Vaqtning o'tishi bilan ilm-fan to'ng'iz go'shtida jon olg'uchi qurut va mikroblarning borligini bayqadi. İlim-fan to'ng'iz go'shtida biror ziyonli narsaning borligini bayqamasimi yoki uningdan ig'ir ahvolni bayqasimi, musulmon kishi baribir uni tuvandagi oyatda kelgandek maynat deb qaraydi va e'tiqod qilaveradi. Aytqinki, menga vahiy qilingan ahkamlar ichida har qanday odamning iste'moli uchun o'zi o'lib qolgan mol yoki to'kilgan qon yoki cho'chqa go'shi, chunki u haqiqatan nejisdir, yoki Allohdan g'ayrining ismi aytib bo'g'izlangan harom moldan boshqa haromni topolmayman. Kimki majbur bo'lib, ko'ngli xohlamagan yoki chekdan oshmagan holda esa Parvardigoring haqiqatan mag'firat qiluvchidir, mehribondir. Yana bir misol olsak, payg'ambar alayhissalom la'nat keltiradigan ikki ishdan saqlaninglar degan. Sahabalar la'nat keltiradigan "Ya Rasululloh, la'nat keltiradigan ikki ish qaysi?" deb so'raganda, kishilarning yo'liga yoki saydadigan yerga ta'rif qilib qo'yish deb javob bergan. Yana bir hadisda mundoq degan: "La'nat keltiradigan uch narsadan saqlaninglar." Ya'ni insonlarning va Allohning la'natini keltiradigan narsadan saqlaninglar. Bular suv manbalariga, yo'l o'ttirisiga va soyaga ta'rif qilishdir. İslamның dastlabki asrlarida bu uch narsaning umumiy adab axloq qoidalariga uyg'un kelmaydigan qabih qiliqlarni iborat ekanligidan boshqa biror narsani hech kim bilmaydi. Zamonning o'tishi va ilmiy taraqqiyotning texnik ilgirilishi bilan biz la'nat keltiradigan bu uch narsaning umumiy saqligini saqlash uchun intayin xatarlik bo'lgan yuqumliq va yomon kasalliklarning manbasi ekanligini bilib oldik. Shunday qilib ilm ma'rifatning porloq nurlari atrofga tushib, bayqash doirasi kengaygan sari islomning halol harom masalasidagi va buningga o'xshash barliq hukmlardagi alohidliklari aniq maydonga chiqadi. Alloh bandalarini yaxshi bildigan, ularga eng marhamatli hikmatga tursa, belgilagan hukmi albatta insonlarning foydalarini ko'z tutadi. Alloh buzg'uchini tuzg'ichidan ayirishni biladi. Agar Alloh xohlasa, sizlarga cho'qim qiyinlashtirgan bo'ladi. Alloh haqiqatan g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Haram qilish bir ishning yomonligiga, maynatligiga va ziyniga qarab bo'ladi. İnsanlarni yaratib, ularga sonsiz ne'matlarni ato qilgan Allohning bu insonlarga xohlagan narsani halol, xohlagan narsani harom qilish haqqi bordir. Yana ularni xohlagan ibodatlarni qilishga buyurishmi Allohning haqqidir. İnsanlarning buningga e'tiroz bildirish yoki isyankorlik qilish haqqi yo'qdir. Chunki bu haq insonlarning Parvardigori bo'lish bilan Alloh taologa xos bo'lgan haqdir. Ularga bu haqqa qarshi chiqmasligi Allohga qiladigan ibodatlarning taqozzosidir. Biroq Janobi Alloh bandalarga marhamat qilganligi uchun insonlarning manfaati va foydasini ko'zda tutib, aqlga muvofiq ba'zi sabablar tufaylidan halol harom hukmlarini belgilagan. Alloh taolo yaxshi va go'zal narsalardan boshqa hech bir narsani halol, qabih va ziyonli narsalardan boshqa hech bir narsani harom qilmagan. Alloh taoloning ba'zi yaxshi narsalarni Yahudilarga harom qilayotganligi to'g'ridir. Ammo bu ularning haddidan eshishi va Allohning ulug' deb ko'rsatgan narsalarni dafsan qilganlik tufaylidan berilgan bir jazo edi. Shunga Alloh taolo mundaq deb ko'rsatdi. Yahudilarga to'm qiyos hayvonlarning hammasini harom qildik. Ularga kala, qo'ylarning dumlisi yoki kuchalaridagi yoki so'nggi chaplashliq yog'lardan boshqa yog'larni harom qildik. Bu ularning payg'ambarlarni o'ldirish, jazoni qilish, kishilarning mol-mulkini nohaq yevilish qatorliq zulmlari tufaylidan ularga bergan jazoimizdir. Biz albatta rostchilmiz. Alloh taolo bularning bunday qadidini jinoyatlarini boshqa bir oyatda bunday bayon qiladi. Yahudilarning qilgan haqsizliklari, nurg'un kishilarni Allohning yo'lidan to'sqanliklari, cheklangan jazoni olganliklari va kishilarning pul-mollarini nohaq yeganliklari uchundir. Ularga ilgari halol qilingan pokiz narsalarni harom qildik. Ularning ichidan kafir bo'lganlarga qattiq azob hozirladik. Allah payg'ambarlarning tuganisini mangu qoladigan bir umumiy dinning elchisi bilan avatganda, bundan ilgari chekin oshgan bir qavmni yo'lga turg'izish uchun vaqtliq belgilangan ba'zi chekimlarni amaldan qoldirgan. Bu Allohning ilohiy rahmatidan bo'lgan. Ahli kitoblarga ma'lum bo'lganidek, bu yengillatish payg'ambar alayhissalom elib kelgan elchilikning unvoni bo'lgan. Qur'on Karim buni bunday bayon qiladi. Ular o'z ilkidagi Tavrat, Injilda payg'ambar alayhissalomning sifatlarining yozilganligini ko'rdi. U ularni yaxshi ish qilishga buyurdi, yomon ish qilishdan to'sadi. Ularga pok narsalarni halol qiladi, nopok narsalarni harom qiladi. Ularga yuklangan ig'ir va qiyin vazifalarni elib tashlaydi. İslam ba'zi yaxshi narsalarni harom qilishdan boshqa har qanday bir gunohni yuyish uchun nurg'un yo'llarni ko'rsatgan va belgilagan. Masalan, suvning kirni pokizligidek chin ko'ngildan qilgan tavba gunohlarni poklaydi.
Yaxşılıqlar yamanlıqlarını elib ketidi. Sədaqələr su odunu öçürgəndək günahlarını öçürütüdür. Musibetler, sınaqlar və türlü külfətlər qış günüdə quruğan yapraqlar arqadan tökülgəndək günahlarını töküdüdür. Bunun bilan aniq ma'lum bo'ladi ki, İslamda haram hükmü narsalarning nacharligiga, meynatligiga va ziyonli bo'lishiga qarab bo'ladi. Ya'ni bir narsa yomon yoki meynat yoki qabih bo'lsa, u narsa shuning uchun haromdir. Shuningdek bir narsaning ziyonli tarafi foydali tarafidan ortiq bo'lsa-mu, u narsa haromdir. Foydasi ortiq bo'lgan narsa haloldir. Qur'on Karimning aroq va qimor haqida bayon qilgan hukmi shuning asosan belgilangan. Ey Muhammad, senden aroq va qimor haqida so'rashdi. Sen ularga buning har ikkisi cho'ng gunoh va kishilarga ozg'ina foyda bor, lekin ulardagi gunoh foydasi qaraganda texmi cho'ng degan. Shuningdek, islomda halol haqida so'ralganda, halol degan yaxshi, obdan narsalar deb javob berish aniq javoblardan bo'lib kelgan. Ya'ni sağlam xarakterlik insonlar yaxshi, foydali deb ko'radigan, ham butun insonlarmi obdan, foydali deb hisoblaydigan har qanday narsa haloldir. Chunki Alloh taolo bunday deydi: "O'zlariga ne'matlarning halol qilinganligini sendan so'rashdi. Aytdinki, sizlarga pok narsalar halol qilindi." Yana bunday deydi: "Bugun sizlarga pok narsalar halol qilindi." Biroq Allohning hukmi asoslangan qabih ve ziyonliq narsa haqida musulmon kishining tafsiliy ma'lumotga ega bo'lishi kerak emas. Chunki bir musulmonga aniq ko'ringan narsa boshqa biri ko'rinmasligi mumkin. Ba'zi narsaning qabih yoki ziyonliq ekanligi bir asrda ma'lum bo'lmagani bilan yana bir asrda ma'lum bo'lishi mumkin. Shunga musulmon kishi harom qilingan narsalarga qarata davomli angliq va itoat qildik deyish kerak. Hammamizga ma'lum, Janobi Alloh to'ng'iz go'shtini harom qilgan chog'da musulmonlar bu haromlikning fasqillikqa tayinganligidan boshqa bir sababni bilmaydi. Vaqtning o'tishi bilan ilm-fan to'ng'iz go'shtida jon alg'uch qurt va mikroblarning borligini bayqadi. Ilm-fan to'ng'iz go'shtida biror ziyonli narsaning borligini bayqamasimi yoki uningdan ig'ir ahvolni bayqamasimi, musulmon kishi baribir uni tuvanlik oyat kelgandek maynat deb qaraydigan qilaverdi. İslam ularni da'vatda bishorat berish, amalda qulaylik yaratish uchun qurilgan islom o'tiraliq tashabbus qilgan tanqonlik doirasida turg'izgan. Buni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday ifodalagan: "Osonlashtiringlarki, qiyinlashtirib o'tmanglar. Bishorat beringlarki, qochirib qo'ymanglar." Yana bunday degan: "Sizlar kishilarga qiyinchilik turg'izguchi emas, qulaylik yaratib berguchilik qilib avatildinglar." Bu tanqonlik Qur'on Karimning qulaylashtirishini ta'kidlab, qiyinlashtirishdan ogohlantirishdan kelgandir. Alloh taolo bunday degan: Allah sizlarga asonlikni xohlaydi, ta'sirni xohlamaydi. Allah sizlarni yuklarni yengilishni xohlaydi. İnson ojiz yaratildi. Allah sizlarga dinda hech qanday mushkullikni qilmadi. To'rt tarafı yap-yeshil, turlik o't yosh, xilma-xil mevalar yetishadigan, kan boyliqlari mo'l bu jannat kabi vatanim do'zaxga aylangan edi. Öz xalqi ichida vahima, andisha va o'lim hukm surgan. Tajovuzchi yot toiflar bo'lsa, ko'ngli xush qilib, xotirjam yurishgan bir zamonda inson qandoq yashasin? Ona vatanda g'aribsinib yashashdan ortiq alam bormi kishiga? To'g'risi, Turkiston to'nuqsiz holga kelib qolgan edi. Buning puchqoqlargacha qaroqchilar, qotillar va turumlar bilan to'lib ketgan edi. Ajablanarliki, men tehayat edim. Allah'ның iradesi. Bek az mescid qalğan idi. Sanaqlıq bir neçə yaşanğan kişiler bu mescidlərə məxfi aldı berib, namazlarını boş avazda ada qılışatdı. Şundaqdımı casuslarının küzüşüdən qutlanmaydı. Bu yaşanğanlarının özlərə birər yamanlıq gəlməyəndək görünən bilən, oruq tuqqanlarına ziyankeşlik qılınışı hər zaman qaş bilən kirpikarsidiki iş idi. Teatrxanalarga, Saqçıxanlarga özgertilgan mescitlerinin yanlarından ötkende tamlarını sıylap, yoşurunca yaş tökettik. Aşkar yığılğanlar özlerini ölümü tutup bergen bulattı. Men o şehirden bu şehirge köçüplü yürütattım. Her qatım oraya yötkigende ismimni yötkeyttim. Ah, bu əslimler bek ko'niraptı. İşletken isimlerimni unutup ketipti men. Ürümçi kelgen çağda ismimni özgertishning yeterlik bo'lmaydiganligini bayqadim-da, hammallik qilishga boshladim. Bir eski tağarning atisini uchamga artdim. Qo'limda 2 tal to'mir ilmek, saqal burtumni bo'lishga qo'yib etdim. Putlarim yerilib, 10 yil yalang oyoq yurgan odamninkidek bo'lib ketdi. Hech qanday gap so'z qilmaydim. Chunki gap qilish jarayonida
ancha-muncha o'rinliq gap qilib qoldingizmi, salohiyatiniz oshkorlanib qolatdi. Kech bo'lganda shahar chetidagi tashlandiq zay hujramga qaytatdim-da, Allohga ibodat qilatdim. Yuzlarimni ko'ydirib eqayotgan yoshlarimni farishtalarning suratayotganligini his qilatdim. Madaniyatimiz to'zib yo'q bo'lib ketyotdi. Ruslar minglab, 10 minglab kelyotdi. Xitoylarmi buningdan qilishmaydi. Hatto Turkistonliklar bilan Xitoylar orasida majburiy to'ylashishlar bo'ladi. Sheng Say Stalinning qashiq berib uningga yalvorib yurib, kommunistik partiyaga a'zo bo'ldi. Qaytib kelibla Xitoyning raisi Jiang Zeminga xat yozib yordam tiladi. Biz ikki temir topan orasida ezilyotdik. Deganimdek amallik qilyotdim. Her kuni vatanimizning har xil boyliqlari Rossiyaga mangdigan yo'g'on mashinalar bilan poyezdlarga to'shilatdi. Hamma narsa to'shilatdi. Kon boyliqlari, meva-cheva, chorva mol, ziroat. İşğalçı Xitoy va ruslarning yig'ilib ko'ngil ochadigan ba'zi yerlari bor edi. U yerlarda kecha-kechalab naqsha aytib, usul o'ynab, aroq ichishadi. Meni hayron qoldirgani bu yerlarda amal mansab tamasida vijdonini, dinini setib, ishg'olchi dushmanning yomon niyat, shum g'arazlari uchun xizmat qilayotgan xoinlar shunchalik ko'p ediki, ular bir kechadala boshqacha insonlarga aylanib qoladi. Ularning chiroylariga qaraganimda Turkistonlik o'xshamay qolganligini his qilatdim. Yep ichish, kiyinishlardan tortib, o'ldirib qo'pishlarigacha hamma narsasi o'zgargan bo'lib, hamma ishda xo'jayinlari bo'lgan ishg'olchilarni, bo'libmi ruslarni taqlid qilishadi. Kishini yergandirib, gap qilganda rus so'zlarini aralashtirishlaricha tehi. Vatanimning ishg'ol qilingan holiga har qatim qarg'animda dahshat bosadi. Turkiston qachonmi o'zining noznindek jalbkor, pok beg'ubar va sop holatiga qaytara? Ümitsizlik yürəkimni mövcuddi. Kunda mashina to'shigan yüklər tinimni alsiratqandan sirat qalbimgimi ar kelishga boshlagan kunlarning birida aylanib yurib, uni ko'rib qoldim. Tuyuqsiz kelib qolg'achqa ixtiyorsiz olib to'lab soldim. Cho'lpon bir Xitoy haydab ketib borgan arva to'xtadi. Uning tatirib ketgan chiroyiga birla qaradim va hushimga kelib yuzimni boshqa tarafga burib oldim. Qechib ketay deb mangan edim, lekin harosi bilan yo'limni to'sib meni tutib oldi. Menga tuyg'usiz so'q nazar bilan qaradi. Mening keynimdan saraygacha kel, dedi. Qo'lim titrab, tilim kalvashib qolgandi. Arallah, men sizni tonimayman. Men asli deyaladim. Bizniki kelisin. Baldın begimga bir xizmatkor kerak edi. O'zi hozir o'limsiz emas. Cho'qim kel, dedi keskin buyruq talaffuzida. Hushimni yig'ib, nima ish bo'lganini anqirib bo'lguncha yasadaq paytin ketib qoldi. Minishdan burun turalg'usining o'rnini qisqishi deb bergan edi. Qarang'u, zay bosgan hujramga qaytib keldimda, namoz o'qib, yig'lashga boshladim. Ko'pincha vaqtlarda o'limning yashashdan rohatroq ekanligini his qilatdim. Chunki o'liklar hammadan bexabar edi. Yana ba'zi vaqtlarda qalbim keskin ishonchga to'ladi. İslam zafar quchadigandak, mutlaq hurriyat yetib keldigandek o'ylaydim. Tushkunlik va umid qaynimida tanirqab qolgan edim. Ya mang'adigan yo'lini, ya panohlanadigan joyini topolmay tinib qolgan bir bechora edim. Eski maynat kiyimlarim bilan borolmaydim albatta. Ammonliq kiyimlarimni selib etib, usti beshimni beg qasrining qo'g'disiga loyiq tuzashtirdim. Garchi u begning davri oxirlashib, butun oilasi sarson bo'lib ketgan bo'lsa-mu. Bavdongning sarayini izlab tepish tasik to'xtamadi. Saray varang-churungdan xoli, tinch bir yerda. Qo'g'ilg'uchilarimi oz edi. Hech kim yo'limni to'simadi. Ishik baqar usti beshimga qarab qo'yib, Xonim bilan ko'rishga keldingmi? deb so'radi. Qo'rqib turib beshimni lang'ishdim. Allohga shukr. Ismimni so'rab qolmadi. Gerçi ismimni anglasimg'o cho'ngish bo'lib ketishi notayin edi. Lekin dushman g'aljirlashsa nima ishlarni qilib o'tganligini bilgili bo'lmaydi. Ta'limga saray odamdan xoli edi. Ah xudo, men nima ish keldim? Nima deyman uningga? Tungungi mashqum. Bugun bo'lsa bu sarayning xonimiga aylangan ayolning xizmatkori bo'lishini qabul qilamdiman. Uning jamiyatdagi o'rni yuksalib cho'qiga yetgan. Meni bo'lsa xuddi boshqa qo'zg'olonchilarga o'xshash o'lim tumis qilib yurayotgan tursa. Lekin qattiq qiziqish meni yetlab mush yerga kelgan edi. U qizil maxmalda qoplangan divanda o'ltiradi.
Bedeniga yepishib turgan qap-qora ko'yniki uni texim jazbdor qilayotgan edi. Cho'lpon bek o'zgarib ketgan edi. Qaramoqqa parishon, sulg'un, lekin mag'rur ko'rinatdi. Yoshlarcha jo'shqinlik, sho'xliqdan asar yo'q. Pishqon, nazin cho'kaniga aylanib qolgan edi. Uzun bo'ldi. Seni ko'rishni arzu qilib yuretdim. Uning qarab qo'ydim, ammo javob qaytarmadim. Seni urushda o'lib ketdimikin debdiman. Sukutni davom qildim. Gap qilmoqchi bo'lgan bo'lsam-mu, qilolmadim. Ümidsizlik insonga hamma ishni qilg'izdikan Mustafa. Mening og'zimning ochilishini kutib baqdi. Foydasi yo'qligini ko'rgandan keyin o'rnidan turib davom qildi. Jang maydonida o'lib ketganlarga shunchalik hurmatim bor. Hech kim darg'a esilib yoki turmada qiynalib o'lib ketmasa deyman. Jang maydonida oxirgacha kurash qilib o'lib ketish hargizmi dushmanga tirik tutilib qolmaslik kerak ekan. Oxiri jur'atga kelib, "Ammasi o'zing nimishqa tirik taslim bo'lding, Cho'lpon?" dedim. Oxir gap qildim. Achchiq kulib qo'ydi. Men qilganlarimni aql chiqarmoqchi emasman. Bek qasri dushmanning qo'liga tushganda qasrdagi odamlarni qutqizishni o'yladim. Hamma tajovuzchi Xitoyning ko'ngil xush bo'lishini xohlamadim. Shunga birisini tanlab, shuning bilan to'y qildim. "Qanday to'y qilding?" dedim hayronlik ichida. Haqlar qanday to'y qilgan bo'lsam, men shunday to'y qildim. Islomni qabul qildi va meni nikohiga oldi shu. Hasrat bilan o'xtab davom qildi. Bu shunday ajoyib oddiy, ammo echinishliq. Uning menga qiziqib qolganligini ko'rganda shartlarimni o'tirib qo'ydim. Uning islomni qabul qilishining bir ko'rinish ekanligini, nuri o'chgan chiroqdagi bir ishliqini bilaman. O'zimni va uni aldayotganligimni bilaman. Lekin sana qanday tushuntirsam bo'lar? Tayyorliksiz edim. Chilbirlar har tarafdan xiris qilib kelayotgan edi. Shundoq bir chog'da meni amriga oldi va meni qo'g'didi. Hozirgacha yaxshi ko'rdi. "O'zing yaxshi ko'rmaydigan birining qo'ynida qanday yashay olding?" dedim ajablangan holda. Masxaralik oldi mo'risini qaqib qo'ydi. Xuddi vatanim Turkistonning ishg'olchilarining tapini ostida yashayotganidekla. Xuddi sening Xitoy va ruslar ishg'ol qilib olgan Urumchida yashayotganingdekla. Ruhsiz badandek. "Ruhsiz" deb pichirlab qo'ydi va davom qildi. To'g'ri, qizg'inlik va muhabbatni yo'qotdik. Shunga yeb ichish, o'ynab kulishlarimizning hammasi ruhsiz. İçimizga ruh bo'linishini saqlayotgan mum haykallardek mengib yuramiz. Yog'och yoki tunukidan yasalgan, ovoz chiqara oladigan chiroyli yapon qo'nchoqlarga o'xshash. Haqiqiy hayot deydigan narsa mavjud emas. Kulkimiz, yig'imiz, hislarimiz xuddi teatr artistlariningidek. Tushundingmi Mustafa? U zarbi bilan chavuk chalgan edi, Xo'jador darhol yetib keldi. Cho'lpon meni uningga tanishtirib, Bu qo'duvchi xodim ismi Tursun. Uni pozur kiyimlar bilan Baldon begimning sarayga loyiq kiyindiringlar. Teşna. Vatan kaldı yırak uzakta. Koyup ecep derdu firakta. Kürey desem körsetmez zalim. Tüzdün deymen çıksam cihatka. Lagır türme saldı her yakta. Kaşkar G'ulca Xoten Qarqashta. Günahsız mazlum Uyg'urim qoldi mahshar o'ti azobqa. Ayrılıp senden qaldim iztirobda. Yurak zardab funtan ko'z yoshda. Ata ana qarindosh derdi Mecnun qildi ağırtı başta. Bilelmeymen sakmı tuzakta. Çizelemdo Kaşkar azakta. Vətən seni hem de tukkanlı.
azat kılsam değmen tiz vakta. Teşna halkın hürlük yaşaşka. Yanmaz emdi özge karaşka. Kalmadı hiç macali kuvvet. Başka usul formül araşka. Sözle bunu dosya adaşka. Kelsin hemme bu xil qaraşqa. Qurup hürlük müstakillikni. Haqliq bizmi azad yaşaşqa. Nail bolsam şahadeti şarapqa. Ölsem şehit kalmay mazaqqa. Dünya ahiret bulmaz mı baxit? Ölüm daim yakın her yaşqa. 11. ayının 26. günü İstanbul. Bir neçə gündən keyin Qumun xalqı Çolpanның qoş atlı qaşamatlik məhbət ketib barğanını görüşdü. Ətrafında Bavdonның əsgərləri var idi. Yoldan ötkəndə həmməylə yolunu boşitib, yaxıga çıxıb turishga məcbur idi. Bu Bavdon bilan to'y qilgan edi. Bu to'yni Qumun xalqi undaq oson qabul qilolmaydi. Pardakaynatki sirlar oshkora bo'lmaganligi uchun xalq uni pastkash, buzuqning o'rnini ko'radi. Agar Xitoy ofitser uni majburiy xotin qilib olgan bo'lsa, buni to'g'ri tushunishadi. Lekin xalqning nazarida u o'zini bu kafir ishg'olchilarga sotgan, Aşıqı Mustafaga osiylik qilgan holda xoinlarning safiga qo'shib ketgan edi. Uning haqidagi so'z-so'zaklar hamma yerda tarqalib ketgan edi. Uning Xitoylar bilan bo'lgan sirliq munosabat haqida yuzlarcha farazlar o'tirib chiqdi. Lekin hech kim yaqindan beri Qumulda qatl-amning to'xtab qolish sababi haqida o'ylab boqmaydi. Cho'lpan rangi-ro'yi azroq tatargan bo'lsa-mu, lekin yanala jazbdor edi. U Xitoylarning yig'ilishlarida paydo bo'lishga boshladi va u so'rinlarda hamma uni hurmatlashadi. Bu ishlar yerli xalqni hayron qoldirgan va g'azablantirgan edi. Qo'zg'olon boshqa g'alaba qilib, Kashgarda Xo'janiyaz Hoji boshliq Jumhuriyat qurilib, Xitoylar mag'lubiyatining ta'min etilgan chog'da Xitoy harbiy kuchlari har tarafga chiqa boshlagan edi. Bavdon Urumchiga qochgan bo'lib, Cho'lpanni birga elib ketgan edi. Qumun xalqi uning Qashqarga vaqtida Bavdon bilan birga qochib ketib borganiga shohid bo'ldi. Uningga la'natlar yog'ishga boshladi. Ayollar uning keynidan tükürüşetdi. Ba'zi bolalar qahramonlik qilib uningga tosh etilib qochishadi. Jallod Shansay bilan ruslar o'rtasida ittifoq tuzilib, aeroplanlar, tanklar kelishga boshlaganda ahvol o'zgardi. Qo'zg'olonchilar chekinishga majbur bo'ldi. Hukumat rahbarlari va inqilob yo'lboshchilari qo'lga olindi. Dini islom, xalqi musulmon bo'lgan Sharqiy Turkiston tuprog'ida Xitoy va Rus kommunistlarining hokimiyati ustunlikka erishdi. Bir kuni kechda Bavdon qaytib kelib, Cho'lpanning yig'lab o'tirganini ko'rdi. Nima yig'laysan, Cho'lpan? İnsanlar o'lyapti. Men urushga bek o'ch bo'ldim. Qo'rqyapman. Nima amal? Dedi siqilib. Ular bizning odamlarni o'ldirdi. Biz ularnikini o'ldirmiz shu. Cho'lpan ko'zlaridan yosh to'kib turib so'zlashga boshladi. Sening yurtingga qaytishni umid qilgan edim. Menmi birga ketsam, baxt, saodat va qanoat ichida odamdek yashasaq. Bavdon uning Xitoylarning o'z vatanini vaqtlik holda ishg'ol qilishga bo'lgan noroziliklarining yana bosh ko'targanligini tushundi. His tuyg'usiz bir ohangda sovuqlik qilib. Qara o'g'lim, bu degan cho'g'larning ishi. Meningdeklar talash tartish qila oladigan ish emas. Armiya har vaqt yuqorining buyrug'i bo'yicha harakat qiladi. Dunyoning ham yerida bu shundoq. Siyosatga kelganda to'g'ri, xato deb gap bo'lmaydi. Dedi. Tamakisini bir shir o'tib, azgan oldi so'zini davomlashtirdi. Shunchalik charchadimki, Orani bir oz sukut bosdi. Qumulga qaytishni xohlamsan. U yer hozir tep-tinch. Qo'zg'olonchilar mag'lub bo'ldi. Bizning hokimiyatimiz qayta tiklandi. Meni hech kim tanımaydigan bir yerlarga ketkim bor. Dedi Cho'lpan ko'ngli to'lib perişan oldi. Bundoq o'ylashimning sababini tushunaman.
dedi Çolpanның yüzünü siylap durup. Qo'ling tart. Nemishqa? Begunoh insonlarning qiyni bilan bulg'andi bu qo'llaring. Benim gözüm hiç mi görünmeydi hazır? Qanday qilamiz? Yer ichida g'am yaratilib ekanmiz. Yeyish, ichish uchun urush qiladi ekanmiz. O'ladi ekanmiz. Sen meningki Cho'lpon, seni suyman. Birdemlik jimjitlikdan keyin yana so'zlashga boshladi. Men senin ko'zingda kimman? Sen bir mahbus, kesel, her alda azob chekayotgan bir inson. Bu gapingdan xush bo'ldim. Dedi rozimanlik bilan kulimsirab. Qandaqsiga? Dedi hayron qolgan Çolpan. Chunki sen meni dushman deb qaramaydi ekansan. Sening dushman ekanligingda shak yo'q. Peshonamga shu putilibdi ekan. Deb pichirlab qo'ydi Bog'don. Ko'ngli yerim edi. Çolpan kulib ketdi. Buningga yaqinroq kelib. Senden ayrılışını talep qilsam qana qilsan? Nima? Cho'chib vaqirab ketdi. Ajrashib ketsak demakchi. Nemishqa? Chunki sen musulmon emas. Unutib qoldimmi? Mullalarning deganlarini bir bajo keltirdim-ku. Lekin kofirlar taraf turib urushyapsan. Men faqat qo'shindagi bir askarman xolos. Bu qo'shin Allohni tonimaydi. Deb vaqirab ketdi. Tomga zardi bilan mushlab o'tdi. Biz to'nitishga tirishib baqsaq bo'lmamdi. Nim foydasi? Masxirlik holda mo'risini qo'yib qo'ydi. Baxt saodatning yo'lini o'gitib qo'ymiz emasmi? Ah, millatlarcha kofir bor. Ularning soni mo'minlarnikidan jiq, azaldan tortib shundoq bo'lib kelyotidi. Bu ishlarni qo'y, bekor o'zimizni qiynaymiz. Bog'don bo'g'ziga teplashib qolgan tugunchakni yuturtib. Agar ketishni Gipini teqib etmay turib, Çolpan unga yaqinlashdi va Seni yaxshi ko'raman, lekin xalqimdan bir kishining o'limiga sabab bo'lib qolsang, yaningda 1 minutni turmayman. dedi. Xotirjam bo'l, o'g'lim. Mening vazifamning amaliy urush bilan aloqasi yo'q. Men hozir oziq-tulik to'shish ishiga mas'ul. Qisqasi Xitoylarning ishi emas hozir bo'layotganlari. Ruslar hamma ishning tizginini tutib turmoqda. Bog'don masxirlik qilib qo'yib davom qildi. Yana tahi shaytonga setilgan Turkistonliklarmi bor. Ular o'z xalqini o'ldirib jahondagi eng qabih jinoyatni ishlayotdi. Buni bilmabsan? Çolpan yüzünü yastık cho'mkab, bo'g'ilib yig'lab ketdi. We expect that President-elect Biden will maintain pressure on China through sanctions authorized under statutes such as the Hong Kong Autonomy Act and Uyghur Human Rights Policy Act. As evidenced by a raft of congressional bills over the past few years, there is broad, bipartisan support for a get-tough approach on China with regard to human rights, Hong Kong, technology control, trade, and other areas of importance to U.S. policy and national security. The Biden administration is unlikely to challenge this consensus, although we expect a greater emphasis on multilateralism and agency-driven regulatory processes in lieu of executive orders and unilateral U.S. maneuvers. While a Biden administration could diverge from its predecessor, we expect that President-elect Biden will maintain pressure on China through UN should rely on Xinjiang informants too. Vatican City, Vatican, November 25th. Pope Francis has for the first time Israeli panel to look into submarine. Töt etraf nurga to'ldi. Safar bayrog'i Qumunning har tarafida lapildidi. Bayrog'ini begimiz ko'targan Xo'janiyaz hoji qo'mondonlik qilgan Pilalliq qissasining xabari nihoyat tezla atrofdagi yurtlarga tarqadi. Dinim va vatanim uchun shiddatli qissas qaynimiga o'zimni atgan biri bo'lishimga qaramay, qiziq jangning taqi boshlanmaganligini his qilmoqda edim. Xitoylar vahshiylarcha o'ch elib, yop-yeshil tuproqlarimizni qip-qizil qonga bo'yimog'icha bo'ldi qilmaydi. Hayot va mavt haqida o'ylanishga boshladim. Bu dunyoda hech nima boqiy emas tursa,
Allohning huzuriga ketishdan nima qo'rqamiz? Şehitlerinin barar joyining jannat ekanligini bilib turib, o'lim maydoniga mardanalarcha ko'krak kirib, sho'ng'ib kirib ketishdan bizni nima to'sib qoladi? O'limalarimiz masjidlarda bizlarning insoniyat ichidan chiqarilgan eng yaxshi ummat ekanligimizni so'zlaydi. Halbuki bizga Xitoyning hukmron bo'lib olganiga, g'arb tarafdagi qarindoshlarimizning yurtini ruslarning ishg'ol qilganiga qarab, o'zimizni beshar ummatdek his qilatdim. Xo'rliq ishida qolgan, putimizdagi razil kishilar qadamlarimizni ostlatgan, hurmatimiz va odimiyligimiz iymonsiz bir millat tarafidan dafsanda qilinayotgan, qornimiz shitki bir ummatga aylangan edik. Men keldim Mustafa. Indep keldin Çolpan. Sen mening hayotim, ruhimsan. Sening qilichingni o'ynatib, dushmanlarni yer ishlatgan qahramonligingni ko'rib, sen bilan ko'rishishga taqozo bo'ldim. Çolpan, yaxshi ko'rdig'anga boshqa birini deb ol. Mening izdegan kishim dal sen Mustafa. Zulmat bosgan dahshatli kecha osmonga qaradim. Mushundoq kechalarda ko'pikka aylangan arzular va aslimlarni o'yladim. Çolpan, kechalar shirin, lekin haqiqatdan yiroq xayollar bilan to'lgan. Bu kecha ko'ngil berishganlarning kechasidir. Yo'q, men bu kechada qonliq elishlardan boshqa bir narsa ko'rmadim. Menga yaqinlashdi. To'nglab ketgan qo'llarimni alqiniq ilib turib, Keynimizni qarg'ana, rengarang xushbiroqlik gullar bilan to'lgan qasr gullik turibdi. deb pichirladi. Bu ishlar yuz berishdan burun o'ylanishni o'ylaydim. Chunki arzu qilgan boshqa armonim yo'q edi. Hozirchi Mustafa, Hozir hammaydan ko'ngil arzularini erta qo'yib qo'ygan vaqt. Chunki jihad bor. jihad bo'lsin nima bo'pti? Ham dushman bilan ilishishga, ham baliq bo'lishga kuching yetadi sening. Çolpan, bu kecha misal zamonimiz emas. Qachon emasa? Buni Alloh biladi. Menga alamni tikilib qaradi va ovozini ko'tarib g'azab bilan: Sizlar o'zinglarni zodi kim chaqlab qoldinglar? O'zinglarcha lekmanlab odam bor shu Xitoyni yengillaymiz deb o'ylab qoldinglarmi? To'yimizni qilib bu yerdan ketaylik. Ochiqqina kulib qo'ydim. Uning qo'lini siqib turib: "Biz xotirjam yashaydigan yanada sharqdan Xitoy balasi kelyotidi. G'arbdan qizil o'lim qistavotidi. Bizning boshqa tanlashimiz yo'q. Ya o'lim, ya ko'rim. Nima ko'rsak, mushu yerda ko'ramiz." O'lim kelmay turib, sening qalbing o'lib bo'pti. deb qo'lini silkib tortib oldi. "Men jang uchun yashayapman." Urush hech narsani to'xtatib qo'ygani yo'q, Mustafa. Gullar bixsuridi, g'unchilar chechaklaydi. Eg'ir oyoq onalar yengiydi. Cho'ponlar tog' bag'rida naqsh to'laydi. Dehqonlar ziroat teriydi va hosil yig'idi. Senchu, kallangda urushdan boshqa narsa bormi? Bajoyiki targi dunyo bo'lib, xilvatda o'ziga butxona silib, ichiga bekinib olgan ahmoq royiblarga o'xshab qopsan. So'zlari ta'sirlik edi. Samimiyat bulqining tamchilaridek illiqlik to'lgan hayotdek kishini ertitdi. Peshonamdan ter oqayotganini his qildim. Demak, jiddiylashib, chiniq nervlarim asta-asta bo'shayotdi. Ko'zlarim oy nurida go'zallik texim namoyon bo'lgan yop-yeshil to'pliklarga tikilib qolgan edi. Namxo'sh, salqin havodan qanog'uch nafas oldim. Seni so'yman Çolpan. Amisi visolimiz qachon? Ishqilib sen o'ylagandan siz bo'ladi. Atlarning kishnashlari, arablarning taraqlishi va boshqa ovozlar anglashga boshladi. Bu yerda midirlayotgan ko'langilarni ko'rdim. Bildimki, kengash yig'ilishiga oz qolgan edi. Buningga ergishibla oldin olg'ili bo'lmaydigan shiddatli voqealarning yuz berishi muqarrar edi. Darhol bu yerdan ketgin Çolpan, dedim. Farishtalardek yengil qadamlari bilan qasrning yon eshig'idan chiqib, tun pardasi ichida g'oyib bo'ldi. Jismi ko'z oldimdan ketgan bo'lsa-mu, uning go'zal simasi, yeshil yoqutdek nurli ko'zlari, oq suzuk yuzi, hayot baxsh kulimsirashlari qalbimga cho'nqur o'rnab ketgan edi. Bek qasrda cho'ng bir yig'ilish o'tkazildi. Adib ulamolardan margan palvonlargacha yurt cho'nglarining hammasi qatnashgan edi. Sharqiy Turkistonga tava boshqa yurtlardanmi vakillar kelgan edi. Bek so'z boshladi. Bilishimiz kerakki, Tönögünki jangdan qochqil bo'lmaydi. Chunki Qumun xalqlar emas, butun Turkiston xalqi islomiy qadr-qimmatlarimizning oyoq osti qilinishiga qo'l qo'yishtirib qarab tura olmaydi. Xitoy ofitser o'zi chiqarib olgan qonunni amaldan qoldirishga urinmadi. Shunga qurolli to'qinishdan boshqa yo'l qolmadi. Ba'zilar bizning harakatimizni ahmoqlik deb ayblabdimish. Ularcha biz ishning oqibatini, xavf-xatarni hisob olmay ish tutibdimizmish. Lekin shunday qilmagan bo'lsak, taslim bo'lsak bo'ladi shu. Boshqa tanlash bormidi ya? Burunmu taslim yo'lini tanlab boqqan edik. Mana dardini hozir tortyapmiz.
Mag'lub bo'lg'uchining qanchalik past o'ringa tushib qolganligini ko'ryapmiz. Shunga natijasining qanday bo'lishidan qat'iy nazar ularga bizning g'azablanayotganligimizni bildirib qo'ymoqdan boshqa tanlashimiz yo'q edi. Yig'in ishtirokchilaridan biri bu voqeaning bir xatolik ekanligi to'g'risida gap qilib, Turkistonliklarda Xitoylar bilan ilishqilik quvvat yo'q. 8 million Turkistonlik qilib 400 million nüfuzlu Xitoyga taqobil tura olmaydi. Shunga Xitoyning yuqori darajalik amaldorlariga elchi avatib, tinchlik so'kit elib berishga tirishib baqsaq bo'ladi. Balkim zulmni yenikib qolar. Dinimizga va urf-odatlarimizga qarshi chiqadigan qonunlarni amaldan qoldirib qolar. Urush ularni yengilmasligimiz aniq. Shunga siyosat yo'li bilan, ya'ni so'lik yo'li bilan hal qilishimiz lozim, dedi. Bu gapni yig'indagi ba'zi sho'nglar qo'lladi. Xitoyning Sharqiy Turkistondagi oliy hukmdori Jin Shuringa elchilar umk avaz taklifini berishdi. Bu gapni anglagan Xo'ja Niyoz hoji g'azablangan holda barmoqlarini shiltib turib so'zlashga boshladi. Janoblar, agar elchi avazsanlar evatga elchilarninki qo'yga o'xshash bo'g'izlaridan boshqa xabar keladi deb o'ylamanglar. Qumulda odamlarning jajisini berdik. Xitoylar bizni hargiz afv qilib etmaydi. Meningcha bo'lganda urushmoqdan boshqa yo'l yo'q. Tinch yo'l bilan hal qilishning usulini izlab o'tirishimiz vaqt isrofchiligidan boshqa narsa emas. Bu xalqning qilida bir vahshiylik, qotillik, hech qanday sabab bo'lmasa-mu qatl omdan chekinmaydigan bu xalq bir ofitserni odamlar bilan qo'shib yo'qotgan tursak, ahvol qanday bo'lmoqchi sizlarcha? Ondan Xo'ja Niyoz hoji o'rnidan turdi va jarangli ovozda so'zini davomlashtirdi. 400 million Xitoy deb ketibsizlar. Bu gaplaringlarni xalq anglab qolsa, bu yig'inga musulmonlarga emas, Xitoyga vakolatdan qatnashyapti ekan deb qoladi. Agar eng dastlabki musulmonlarmi sizlardek o'ylab qo'shinlarni odam soniga qarab selishtirgan bo'lsa edi, Alloh bilan qasamki, islom butun yer yuziga tarqalmagan, Allohning bayrog'i ustunlikka ega bo'la olmagan bo'ladi. Sizlar xuddi Alloh taoloninki Allohning izni bilan oz jamoa, ko'p jamoa ustidan g'alaba qildi degan oyatini o'qib, anglab boqmagandek gap qilyapsizlar. Dushmanimizni dinimizga hurmat ko'rsatishga majburlash uchun biz musulmonlar avval o'zimiz Qur'onni yo'l ko'rsatkichi qilishimiz lozim. Qur'on bizning dunyo va oxiratligimizning yaxshi bo'lishiga kafolatdir. Biz dinimizda suvsiz qolganligimiz uchun, Allohning kitobidan yiroqlashganligimiz uchun Alloh taolo dushmanimizni bizga hokim qilib qo'ydi. Men taki dinim, vatanim uchun intiqom elib Alloh bilan uchrashganga qadar Qur'onni tashlamasga qasam qildim. O'zini musulmon avlodi sanaydiganlar menga ergashsin. Xo'ja Niyoz hoji Begning qasridan chiqib, o'lgan Xitoy askarlarining qurol-yarog' ambiriga qarab mangdi. Yig'indagilarmi uning ergashib mangishdi. Menmi qo'zg'alganlarning izidan mengatatdim. Bir yangi ruhning umidsizlikka to'lgan qorong'ulikni yerib tug'ilayotganligini ko'rdim. Xitoylarning ko'pligi hech kimning xayoliga kirib chiqmaydi. Mujohidlar o'q-dora va qurol-yaroqqa erishish uchun musobaqa tushgan edi. Xitoylarning odam soni va qurol-yaroq jihatdagi ustunlik haqidagi tashvishlar mujohidlarning oyoqlari ostida ezilib yo'q bo'ldi. Bilarman kishilarcha bo'lganda bu talbilik edi. Jasur odamlarcha bo'lganda yer yuzida hech qanday kuch bu inqilob qo'shinini to'sib qola olmaydi. Allohga qalbining chunqur qatlamlaridan iymon etgan mo'minlar bo'lsa, jihatning o'zlariga farz qilinganligini bilgachga, qurolli urushning oxirigacha davom qilish kerakligini tunib ketdi. Ularning vazifasi kufr va tag'utlar bilan ilishishda chekinmay ilgirlash bo'lib, yengish bo'lsa Allohning ilkidagi ishlar edi. O'lim ular uchun arzimas bir narsa edi. Podachilar xalq naqshlarini tovulg'ach, tog'lardan top-top bo'lib tushdi. Dehqonlar yamoq tushgan kiyimlari bilan dod bosgan qurollarni ko'tarib, takbir va tahlil tovulg'ach yetib keldi. Qasrning eng egiz peshtoqlarining biridan qarab o'tdim. Ko'chalar odam dengiziga aylangan edi. Ulug' ajdodlarimiz bino qilgan azon munorlari va qubbalarga tong nuri chechilishga boshladi. Suyimli yurtimiz yop-yeshil jannatdek bog'lari, yemirilmaslikning simvoli bo'lgan mustahkam imoratlari bilan oltin tongga ulashgan edi. Aldirab pastga tushdim. Peshtoqdan tushibla uni ko'rdim. Nima bo'ldi, Cho'lpon? Uning qiyoqdek kirpiklari namlashgan edi. Ma'nisi? dedi. Qayg'uliq biqishlari yurakka nashtardek sanjilatdi. Amsichu, Mustafa ot eshakka yem berib, qadi beqib qilib qolamdikan deganmi? Hammalar ketisizlar. Shundoq, xo'rliq ishida yashagandan men afzal. Menga uzundan uzun tikilib qaragandan keyin Seni qaytib kelmaydigandeklar his qilyapman. dedi.
Manga bo'lgan sevging chin bo'lsa, qalbingga bir ishlar ayon bo'lgan bo'lishi mumkin. Endişe hatta çoğunkur söygünümü çarçıtı ötüdü. Endişe? Dedim beşini çayqab. Şundak, sana yalgan sözlüğüm yok. Güzelim, haqiqiy sevgi degan o'lmas bo'ladi. Uni andishimi charchitib o'tolmaydi. Sevgi chin, samimiy bo'lsa, mayli beshimizga o'lim kelsin yoki peshonamizga yashash tutilsin, o'xshashib turaveradi, o'zgarmaydi. Chiqishib yelkimga urib qo'ydi va Men ya başka ayollardek muhabbetini temin edip bakmağa tursam, dedi. Ko'zlarim yiroqlarga tikilgan holda pishirladim. Seni xayol qilish bilan tong atqizgan kechalar go'zal chaqlar edi. Sening nozlanib o'zingni qochirishlaring qalbimni boshqa hayajonga solatdi. Ah, bir bilsam. Shu an yuragim shodlikdan tipirlaydi. Chunki jang maydoniga borganda mening sevgim bilan liq to'lgan bir qalbning borligini bilib turaman. Zulmatlik jang maydonlarini aydınlash uchun seni xayol qilishim yetarli. Sening g'ururing va o'zimning arnumus uchun elishiman. Sharaf, arnumus Allah Taala bizga ato qilgan ne'matlardandir. Qaytib kelgan chog'imizda to'y qilamiz. Cho'lpon, og'achayimning yana qaytgan. Umo yolg'iz qoldi aqchan. Erlarning hammasi yo'lga chiqdi. Mujohidlarning yo'lga chiqishi bek ahamiyatli bir voqea. Sizlar ko'z yosh qilib o'tirishmay, usul o'ynab, naqsha aytib tantan qilsanglar bo'ladi. İmanı uchun qilingan jang erlarni tavlab haqiqiy erkak aylantirdi. Begning qizi dadasiga o'zini billa apirishni aytib yolvordi. Hatto o'zini mujohidlar bilan jang maydoniga o'q yomg'irlar orasiga berishiga yo'l qo'yishini o'tinib yig'lab boqdi. Lekin beg qiziga Özlem'in bilala olmak kızım. Erler düşman bilen yüzün yüz erişalaydı. Ölümgümü teyyar. Lekin havası katlık soğuk tağlarda kız ayollar mücahitler için bir iş kılıp verilmeydi. Hatta yük bulup kalıdı. Kız ayollarını bir hatar cevap koyup koyuşumuz lazım. dedi. Kishilar taraf-tarafdan kelib safga qatilishdi. Sharqiy Turkistonning har qaysi rayonlaridan kelib qatilgan fidoilar yig'ilib zo'r bir qo'shin tashkillandi. Xitoylar omonlik tilashib, bu yoqqa qachyapti. Rossiya voqealarni yaqindan kuzatib turibdi. Stalin Mongoliyadagi odamlar orqali inqilobga yordam qilg'usi borligini bildirdi. Harbiy yordam qilish arzusini bildirib, elchilar umid avatdi. Xo'janiya Zaji bu masalani muzokara qilish uchun odamlarni yig'di. Men Rossiyaning maqsadining nimaligini nihoyat yaxshi bilaman. Ular azaldan bizning mustaqilligimizni xohlagan emas. Ularning maqsadi diyorimizning boyliqlarini qo'lga tushirish uchun zaminimizga putini tiqib olish. G'arbiy Turkistondagi qarindoshlarimizga qilganni bizga ham qilmoqchi bo'lyotdi, dedi. Odamlardan biri Xitoylarni yo'qotishda ruslar bilan ittifoqlashsaqchi, dedi. Xo'janiya Zaji javoban agar o'z zaminimizni o'zimiz ozod qila olmasak, mustaqil bo'lishga haqqimiz yo'q demakdir, dedi. Dushmanimiz vahshiy. Uni yo'q qilish uchun shayton bilan ittifoq tursakmi, bizni hech kim ayblay olmaydi. Aldirmang do'stim. Rossiya yeni bir dushmanimiz. Ruslarning bizga yordam bermoqchi bo'lishi bizning g'alaba qilishimizga ko'z yetganligidandir. Eng oson, eng qulay yo'l bilan maqsadiga yetmoqchi. Janoblar, kafirlarning hammasi o'xshash. Eng buyuk ittifoq vatanimizning har qaysi yurtlaridagi xalqimizning ittifoqidir. Albatta, bu ittifoq Allohning sayesinde bo'ladi. Alloh taolo, ey mo'minlar, mening dushmanimni va sizlarning dushmanlaringizni do'st tutmanglar, deydi. Mongoliyadan kelgan elchilar bilan oxir qatimliq ko'rishda Xo'janiya Zaji Janobi Jamsindorji, sizning yaxshi ko'nglinizga rahmat, lekin biz dushmanimiz bilan o'zimiz yolg'iz elishmoqchi, dedi. Jamsindorji uzoq bardoshlik berolmaysizlar. Biz erishgan ba'zi ma'lumotlarga qaraganda Xitoyning sharqdagi poytaxtidan sizlarning inqilobinglarni bostirish uchun zo'r bir qo'shin yo'llamoqchi ekan. Buni anglagan Xo'janiya Zaji yenik yutqundi. Nafsi tizlashib gapni kesdi. Yetkizgan do'stlarga rahmat, lekin sizlarning shartli yordaminglarni qabul qila olmaymiz. Odamlarim askarlarning mutaxassis yoki savdogarlarning vatanimizga oyoq bosishiga yo'l qo'ymasligini qaror qildi. Ko'rib turibsizki, bu ishga men o'zim yolg'iz bir nima deyolmayman. İnqilob qo'shini o'zining yo'lini o'zi belgilab bo'ldi. Inqilob o'z yo'lida yurib ketdi. Xo'janiya Zajining odamlari hamma yerni qopladi. Jasur o'g'lonlarning zarbasi ostida qolgan Xitoy istehkomlari birining keynidan biri yiqildi. Xitoyning Sharqiy Turkistonga tiklab qo'ygan odami Jinshurinning ikki bir o'tib qildi. Mujohidlarning shijoatiga hayron bo'lib, nima qilishini bilolmay tipirlashga boshladi.
chiqish yo'li izlab, oxiri ruslardan yordam so'rashga majbur bo'ldi. Ruslar Sharqiy Turkistonda tijorat vakolatxonalari qurishga yo'l qo'yilishi va Sovet grajlari har qanday kishining vatanimizda hech qanday tashvishga uchirmay erkin harakat qila olish sharti bilan yordam berishga qo'shildi. Jang toza keskinlashishga boshladi. Biz tog'davan yar jilg'ulardan ashatdik. Daryolar kechib, yayloqlardan o'tatdik. Xitoylarga yordamga kelgan rus askarlarini va kuchli qurollarni ko'rdik. Xitoy ishg'olidagi shaharlarda ruslar yamrab ketishga boshladi. Ular g'arazlarini amalga oshirish uchun atlangan bo'lib, kommunizm saptatisini tarqitish, hokimlarga, yurt cho'nglarga pora berib, o'zlariga moyil qilishga tirishish bilan mashg'ul edi. Hatto tehi tuningilda ittifoqlashmoqchi bo'lgan Xo'janiyaz Hojini yo'qotish uchun buni kuchkirtotdi. Uningdan dahshatli bo'lgani ruslar har qaysi sinflarni bir-biriga dushman qilib, oraga fitna terishga tutish qildi. Ruslar bir tarafdan qurol yaroqlari orqali Xitoyning ayisini oshirsa, yana bir tarafdan ideya buzg'unchilik orqali bizni kuchli qilgan narsani, birligimizni yimirib, xalqimizni parchalab, kuchimizni arziltotdi. Bu ishlar yuz berayotganda biz jangchilarni yuzlab, minglab azmatlarimiz qurbon bo'lgan qonliq urushlar bilan mashg'ul qilib turibdi. Mushaqqatlik bir necha oydan keyin qurol-yaroq, yemak-ichmakka qattiq muhtojlikka tushib qoldik. Yaradorlarimizning yarısini tanılmay qoldik. Ularning ingrashlariga chiday olmay, nariroq turishga tirishdik. Chunki tasalli bergidek holimiz yo'q edi. Hammamiz parishon edik. Ruslarning navbatdagi yordami Xitoylarga yetib kelguncha ozroq nafas olgandek bo'lib, fursatni g'animat bilib taqqa chekindik. Shunday qilib, biz safarga shunchalik yaqinlab qolgan bir paytda Jinshurin qaytadan bosh ko'tarib oldi. Tog'da o'nkir, Chilg'a, Qiya va kichik o'tganlarda buyruq kutib yotatdik. Xo'janiyaz Hoji bizlarning aramizda aylanib yurib so'zlaydi. Azmatlar, jangda erga bir navbat, yerga bir navbat degan gap bor. Biz Allohga va'da berganmiz. Ya g'alaba qilamiz, ya shahid bo'lamiz. Asla taslim bo'lish yo'q. Biz azobga bardoshlik berib, zafar quchganda shukr sajdasi qilib, shahidlik bedeliga Alloh rizosiga erishish uchun tog'larga chiqdik. O'rlik boshqalar elib bizga hadiya qilgudek arzon emas. Xo'janiyaz Hoji o'tkir ko'zlarini egiz cho'qqilariga soya tashlab turgan bulutlarga tikkanicha bir oz o'ylanib oldi. Bepayon yayloqlarga nazarini oldirib, o'zi va jasur yigitlarimiz bilan bu muqaddas va azim yurtimizni daftarni qilayotgan maynat axlatlarni supurib tozalayotgan shu kunni tasavvur qilayotgandek ko'rinadi. Meyqil kulib qo'yib, gapini davom qildi. Ko'rgansizlar u ruslarni, tunigimizga yordam qilmoqchi bo'lgan, mana endi dushmanlarimizga madad beryapti. Endi ularning hozirgi aloqatimizning jinoyatchi ekanligiga ishongansizlar. Xo'janiyaz Hojining chiroyiga bayonqi kulgisi qaytib keldi va yana so'zini davomlashtirdi. Qayg'urmanglar qarindoshlarim, xristian dunyosi burundan tortib bizni yo'q qilishning g'amida bo'lib keldi. Fursat topsalar islom diyori bo'lgan vatanimizni qo'lga kirgizish uchun ruslarni daydayiga soldi. Chunki xristianlar bartolarimizning ahli salaf urushlari jarayonida Turkiya va islom dunyosi qilgan yordamlarini unutib qolmadi. Vatanimizning shonli tarixi va madaniyati bor. Uning ustiga diyorimizning yer usti va yer osti boyliqlari nihoyat mo'l. Ya'ni ularning vatanimizga ko'z tikishi uchun minglab sababi bor. Lekin eng muhim sabab bizning musulmon bo'lganligimizdir. Chunki ruslar kommunizm sapsatisini tarqitish jarayonida musulmonlardan ko'rgandek qattiq qarshilikni hech kimdan ko'rmadi. Tog'larda mushaqqatli bir qancha oyni o'tkazdik. Bu jarayonda harbiy ta'lim, partizanlik hujum va pistirma qurib zarb berishlarni uzib qo'ymadik. Cho'ng hujumga tayyorlik qilgandan keyin Xo'janiyaz Hoji bizni chaqirtib, bir nechimizni maxfiy holda diyorimizning har qaysi yurtlariga berib, axborot egilib, dushmanning ahvolini kuzatib, ularning ojiz nuqtalarini tepib chiqishga buyurdi. Jangchilarning oldida menga sharaf o'rni taqidi va Mustafa Murod, sen bu ulug' qo'shinda doim boshqalarga ulgu bo'lgudek yaxshi jang qilding. Sana taqalgan bu o'rdan seni chin yurakdan taqdirlash va sana bo'lgan hurmatning faqatla bir qismi xolos. Siz berib tiz kelinglar. Jiq vaqtimiz qolmadi, dedi. Maxfiy holda taraf-tarafga taraldik. Osmonini qayg'uning qora bulutlari qoplab ketgan qumulda kishilar kichikkina gumonlar bilan darg'a esilatdi. Qashqarda bo'lsa, jasur o'g'lonlarni ko'rgili bo'lmaydi. Ba'zilar yoshirinib olgan, ba'zilar tog'da jang qilayotgan edi. Kimdir Xitoy hokimiga yantayoq bo'lib,
Rus mutaxassislarga yordam qilayotgandek ko'rinadi. Rəhim şəfqətinin niməligini bilməydigan diktatorlarning gündən günə küçəyotgan zulmü ostida haq-nahaqni ayırmaqmı təsliş ketgan edi. Ürümçide hamma ishlar astin-ustin bo'lib ketgandek turadi. Har yerda Xitoy va Rus tilidan boshqasi ko'rinmaydi. Shaytonning qo'shinlari odamning boshini qaydirib, ko'zlarini olachakman qilib, quloqlarini zing'ildatib o'tadi. Mushundaq u yerdan bu yerga, u shahardan bu shaharga o'tib, aylanib yurib, qumiliq qaytib keldim. Cho'lponning sho'rbishani yarimning izdirkini qo'yish uchun keldim. Qayerdasan ey janon? Qalbim azobda. İzdırap ichida hushimni topdi. O'zimni bosh qo'mondan maydonga taqilgan o'rnimga naloyiq his qilatdim. Dushman qo'lini solgancha g'adiyib minib yursa, vatan o'g'lonlarini qamchilab dumbillarini shalvaritib, turma yoki dar oldiga haydab olsa, o'rdinning nima hikmati bo'lsin? O'g'zimga bir narsa turib qolgandek qiladi. Jonni olg'udek achchiq haqiqat. Shu olim bilan yana cho'ponni izlab o'tdim. Bek qasrga bordim. Aslimlar jamgoyiga, zalim so'ygi, nozik ereshma, tatliq va'dalar qasri. Qasr ko'zimga xuddi ko'nalardan qolib qolgan asorat haqida ko'rinib ketdi. Hayvatlik tuyruklarini yillar upurtib o'tgandek, xirliq etib mukchayib o'tgandek turibdi. Hamma narsa qariydi. Kasal bo'ladi, ko'z yoshi va qayg'u-hasrat bilan uzitiladi. Cho'na cho'ponni ko'rdingmi? Udulimda qirib dumchiyib ketgan bir kampir turibdi. Beshini ko'tib, to'rilishib ketgan ko'zlari bilan men qarab, "Men bu yerda o'ltirg'ili bek uzun yillar bo'ldi. Bundaq bir ismni anglab boqmadim", dedi. Assiq taynib bir necha qadam mangandan keyin qo'riq bosgan alqinni ko'zlariga soya qilib turib, "Yoq yurtliq o'xshamamla?" deb so'radi. "Yo'q, men mush yerlik." Ko'zlariga yosh to'ldi. "Qaraganda tog'dan kelgan o'xshaylar, bolam. Mening 4 o'g'lim bor edi shu yerda. Bir ketgancha qaytib kelmadi. Birasinglar meni ularning qishig'iga opirib qo'ygan bo'lsanglar bo'ladi. Bu yerda tul qizlarim bilan kun ololmay qolyapmiz. Kuyo'g'illarimni qo'y bo'g'izlagandek bo'g'izlashdi. Bir muncha uşaq bolalar bilan qoldik. La'natdekkur Xitoylar, o'lgur uruslar." Ishg'ol ostidagi qumul ko'chalarini aylanishni davom qilyotdi. Tuyuqsiz bir ko'n birodarimni ko'rib qoldim. "Mansurdurg'a?" ixtiyorsiz ismini to'g'rilab soldim. Menga yaqin keldi. "Mustafa Murat, bu senmi?" Chin quchoqlashib ko'rishdik. Ondan qo'limdan tortib, bizni hech kim ko'rib qolmaydigan xoli bir yerga boshlab bordi. O'ltirib, paranglashib boshladik. "Senda xabarlar qandaqroq, Mansur?" Mansurdurg'a g'amkin o'xtatib qo'ydi va "İli Altay cho'chakdagi inqilobga qatnashgan qarindoshlarimiz vahshiylarcha qatl qilinyapti. Turumlariga so'linib qonliq bostirish va intiqomga duch kelyapti. Kucha va Oqsumga o'xshash. Istibdod har yerda hukm surmoqda. O'rislar g'arazlarni ishga oshirgan planlarni tuzishyapti. Ular egalgan mutaxassislar jang taktikasi, tijorat va tashviqot bilan cheklanib qolmay, yana ishlarida odam qiynash, qatl-om, islom va musulmonlarni qandoq yo'q qilishlarni tadqiq qilganlarmi bor ekan." Mansur Durg'uning ko'zlari yoshlandi. Isadat yig'lab ketdi. "Buningga Alloh rozi bo'lamdi?" Alam bilan aytdim. Albatta rozi bo'lmaydi. "Endi sen nimishqa bizni zulm va xorliq ichiga tashlab qo'ydi?" Alloh adildir, Mansur. "Lekin zulm ummatni qayg'u alam dengizga g'arq qilyapti. Shunda bo'lsa-mu Alloh adildir. Adolat degani mushu kofirlarning yo'q bo'lishi." Qo'llarimni mo'rsa qo'yib turib aytdim. Allohning yordamiga erishish uchun haqiqiy mo'minlardan bo'lishimiz kerakligimi adolatdir. Beshini lang'ishtib, "To'g'ri deysan. Aramizda dushmanga yordam qilayotgan munofiq xoinlar bor", dedi. "Ular ostonda." "To'g'ri. Aramizda hech ishga aralashmay tark dunyo bo'lib olganlarmi bor?" Pasif insonlar hamma millatda bor. "To'g'ri. İçimizde Allah'a kufrlik qilib, Moskvadan kelgan siyosiy yo'llar tarqatgan kommunizm sapsatisiga erishayotganlarmi bor taxi?" Mansur qon quyganda qizirib ketgan ko'zlari bilan menga labba-labba qarab qo'yib, "Aramizda yana shundoq go'zal ayollarmi borki, fazilatning nimaligini bilmaydigan." Mansurning so'zlari yuragimni mujidi. Qaraganda uning qalbi umidsizlik va iztirob ichida jon talashyotdi. Albuki ishlar uning degandek emas edi. Bizning xalqimiz sabrlik mujohidlardan bo'lib keldi. Taslim bo'lmadi. Xoin munofiqlar bo'lsa nihoyat oz bir qism edi.
Ularning ichida dushmandan qo'rqib, qiyin qistoqqa chidamay, mush yo'lga minib qolganlar bor. Az sondagi bir qism bo'lsa, pul-mol uchun mush yo'lga kelib qolganlar. Ayollarga kelsak, ayollardan bir qism jahil g'afillar bir-biridan uchun razillik ko'chalarda xorlandi yoki tahdid oldida sharaf o'limdan past hayotni a'lo bildi. Mening bu ishlar haqidagi tushuncham Mansur Durg'unnikiga o'xshamaydi. Men Mansurni burundan tartib taniyman. Uning bir oz mukammaliyatchi shoirona mijozi bor. Sahihul Buxoriyni yodqa biladi. Xiyol dunyosida doim tariximizdagi sha'ni shavkatli davrda yashaydi. Sharafli o'tmishimiz bilan xarzabulluq hozirimizni yarashtira olmag'achqa o'zining ruhiy dunyosida tanqonlik hosil qila olmay qoladi. Nimishqa amaliyotni o'z bitish qabul qilmaymiz? Kasalni e'tirof qilib saqaytishga chora izlamaymiz? Mansur g'azab bilan 5-chayqab. Kasalning alomatlari saqaytishga umid yo'qligiga dalolat qiladi. dedi. Amiz qanday qilamiz Mansur? O'limdan boshqa chora yo'q. Umo mayli, ammo qanday qilamiz? Nima demoqchi bo'lganini tushundi. Ko'zlari o'ynab ketdi. Yangi bir umid bayqagandek, burunqi fikrlarini tarqitib o'tib, yangi ko'z qarashlarini ifoda qilmoqchidek qiladi. O'limiz Mustafa, qahramonlar o'limiz. Qo'shliqdan uni chin quchoqladi. Hamda o gapimiz bir yerdan chiqqandi. Albatta. Aslida men taqqa chiqib sizlarga qo'shilishni o'ylab yuratdim. Tamommiz. Ulug' kuni yetib kelishga oz qoldi. Qumulning bulung quchoqlarini aylanishga boshladik. Kecha zulmat pardasini tortgan bo'lsa-mu, shahardagilarning ahvoli to'lin oydek ro'shan edi. Avam fuqaro jin sho'rining zulmidan, ruslarning hiyla mikrlaridan jah to'ygan edi. Qisqasi, xalq uchqunni ko'rsib portlashga tayyor turgan bomba o'xshab qolgan bo'lib, Xo'janiyaz hoji va azmatlarining tog'dan tushib inqilob belgiga o't yiqishini saqlab qolgan edi. Xo'shishib, mangayli deb turganda Mansur Durg'un so'rab qoldi. Cho'lponni so'ramaysan-ku? Kaplik qilib bilkin tutib oldim. Uning nerlikini bilamsan? Mansur achchiqqina kulimsirab qo'yib, "To'y qildi", dedi. Nima? Chaqchaqmi ya? Baq qasrni tashlab chiqib ketgandan keyin oilasi tarilib, odamlari jihad uchun taqqa chiqib ketishdi. Cho'lpon qattiq ruhiy zarba yegan bo'lib, to'xtamay yig'lab, varqirab, jarqirab yuradi. Lekin uning yig'lashlari, varqirashlari go'zal jamoliga hech qanday ta'sir yetkazmagan edi. Tushundingmi gapimni? Hech nima tushunmadim. Qumulga tunji qitim kelgan bir Xitoy qo'mondan uni ko'rib yoqtirib qopti. Bo'ldi. Bu masala mush yerda qolsin. Unutib ketgani yaxshi. Bu vaqtda jiq gap qilganning foydasi yo'q. Qalbimdagi shodlik quchqunlari o'chirilgandan keyin o'zimni xuddi bir yor libida tegi yovvoyi hayvonlar, yirtqich qushlar, qop-qora islar to'lib turgan bir avning libida turgandek his qildim. Xuddi kichik vaqtimda qara besib qolganda ko'rgan bir yomon tush qaytlangan edi. Bu chog'da dadam menga uxlashdan burun Oyatul Kursiyni o'qib, payg'ambar alayhissalomga 100 qatim durud o'qib ketishni o'rgatgan edi. Bu yomon tushning nima deb xayolimga kelib qolganligini bilmadim. Ah, Cho'lpon, sening keyingi ko'z yoshlaringga ishonaymi yoki boshdaga rad qilishlaringmi? Yoki vidolashishdan burun Xitoylar haqida ularni chilbirlarga o'xshatib qo'ygan so'zlaringmi? Soat qaysisiga ishonay? Qaraganda ochiq haqiqatga ishonishim kerakdek turdi. Tamommiz Mansur. Qumulning qayg'u bosgan zulmatli kecha osmoniga qarab, gapimni davom qildim. Tog'da kechini supsuzlik ko'rasan. Jangchilar o'qigan marshlardan yuraklaring o'ynab ketadi. Ko'k yuzga yulduzlarni ko'rish uchun qaraysan. Bir talla cho'lponni emas, millionlarcha yulduzning mangulik kulimsirashini ko'rasan. Tog'lar pek go'zal Mansur. Qumul shahri. Beşingdan ajab ko'p fojialar va ofatlar o'tdi. Xitoy ofitserining bek qiziq ega bo'lish yomon niyatini ko'pikka aylantirdim. O'limalar qo'zg'aldi, isyon portladi. Hamma odamning og'zida qumul edi. Qumul chidam g'ayrat, tik turishning simvoliga aylangan. Qumul demak g'urur va sharaf demak. Qumul demak iftixor demak edi. Qumulliklar bu esil shaharning farzandi bo'lganidan faxrlanishgan edi. Xuddi ajdodlarga o'xshash shaharlarmi mushundaq bir mezgil sha'ni shavkatib o'tkazsa, yana ba'zida Allohning koinotdagi eng qadrsiz narsasiga aylanib qoladi. Qumulning qo'zg'olondan keyingi tantanali kunlari uzoqqa bormadi. Qanliq intiqom quchirdi. Bek asri bo'lsa, o'q yomg'irlarining va g'azabning asosiy nishoni bo'lib qoldi.
Kichik beka va boshqa oila a'zolari qasrda edi. Cho'lponmi shu yerda turibdi. Ular qish tayyorliqlari kutib chiqib ketaydi deb turishiga Bovding ismli Xitoy harbiy amaldori qasrga bosib kirdi. Ammo yanada jiq askar yo'q edi. Bovding beliga islom qilishning sepini siqimdig'inicha kirib keldi. Kiribla gullikdagi qip-qizil atirgulni purab turgan latofatli qizni ko'rib, turgan yerda qetib qoldi. Cho'lpon Bovdingga ma'nilik tabassum bilan qarab turibdi. U tehi ig'iz ochmayla Cho'lpon kulimsirab turib, bizni elish uchun majburlashga bo'lmaydi. Men shijoatli asbatlarni yaxshi ko'raman, lekin rahimsiz jallodlardan nafratlanaman, dedi. Bovding uningga hayronlik bilan qarab qoldi. Bu gaplardan nima demoqchidir? Eng avval u kim? Jamoaning go'zalligiga shak yo'q. Uningga qaragan har kim maftun bo'lib qoladi. Lekin Bovding hech kimga ishonmaydi. Allohning butun maxluqotlaridan gumon qiladi. Hamma narsaga kuchini ishlatib, qo'pollab, zo'rlik bilan erishishga amroq edi. Askar emasmi? Uning ustiga qalbi uning tarafida. Ammo bu mag'lub musulmonlar Xitoylar bilan to'ylashni rad qildi va shuning uchun qo'zg'olon ko'tardi. Cho'lpon, agar meni majburlab olsang, aqlli saodatni tutolmaysan, dedi. Bovding uningga yaqinlashdi. To'g'rilab turgan Qur'onni tushirgan holda, Gapingizdan qaraganda birdan o'ltirib may ichishga yo'q demaydigandek qilasiz, dedi. Eski, nima deb yoqdigidekman, lekin odamlardan xijil bo'lyapman. Dedi Cho'lpon nozlanib, yuzi qizargan holda. Ularni sirtda saqlashga buyurayman. Cho'lpon chiroyini turishtirib, Voy xudoyim, shunchalar odam qarab tursa, hatto haq saqlayotganligini bilsa, ikki oshiq qandoqmi xo'shal bo'larsin? Yo'q, kessin, yiroq kessin. Qasrda men ilib ketmasam bo'lmaydigan odamlar bor. Mana men qasrning xonimi, oldingda paqlandek bo'yin egib turibdiman-ku mana. Bovding askarlarni darhol gazarmaga qaytib ketishga buyurdi. Ularni ketkizib tutla Cho'lponga qarab, Endi bo'lganda, go'zalligingiz aqlimni lol qildi, dedi. To'xta, sabr qilib tur. Azroq upa anglik surib, atir chechib, may yilib chiqay. Cho'lpon aldirab ichkari kirdi. Og'chayim, baq qizi, qarindoshlari va boshqa xizmatchilar sarosim ichida un-tinsiz o'ltirishdi. Qumul shahri tun qorong'usiga burkangan. Atrofda vahim hukm suratdi. Cho'lpon baq oilasiga qarab, qat'iylik bilan, Qaytishning paydi keldi. Xitoylarning qo'liga asir bo'lib tushib qolmaslik uchun darhol ketishdilar. Har qaysilaridan ayrilib, qilib qilishga chidamayman, lekin o'zlari bo'lsinmi ketib olishdilar. Men u Xitoy amaldarini qo'llab turman. Har qaysilari orqa eshikdan asta chiqib ketishdilar. Biz tayyor qilib qo'ygan harva orqa eshikning yerini saqlab turibdi. Chiqib tog' tarafga qarab me'asdilar. Qaytish yo'llarini qamal qilib olishgan bo'lishi mumkin. Ular bilan to'qinishib qilishdan saqlanishdilar. Chunki birisi bilan to'qinishib qilishsa, butun dushmanlarga burilib keladi-da, hayotlari yoki izzatlari xavfga uchraydi. Men har qaysilari uchun o'zimni qurbon qilishga tayyor. Vaqtni o'tkazmay darhol me'asdilar. Xitoy amaldori saqlayotdi. Men uningga may elib chiqay, tez qechishdilar, dedi. Hammaylan unsiz yosh to'kishga boshladi. Vedalashqach öksüp yig'lashdi. Cho'lpon kirpiklaridagi yosh qurimagan bo'lsa-mu, Xitoycha bir sariq naqshini g'ingshig'a chiqib keldi. Bu bir necha misra naqshini bir qari Xitoy xizmatkordan o'rganib olgan edi. May elib kelgan edi. Xitoy amaldoriga bir qadah may sundi. Bovding qadahga shubi bilan qarab qo'yib, qo'pollik bilan titrayotdi. Cho'lpon uning bu qilqidan biror ishini to'yib qolgan bo'lsa kerak, deb cho'chib ketdi va qo'rqqandan chiroyi titrab ketgan holda, "Nima bo'ldi?" dedi. Zahar silib etgan bo'lsam-chu. Cho'lpon teliqib qolg'uda qaqahlab kulib ketdi. Uningga mas'ulga nazarda qarab, Men ahil ichib beray. Bu qasr bino bo'lib, tek biror kishi zaharlanib o'lgan yo'q. Biz mayli er, mayli ayol bo'lsin, faqat qilich bilan ilishimiz, suiqasd bilan emas. Bovding uningga yaqinlashib quchoqlab oldi. Cho'lpon uni yenikkin ittiribdi va "Behchiq narsadan qo'rqib qoldim", dedi. Bovding Cho'lponning nima demoqchi bo'lganligini anqirib darhol, Meni afv qilgin, dedi. "Bek kechikdim." Haddingdan oshma. Cho'lpon Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmaydi. Lekin bizning muhabbat rishtimiz bog'langan edi-ku. Shak shubi so'ygin o'ltirdi. Mening ahvolim ehtiyotchan bo'lishga majbur qiladi.
Asabiylar nurg'un odamlarimizni o'ltirib etdi. Lekin men seni yaxshi ko'rib qoldim. Cho'lpon beshini tik tutib keskin aldı. Bugun kechasini ko'rgim yo'q. Dedi. Bog'dan ichida o'ylayotdi. Ajoyib ish. Bu qizning oltirang sochlarini tutib, tapınning ostiga ilib tasivitishga, nimani xohlasa shuni qildirishga kuchi yetadi. Lekin qalbi uningga bo'ysunmayotdi. Uning ajoyib go'zal jamoliga, qiliqlariga, o'tkir, ochiq-yo'riq so'zlarga ram bo'lib qolgan edi. Cho'lpon, men sana kuyib qoldim. Sen menga rozilik bermoqchi ketmayman, dedi. Uningga keyinni qilib turgan Cho'lpon Arqadan xoin o'qitishga bek ustozlar, bilaman. Lekin men hozir orom olish uchun xonamga chiqib ketaman. Güzel Melikam, deb yalvardi. Men Malika emas. Bichora kichik Malika qo'rqinchoq mushukka o'xshash taqqa qechib ketdi. Men amaliyotda bu qasr haramining g'o'jidori. Xohlasang meni bu qasrning xonimi deb bil. Beg va oilasini orqamda o'ynatatdim. Mening kimligimni endi bilgansan? Ular uzundan uzun paranglashdi. Taki Cho'lpon qasr aholisining qochib taqqa ulashganligiga ko'z yetgunga qadar. Uning plani amalga oshgan, bu qasr va aholisi uchun mas'uliyatini ado qilgan edi. Endi uning erkinlik chiqadigan vaqti kelgan edi. Cho'lponning atrofida yuz bergan tragediyalar, urush jarayonida izzat, qadr-qimmatning dafsanda bo'lishi, hokim mahkamasining yiqilib yana qayta tiklanishi, hokimlarning almishishi, safar va mag'lubiyatlarning vafosizligi, tashvishlik, piqonliq, yig'izorliq, bidar kechilar uni takli charchatgan edi. Bek ketdi, qaytib kelmedi. Mustafa ketdi, qaytib kelmedi. Öpçörüskü dünya hayvanatlar çepişip kişnişidigan, qarın yerib qan yalaydigan, zeminni bulg'aydigan hayvanatlar dünyası aylandi. Bütün bulardan qutulishni, yeniklashni arzu qiladi. Keyni qarabmi qo'ymasdan Malikaning hujrasiga, u hashamatlik, mamuq va tavardurlar bilan bezilgan ko'z qamashtirg'uchi hujraga kirib ketdi. Yasidaq karvatga o'zini tashlab yotdi va umitsizlik ichida o'qtardi. Tamda qizil, seriq sho'lular o'ynab turardi. O'zini giganat chaqlaydigan bog'dan eshik oldida bir lolma itdek kuchlanib turardi. Cho'lpon uning urush maydonlarida yurib, unutilib ketgan eski qo'llarini o'ynatgan edi. Kilsem bo'lamdi. Eshikni tezdan taqib et. Bog'dan ixtiyorsiz buyruqni bajarib keltirdi. Birdamdan keyin o'zining eshik oldida yolg'iz turganligini ko'rib, cho'chib ketdi. Hayosiz hisotlari quturdi. Eshikni ochib, buqadek ustli ichkari kirdi. Cho'lponning uning bilan kari bo'lmadi. Kilipli qo'lini tutgan edi, yenikkini ittirib etdi. Bugun kechasini ko'rgim yo'q. Nega bormadim sen? Bütün qasr sening ilkingda. Bu hujradan boshqa xohlagan bir xonaga kirib yotsang bo'ladi. Siz-chu? Cho'lpon o'yir turgan yeridan vaqirdi. Meni vaqtliq havoyi havasing uchun istaysan. Bog'dan nima deyishini bilolmay turib qoldi. Cho'lpon gapini davom qildi. Bo'ladi. Mening bilan to'y qilgan bo'lsa, amsa Xitoy uning cho'chib qaraganda gapini to'xtatib oldi. Nima qilay? dinimga kirsin. Diningiz nima? Musulmonlik. Lekin men degan kommunist. Dinlardan nafrat qilaman. Men mu o'z yaratquchisiga ishonmaganlardan nafrat qilaman. Sen qo'mondonning oldida xuddi namozda turgandek adab bilan, hurmat bilan qo'l qo'shtirib tursan. Lekin nima deb seni yaratgan zotga itoat qarzini ado qilishdan bosh tortsa? Bog'dan kelangsiz bedenini yenidagi o'ringa tashlab o'tirib javob berdi. Men yaratquchini bilmayman. Bilishing kerak. Merkezden mening bu mutassib qarashlarga ishonganligimni o'qib qolsa, jinim omon qolmaydi. Maxfiy bo'lishini umid qilsan deyli. Shundoq. Ma'qul. Deganingdek bo'lsin. Maxfiy tut. Amsi kelama. Nima? Ayxotuluğumuzni boshlaylik. Murosimlar bor tehi. Deyishing kerak bo'lgan ba'zi kalimalar bor. Tushunishing lozim bo'lgan oddiy qoidalar bor. Bog'dan siqilishga boshladi va Cho'lponning qochish o'rnatamdikan deb o'ylab qoldi. Shunga talablarini ko'paytirib, uning xiyoliga kelib qolgan ishlarni qilishga majburlayotgandek tuyuldi. Nimaga buncha avvar bo'ldi? Qandoqsiga hozirg'iz chididi? Oxiri ichi pushib. Seni bir qo'yni so'ragandek qarorgohimga so'rab olib, xalqimni qilishga kuchim yetadi, dedi. Qilalaysan. Dedi Cho'lpon mansitmagandek mo'risini qirqib qo'yib va bir oz arsaldilikdan keyin davom qildi. Kuching yetadi. Lekin o'chaqda sen muhabbat sharobini ichkizadigan ayolni topolmaysan.
Xuddi shu qo'yga o'xshash bir vaqt mazalik tamoqqa aylanaman. Bir ayolning teni bilan bir qo'yning teni orasida qanchalik farq borligi sana ayon. Baldın sızlanıp o'ltirib qoldi. Acayip ayol ekansan. Ben bu şehirde yüzlerce adamga ölüm cezası verdim. Eğer ayol demey öz kolum bilen öldürdüm. Lekin sana hiç iş kılalmayatımen. Bunun özüm hayran buluyatımen. Xo'shallarlik ish. Dedi Çolpan külümsirep durup. Nemişka? Chunki sen yirtqich hayvondan tadrijiy holda insonga o'zgaryapsan. Tilimni yig! Deb vaqirdi. Qotillar va zolimlar inson emas. Sening o'tmishing yo'l to'sar qaroqchilardan farqsiz. Men jasur erkak bo'lishingni umid qilaman. Erkak. Erkak kelimasining ma'nosini bilamsan? Baldınның nazarida erkek degan saqal burutluq, jang qilib safar quchadigan, xohlagan narsaga ega bo'la oladigan, boshqalarni o'ldirib, urib so'qib, g'animatlarga ega bo'ladigan, boshliqlari va raislari tug'ilgan shuarga tug'iladigan, qaysidan qaysi irqqa tava bo'lishidan qat'iy nazar ayollar bilan ko'ngil xo'sh qiladigan bir maxluq. Bu ayolning bular bilan nima ishkina? Albatta, dedi Çolpan onun bir qadah mesunib yaqinlashqach. erkak bilan hayvonning orasida farq bor. Kişilerin hepsi benim kimligimni bilidi o. Bu odamlarning bir qismi sendan qattiq qo'rqadi. Yana bir qismi sening qo'l ostidagi askarlar. Shunga sen ulardan faqat ko'nglini xush qilgan gaplarni anglab tursan. Baldın Çolpanның mo'rilarini qattiq siqib turib. Meni nima qil deysan? Misolimizning prinsiplarga uyg'un bo'lishini umid qilaman. Lekin kuchliklar ojizlarni yengib olgandan keyin belgilab qo'ygan xato prinsiplar bo'yicha emas. Seni yaxshi ko'raman, Çolpan. Allohdan boshqa iloh yo'q. Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning elchisi deb shahodat keltirishing lozim. Bo'lmasa to'ylasha olmaymiz. Seni yaxshi ko'rganim uchun nima qilsang shuni qilaman. Kelima shahodatni ayt. Baldın kelime shahodatni aytdi. Çolpan Askarlaringni odam o'ldirishdan to'sishing lozim. deb qo'shib qo'ydi. Ma'qul. Deganingdek bo'lsin. Bilaman, qo'rsqinlar ochdi, yerib ketdinglar. Amonliqlarni va ayollarni orzulaysizlar. Agar bularga erishishni xohlasanglar, adolat bilan hukm qilishinglar kerak. Qalbinglar talon-taroj va vahshiylikning bahonasi bo'lolmaydi. Qattiqqo'llik va vahshiylik o'chmanlikka yo'l ochadi. Saodatning puruqini puriyolmaysizlar. Sözlerini yoqtirib qoldim. Dedi Baldın. Әмісә, маны әмді hürmetki ərzügidek biri buldum. Sarayga yaqin yerdə Molla Abdurrazaq ismli bir ölüma var. Berib onu bu yerga başlap gel. Onun huzurida shahodat etqin. Hikoyamizni o'qib qo'ysin. Baldın o'ng'aysizlik his qilib, nima qilarini bilolmagandek bu yoqqa qarashga boshladi. Uni ko'rgan Çolpan o'rnidan chachrab turib, qora choyshabni elib kuchsiz artdi va Sal saqlab tur. Hozir uni boshlab kelman. Qochib endigichi bo'lma. dedi Baldın uyqusidan uyg'ongandek cho'chib. Agar shunday qiladigan bo'lsam, butun shaharni qon ko'liga aylantirib o'taman. Çolpan uningga ranjigandek qarab qo'ydi. Og'zini yumib, jim o'tir. Haqiqat aslida talash tortishsiz darajada ro'shan va keskindir. Lekin nafsoniy istaklarga g'arq bo'lib ketish insonlarga haqni botil, botilni bo'lsa haq qilib ko'rsatadi. Qasr palvonlaridan biri bo'lishimga qaramay, qalbim nihoyat nozik, hissiyatchan biri edim. Kichikgina yomonlikmi ko'nglimni og'ritib, g'azab uchqunlarini chachirata olaydi. Masxara qilinib qoldimmi? Bo'ldi. Bu g'azab uchqun bitib qolmasdan butun vujudimni lavildab yondirib o'tadi. Möhrt kelsa, tunugun texmini so'yilganligini aytgan, uningdan burun bo'lsa, menga masxarlik baqirgan u go'zal qizmi mustasno emas edi. Yuz bergan fojialar uning maydonini o'zgartirdi. Acaba ko'z qarashini o'zgartiradigan narsa his tuyg'ularini o'zgartganmidi? Rostini aytsam, bilmaydim. Dunyo ostin ustin bo'lib ketgan edi. Qumulda hech ish o'z yo'lida yurmaydi. Xitoylar qizlarimiz bilan to'y qilishni tamoman yo'lliq va qonunliq deb qarashatdi. Dalillari shu qadar bema'ni ediki, butun insonlar qarindosh emish. Din degan ularcha ilohlarning ishi emish. Ular atalmış insoniy qarindoshlik o'rnatadi. Ular bizni mag'lub qildi emasmi?
Qizlarimizni mal padalarını algandek sür to'qay qilib olmay, qonunlarning soyasida elishi ularcha bizga qilingan iltifatmish. Halbuki biz Turkistonliklarning qarshi bo'lganda, ularning bu qilganlari to'limi haddidan oshgan zulm edi. Agar Xitoylar Allohning hukmini davomli ko'zga ilmaversa, bizni adoqqicha elishib, jon berish kutib turardi. Ming afsus. Jang oxiri bizning mag'lubiyatimiz bilan oxirlashdi. Xitoy qo'mondan Begni qattiq zindondan elib olgan bo'lsa-mu, ba'zi odamlar bilan ko'rishishga yo'l qo'yatdi. Sababi kelganlarning amal qilib Begni to'yga ko'ndirishini umid qilardi. Beg bo'lsa zindondagi kunlarini etkabda o'ltirib, namoz o'qish va tafakkur qilish bilan o'tkazatdi. Falakning tajliq qasrdan qafasga tushilishi, buyruq qilg'uchidan buyruq olg'uchiga aylanib qolishi Bekka alam qilatdi. Onun ustiga buyruqlarni kimda olatdi? Allohni va Rasulini tonimaydigan bir qari kafirdan. Agar mendan mag'lub bo'lgan hukmdorlarning holi haqida so'rasangiz, ularning ko'zlaridan osonlikcha yosh chiqmaydi, balki dardini qalblari ko'mitadi. Bu dard qayg'u qalbida texim kuchayib, o't elib yenib, lavuldab yalqinlashga boshlaydi. Begning yoniga borganimda ko'z oldimdagi manzaradan butun vujudimga titrak olishib ketgan edi. Nima gaplar Mustafa? O'zlar bo'lmaslar, biz hech nima ekanmiz bugun. Bundaq dema Mustafa. Sizlar degan azamatlar, bumi Allohning hikmati. Shu azamatlar o'zlarini aralarida ko'rishni xohlaydi ekan, xo'jam. Qandoq? Menga hayronlik va taajjub bilan qarab qoldi. Menga Xo'janiyaz aka shundoq dedi, dedim. Nima dedi? Beg zindondan chiqish kerak, dedi. Beg hasratli kulib qo'ydi. Ostini qamallab, qanti bo'g'ishlangan lachin misoli ko'zlarini bo'shliqqa tikib qarab qoldi. Mushtini bir igiz ko'tarib o'tib, alam bilan. Qo'limda zindonning ochiqchi yo'q-da, dedi. Tomlari kesakdan begin. Beg yana achchiq kulib ketdi. Yolg'iz janimga qandoq o'ray bu tomlarni? Xo'janiyaz hoji o'zlariga zindonning ishkini ochadigan ochiqchi yoki tomlarni o'raydigan kuch-quvvatlari bo'lmasa, qanotlarida ko'tarib sirtqa olib chiqadigan aqllari borligini aytib qo'yishini topilgan edi, dedim. Beg birdan o'ylanib turib qoldi. Ondan men qarab, "Bo'ladi. Sen berib Xo'janiyaz hojiga beg aytadigan bo'ldi deb yetkazgin", dedi. Beg rostchil odam edi. Hech qachon meni aldab qo'ymaydi. Shunga oldirab tinib sirtqa chapdim va xabar etish uchun Xo'janiyaz hojini izlab yurib ketdim. Bir ozdan keyin uni shahar sirtidan topdim. Yenidagi bir to'p kishilarning ba'zilari namoz o'qib, ba'zilari qiroat qilib, yana ba'zilari paranglashib o'tirardi. Mening yetkazgan xush xabarimdan ko'pchilik jallanib ketishdi. Xo'janiyaz hojining qarashlari keskinlashdi, ammo andishik to'lgan edi. Qo'llarini havoga ko'tarib past ovozda, "Bizni mag'firat qilgin Allohim, bizga nusrat ato qilgin", dedi. Ondan jamoatga burilib, hayot tajribalarini so'zlab berishga boshladi. "Bunda xatarlik va cho'ng voqealarda tartibsizlik bilan ishni hal qilg'ili bo'lmaydi. Qo'lma-qo'l mo'rini mo'riga terib tirishish va Raulus plan bilanla hal qilg'ili bo'ladi. Sulh salo bilan qat'iy ishimiz bo'lmasligi lozim. Chunki g'oliblar hech qachon mag'lublarga madh qilgan emas. Barcha past va arzimas ishlarni yengilganlarning qatanga ortidi. Ma'sum xalqimiz Turkiston xalqi ikki do'zaxning o'tirisida qisilib qoldi. U yoqda Qizil Rossiya, bu yoqda nejis Xitoy. To'rt atrofimiz zaharlik neshamshar, miltiq, zambilbirik, o't yolqinlari, fitna fasod bilan qo'rshalgan. Buni qilayotganlarga buyruq Iroqlardan keladi. Men dunyodagi xristian missionerlarni obdan beraman. Ular biz ajizlashgan hamon fursatdan foydalanib ustimizga tashlandi. Milliy fojialarni keltirib chiqardi. Ular bizni islomdan chiqarish uchun vasita o'tirmaydi. Tushundinglarmi? Shunga ular askar va saqchilarga qizlarimizni o'zlari bilan to'y qilishga zo'rlash buyrug'i beryapti. Ularning niyati ayollarga ega bo'lish emas, bizni tamoman yo'q qilish. Bor kuchi bilan aramizga yova ko'z qarashlarni terish. Ular bizning e'tiqod, urf-odat va an'analarimizni dafsanda qilmoqchi. Birdan bir chiqish yo'limiz qo'limizdagi Qur'on Karimga hech qachon adashmaydigan yagona yo'l ko'rsatkichimizga ergashish. Uning atrofiga uyushish va o'zaro mahkam yopishishdir. Tushunishlikmi?
Mana bular bizning asrlardan beri mustaqillik va hurligimizni saqlayishimizdagi birdan-bir sababdir. Zindondan qilingan bek oqibatining o'lim ekanligini bilardi. Biz o'lim degan so'zni og'zimizdan bek osonla chiqaramiz yoki qalbimizda ozroq qo'rqinch, tinimizda shirkinish his qilmayli yozamiz. Bek o'limning bo'sog'isiga kelib qoldi. Halbuki o'limni kutib olish uncha oson emas. Kishi o'lgan chaqda amalga oshira olmagan shirin xayollarini tashlab ketadi. Ba'zilar tehi so'lishga ulgurmagan, hayoti kuchga to'lgan yoshlik bahori bilan vidolashadi. İnsan o'layotgan chaqda ubarsiz bolasining ko'zlaridagi eng go'zal qasidalarni o'qiydi. O'zi yaxshi ko'radigan kishilarga qaraydi. Ondan o'zining endi his tuyg'udan asar bo'lmagan bir qorong'u ko'rib ketib qolganligi va u yerda minglarcha yillab bichoralar yetib qolishi mumkinligini tasavvur qiladi. Atrofda dunyoni larzaga soladigan voqealar yuz bersimi, o'lik buningga qatnasha olmaydi. Balalar sho'x kulishidi. Mahbubalar tabassum qilishidi. Bog'chilar g'azonga to'ladi, tog'utlar yurt vatanlariga besib kirishib, ishg'ol qiladi, talon-taroj qiladi va musulmon qizlarni to'y qilishga zo'rlab, so'rab mangadi. Lekin u bek yetti ketman to'pining ostida chirg'an ko'takka o'xshash yotqoladi. O'lim dahshatli emasmikan? Bek Xitoy ofiseriga jiddiy maktub yozdi. Xatida uni ranjitganligi uchun kechirim so'radi. Masala haqida qanday qilsa yaxshi va foydali natija chiqadigan yo'sinda qayta o'ylanadiganligiga va'da berdi va uning bilan ko'rish talabini o'ttirib qo'ydi. Xitoy ofitser kulimsirab ko'zlarini yumdi. Bekning go'zal qizini, to'y kechisini va o'zini mas qiladigan xushallikni xayol qilyotdi. Bu vaqtda u o'zini nihoyat qudratlikdek, hech kim o'ziga osiylik qilishga jur'at qila olmaydigandek his qilmoqda edi. Bu doim har qanday kuchli holatni yumshatadigan tuyg'u bo'lib, bu daqiqalarda u g'ilpal qilib o'tib ketadigan bo'lsa-mu, insoniyatga ich og'ritish va shafqat nazari bilan qarab qoladi. Bu shafqat qudrat, ustunlik va mag'rurlikning aksi bo'lgan shafqatdir. Ondan ofitser: "Bekni o'zimga aytinglar, qani anglab boqayli, nim demoqchi ekan?" dedi. Bek kelib o'tib o'yib qotgan edi. "Suyingin ey bek, qayg'urma. Qo'llaringdagi zanjirlik shallar yoki atrofingni qurshab turgan o'zi past, ammo xo'rga ustun Xitoylar sana hech qanday xavf elib kelmaydi. Shatlan ey bek. Ko'zlaringni yumib ol. Yumib olsang seni cho'kirib ahmoqlarni ulug'laydigan chakinliqlarni va kibrli qarashlarni ko'rmaysan. Har qadamingni diqqat bilan ol. Quloqlaringni yopirib ol. Yopirib olsang pastkashlarning biljildoshlarini anglamaysan. Xayrli sahar ofser." "Merhaba bek janoblari." Bek nihoyat tamkinonda o'tiradi. Xitoy ofitser zaldagi odamlarni chiqib ketishga buyurdi. Ikkisi xoli qilgan chaqda bek bo'sh ovozda: "Bundoq bir ishni zo'rlik bilan hal qilib bo'lmaydi", dedi. Xitoy ofitser: "Meni siz shunday qilishga majburladingiz. Qizingiz bilan o'ynashimga unamadingiz emasmi?" "O'tir do'stim, bu ishni chiroyli hal qilishning yo'li bor." "Qanday yo'l deysiz?" "Mening bir o'yim bor." "Xo'sh." Bek o'z fikrini o'ttirib qo'ydi. Bu fikr Bekning qo'yib berishini cho'rida etdi. Shunday bo'lganda Bek shariat ulamolarini yig'ib, bu vaqtda muzokaralashish va qadimiy kitoblardan dalil aqtirish orqali bundoq nikohni mubah qiladigan fatvoni izlaydi. Agar u ulamolarning imzosi qo'yilib, muhr bosilgan mushundaq bir fatvo chiqarg'iza olsa, masala hal bo'ladi. Tinchlik o'rnab, hammaydan baxt saodat kuchmatdi. Xitoy ofitser meyqid kulib, qo'lidagi qadahni o'ynatib turib pichirdi. "Qarasam, biz borgan sari yiqilishyapmiz. Oramizdagi hang kichiklayotdi. Ishonsangiz, sizning beklik martabangizni saqlab qola olmayman. Buningga kuchim yetadi, tepim o'tadi." Ondan Xitoy ofitser qaqahlab kulib ketdi. Bek sel tinchirkangan holda: "Qaraganda da xush bo'lganda qilsiz", dedi. "Beklar xushomman degan. Her qatim bek qizining quchqinda turganligini, uning menga umoq budruq bolalarni tug'ib berdiganligini tasavvur qilsam, shodlikdan xudimni yo'qday deb qolaman. Endi biz baxtli bir oila bo'lamiz. Bundan keyin aramizda yengichi yoki yengilguchi mavjud emas." Bu insonparvarlik va qarindoshlik to'g'ri o'rnab olgan ahmoq nejislarning o'zining qilmishlarini yushirgan tasabbusidir xolos. "Qarg'ish tekkur. Qizim sening quchqinga ha, tushakabsan.
Yergingenimden kusutay deb qoldim. Bechora qizim agar mushu hayvonning panjalari orasiga tushib qolsa, nima bo'lib ketar? Shu nozikkina mushu maxluqning tetqisiz gaplarini anglab o'tirarmi? Mushu yiritqich bilan o'tirib qopamdi. Qanday mumkin bo'lsin? İnsan degan go'sht, qon, badan, rangdan iborat emas. İnsan degan tafakkur qiluvchidir, e'tiqod egasidir. Bir kishi ishinib ulug'laydigan narsalar mening u kishini qadrlab yaxshi ko'rish yoki nafratni o'ch ko'rishimni belgilaydigan o'lchamdir. Chunki fikr go'sht va sumakka sevgi, qimmat va ulug'lar ma'nolar baxsh etadi. Fikr yalamaç haykal misoli badanni yo'gaydi, ong libosi kiydiradi. Uni kishiga yoqadigan tabassum va ko'ngil suv ichgan suhbatga qodir qiladi. Qisqasi, fikr badanni inson qiladi. Bek xayol dunyosida o'z-o'ziga shu so'zlarni qilayotganida Xitoy ofitser so'rab qoldi. Bek janoblari, sizcha Xitoylar bilan Turkistonliklarning farqi bormi? Osmon zamin farqi bor. Ofitser buni anglab cho'chgunicha darhol burilib qarab, farqi nima? dedi. Xitoylar g'olib. Xitoy ofitser qaqaqahlab kulib tashladi. Buni kim bilmaydi? Biz har doim g'alaba qilamiz. Uzun va shonli tariximiz zafarlar bilan to'lgan. Apyun urushni olganiga nimdiguluk? Dedi Bek. Xitoy ofiserining chiroyi o'zgarib ketdi. Ondan o'zini azroq o'ngshib olib, Mustamlika bizning milliy xarakterimizni yo'q qilib o'tolmadi, dedi. Birdan sukutdan keyin yana mundoq deb qo'shib qo'ydi. Bilsangiz kerak, olimlar bizni ustun xususiyatlarga boy millat deb qaraydi. Qandaqsiga? Xitoy ofitser Bek tarafga burilib, astoydillik bilan tushuntirishga boshladi. Irsiyat olimlarining bayqishicha, agar bir Xitoy boshqa bir millatdan, masalan, Yevropalik bir ayol bilan to'y qilsa, tug'ilgan bolalari Xitoyga mos aloyiqlarga ega tug'ilarmish. Buning sababi Xitoylarning genlarining nihoyat kuchli ekanligidanmish. Bundaq saviyasiz mamadonlikdan bezgan Bek Xitoy ofitserga gen degani nima ekan? deb savol qo'ydi. Tamay, bilmayman, taqsir. Ashundaq deyishir ekan bu. Voy Xudoyim, endi sen qizlaringlar va bolalaringlarni nima ishga sotgan bo'lg'aytinglar? O degan afat va yo'qsizlik vaqtlari edi. Menga u qarkunlarni eslatmang. Xitoy ofiserining abdibirdan qaradab ketdi. Nursiz talatida ochiq alamning izlari ochiq oshkora ko'rinishga boshladi. Birdan qetib qolgandek turgandan keyin chabdas qadamlar bilan kichik qaznaqqa kirib ketdi. Ayol o'tmay bir shisha aroqni ko'tarib chiqib, talvalarcha ichishga va o'zini qachotlab, bosh oxiri yo'q, g'azab aralash vaqirashga boshladi. Uni yillarcha izladim. Nima deysiz? Singlimni urushda yo'qolib ketganmidi? Uni Apyon urushi mezgilida bulab ketishdi. Ba'zi bo'lmug'urlar, ahmoqlar onamning bizni to'yg'izish uchun singlimni sekayotganligini jo'ylab yurishdi. Lekin men ishonmayman. Yolg'on, hammasi yolg'on. Bek o'rnidan dastur. Qayg'urmang, ofitser. O'rmonlar bilan ko'rishgandan keyin sizni xush qilgan xabar elib kelaman. Endi chiqib ketsam bo'ladimi? dedi. Xitoy ofiserining yuziga qon yugurdi. Qadahni siqimdab turib, Azod bo'ldingiz, bek janoblari. Chiqib kelsangiz bo'ladi. To'y kechasida toza ichimiz, naqshi yetib usul o'ynaymiz. Ayollar bilan ko'nglimizni ochamiz. Qani qarab boqaylik, qaysi millatning sifatlari g'olib keldikin. Mashriqda va mag'ribda urush qildim, doim yengib keldim. Ün degan arzimas bir narsa. U haqda ko'p o'ylanib boqmadim. Shunga ancha qo'rqib ketmayman. Men qitimlab o'limga da'vo berib yongandiman. Mana yanada g'alb quchib oldingizda turibman. Qumol mening ilkimga o'tdi. Bütün xushalliqim g'olibiyatimning fayzini surishdir. Uningdan boshqasi bir tiyin. Sizlar jannat, jahannam haqida bak deb o'ylab ketgansizlar. Chunki bular haqiqat. Qandoq deysiz? Alaylik, siz hozir diq to'lgan qadahni tutib turyapsiz. Xo'sh, sizning bu qadahdan olgan zavqingiz, topgan huzuringiz nerede? Zavq va huzur? Zavq va huzur nerede? Bular moddiy bir narsa bo'lmasa, bu haqda Markes ingliz va Leninlarning kitoblarida biror narsa o'qimadim. Zavq va huzur haqida hech nima yozmabdi. Chunki modda emas bular. Lekin uni his qilasiz. Shundoq bo'lmasa hech nima qilay? Demak, u mavjud. Albatta, shubhasiz. Shu huzurni tutib baqdingizmi? Sizmi, menmi uni tutolmaymiz. Bu mumkin emas. Bek pichirlagandek past ovozda. Zavq va huzurning eng ulug'i Allohning jannatidadir. Ofitser, biz undan harob sharafsiz bahramnimiz.
Beg tutqun qilingan vaqtdagidan butunlay farqli bir kayfiyat bilan qaytib keldi. Chiroyida Beglikdan asar ko'rinmaydi. Kimxob to'llarga o'rangan qo'g'duvchilari atrofni qo'rshigan qasr darvozalari uning sharqiga dog'dam ichilgan yurt atyonlari ziyorat kelishga boshlagan edi. Xizmatkorlarning kiyimlari bir-biridan esil, ko'z qamashtiradi. Lekin begimiz dili sunuq, perişan oldi edi. Bir chog'da men tarafga sal yangishib turib, Mustafa, sence beg bo'lish degan nima deganlik? deb so'radi. Sualning tagiga yetolmay nima deyishimni bilolmadim. Tilim bog'lanib qolgandek. Og'zimdan bir og'iz gapni chiqmayotdi. Gap qilsang-chi, hay ahmoq, dedi u zarda bilan. Kekeshlab turib javob berdim. Itoat o'zlariga. Atroflarda shuncha ko'p xizmatkor parvona. Tilim kalvalishib boribdi. Beg ochiq kulib qo'ydi. Ondan beg deganing o'z-o'zidan rozi bo'lgan har insondir. men sukut bilan saqlab turibdim. Gapiga afsuslangan ravishda davom qildi. Ammo mening hurlikim qani? Dushman bizning tuproqlarimizni fasodchilikqa to'ldirib, sharafimizni dastlab chaylab olsa, men qandoqmi o'zimdan rozi bo'la olmayman? Uning ustiga sharafimizni patqoqqa milab, bir tiyinga oluvsiz qilib etdik. Ey Mustafa, dinimiz shon sharafimizdir. Men o'zimdan qandoqmi rozi bo'lay? Ondan uduldagi aran ko'z yetkidek yiroq tog' cho'qqalarini ishorat qildi. Shu ko'rinayotgan tog' cho'qqalarda qahramon podsholar yashaydi. Dushman ularni qahr g'azabga qo'ya olmadi. Ayollarga qo'l so'zolmadi. Ular qo'y o'chkinlarini sevib ichib, yo'midan yeb egirib, xotirjam holda Allohga ibodat qilib yashaydi. Ular Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmaydi. Mana shular toji yo'q shahlar, taxti yo'q sultonlardir. Menmi shunday bo'lishni orzu qilaman, ey Mustafa. Ular sizning fuqarolaringizdir degan. Qul deganning fuqarosi bo'lmaydi, Mustafa. Qullar bo'yinturuq va xorliqdan boshqa bilmaydi. Beg qasrga nihoyat perişan oldi kirib keldi. Bola chaqalari atrofiga o'lashdi. Undan keyin o'limalar va har soha yurt cho'nglari top-top bo'lib uning ziyoratiga keldi. Shu kuni kechda unutilmas tarixiy yig'ilish o'tkazildi. Ishtirokchilarning ichida Xo'janiyaz hojim bor edi. Cho'nglarning boshlari g'am qayg'u, iztirobdan sanglab ketgan edi. Beg, Azbatlar, ner yiqilgan bo'lsak, shu yerdan dast turishimiz kerak. Qanday qilib? Beg Xo'janiyaz hojining bu savoliga javoban mundoq dedi. Beglik, ulug'liq to'llarimizni silib yilqi pada boqadigan cho'pon xotimizga qaytamiz. Ondan urushni qaytadan boshlaymiz. Bu yo'lda o'lsak, biz uchun sharaf. Hayot qolsak, ana shu chog'da xalqqa o'zimizni beg deyalaymiz. Mag'lub bo'luvchining beg tugul, poshshoq bo'lishi to'g'ri emas. Mag'lublarning odam boshqarishi masxara xolos. Biz o'zimizni beg deb yurimiz. Bir kofir Xitoy bizga jo'ruqchilik qiladi. Buning o'zi bechorlik va yaramazlik bo'lmay nima? Xo'janiyaz hoji qasrni qoplab olgan umidsizlik tumanlarini tarqitib etmoqchi bo'lib yuqori ovozda. Bek janoblari, oqsoqollar, Xitoy ofiserining talabiga qo'shilishimiz lozim. E'tirozlar ko'tarilishga boshladi. Lekin beg temkin kulimsirab turib, men Xo'janiyazning fikriga qo'shilaman. Qaval Xitoy suyunli qizi bilan uylanadi. To'y murosimi bu qasrda o'tkaziladi. Mushunda qilish orqali Qumul xalqining aziz jonlarini qutqizamiz. Qumulning hech kimni saq qo'ymaydigan qushxonaga aylanib ketishining oldini olamiz. O'limalardan biri nido qildi. Alloh o'zing bor. Beg qaytirib, Alloh biz bilan billa. Bizni hargiz xor qilmaydi, dedi. Biz shariatni oyoq osti qilib olsak, Alloh qandoq bizni xor qilmasin? Fikrlashlar, kusurlashlar avj oldi. Yig'in ahli past ovozda talash tortishga tushgan edi. Birdan Begning, birdan Xo'janiyaz hojining yana qator etdi. Ularning og'izlari midirlab, qo'llarining ishorat qilgani, ko'zlarining hayronlik va hushyorlik bilan goh qisilib, goh baqirab ketganilar ko'rinadi. Әтсе Xitoy ofiseriga bir maktub elib bordim. Maktubda Begning o'z qizini Xitoyga berishga rozi bo'lganligi, to'y marosimining Beg qasrida o'tkazilganligi yozilgan edi. Ziyofatga butun cho'ng-kichik Xitoy boshliq va qo'mondonlar taklif qilingan edi. Xitoy ofitser xabarni ko'rib, xushalligidan qo'lini yo'qtay dedi. Diniy to'solqlar bo'silgan edi. Qumul xalqining noroziligi va g'azabi amdilikda Beg va ulamolarga to'g'rilandi. Kichik qo'zg'olonchi jamoatlarmi shakllanib ulgurdi.
Ba'zi jamoatlar ulamolarning fatvosi Begning taslimiyatiga norozilikni ochiq-oshkor ifoda qilishga boshladi. Xitoy askarlari ularni qurol kuchi bilan to'sib qolmoqchi bo'lishdi. Lekin begimizning sharti bo'yicha murosimni sog'-salomat tugatib olguncha yerliklardan hech kimga ziyon zahmat yetmasligi kerak edi. Ish o'ssa, xalqmi amal yo'q qabul qiladi. Bosh egatdi. Oxiri to'plangan olomon har xil va'dalar bilan tarqatildi. U kecha qumulni qoplagan zulmat va bu bo'lg'uliqlar g'ururliq erkaklarga har kelyotdi. Dal shu zulmatli kechida qasrda ajoyib bir voqea yuz berdi. Begning qizi dadasining yoniga kelib, Onunğa tegmeymen dada, qandaqmı sizlarga itaat qilish bedeliga Allohga osiylik qilay. Alloh mendimmi va sizlardimmi azizdir. dedi. Allah o'zlarining mushunday qilishlarini xohlaydi qizim. Alloh faqat xayrli ishlarni xohlaydi. Xayrlik ishlab o'ylaganimizning xayrlik bo'lishini kutamiz. Qiz esa degenicha, Senden ada juda boldum, qaysırdimmi ada juda boldum, meni ketgil qo'y. dedi. Beg qizining oltindek sarı sochlarini silab turib, Chilbörlarning orasidan qandoq chiqib keturlar? dedi. Qiz o'zini ichkirki uyga otdi. Kishining qalbini laxt-laxt qilib yig'layotdi. O'zi bir kichik hujraga bikinib olgan bo'lib, onasining Ishni ochqin qizim deb yolvurishlariga parvo qilmaydi. Ana ansirab eshik yo'chqidan maarlagan edi. Qizining qo'lida xanjar tutib, Allohga iltijo qilayotgandek osmon qaravotganligini ko'rib qoldi va darhol qizining dadasiga xabar qildi. Dada eshikni bar kuchi bilan ittirib boshladi. Xanjar qizning ko'ksiga petishdan burun uni to'xtatib olishga ulgurdi. Xitoy ofitser boshchiligidagi harbiy orkestr, o't purgaydigan serikchilar va Xitoycha usul o'ynaydigan san'atchilardan shakllangan bir to'p Xitoy yetib keldi. Albuki bechora qumul xalqi shaharning qalbidan bargan sari yiroqlashyotdi. Yolg'iz daraxtlarning daldallarida, eriq o'stan bo'ylarida Allohga yalvorib sajda qilib duo qilishyotdi. Ba'zi so'pilar ko'ni mazar g'ojamlarda, texnik chiroqlari sundirilib o'chirilishga ulgurmagan qadimiy masjid xonaqolarida soqollarini ko'z yoshlari bilan yuvayotdi. Baq qasrini bundaq baxsaodatli holda ko'rish meni hayron qoldirdi. Begning tog'dan keladigan bir jamoati bo'lib, har qatim muhim faoliyatlarda ularni jazman taklif qiladi. Ular ko'rinishda beglik kayfini oshirish uchun keladi. Amaliyotda beg birer öktüşünün ahmaklık qilib ziyofatni fojiaga aylantirib qo'yishidan ansiraydi. Shunga bu tog'liq palvonlarni qasrning taraf-taraflariga o'rinlashtirib, yuksak intizom bilan kirib chiqishni qattiq ta'qib qilish haqida buyruq bergan edi. Xitoy ofitser Xitoy va Turkistonliklarning do'stligi uchun deb ichiga verdi. Hatto masjiddan daldanishib qoluvchi ishdi va so'zlashga boshladi. Kona urf-odatlarning bo'yin turqidan qutulgan chig'imizda zamonaviy insonlarga aylanamiz. Zamonaviy insonning ilohiy dal o'z nafsidir. Uningga osmon ilohiy hukmronlik qilolmaydi. Ko'rinmas quvvat uni qo'rqitolmaydi. Odam menga faloni ishni qilma, tangni ko'chirmaydi degan chaqlarda men qiniken shu tangni deydim. Onam ko'zlari yashangan holda osmonni yoki boshqa bir tarafni yoki bo'lmasa biror butni ko'rsatdi. Men qaqaqlab kulib ketdim va ko'nglim xush bo'lgan ishni qilaverdim. Onam menga xuddi men qattiq cho'ng gunoh qilayotgandek dahshat ichida qarab qolibdi. Singlim bulab ketilgandan keyin onammi o'lib ketdi. O'lar chig'ida qo'lida bir tal kichik butni ching siqimdab quchoqlab olgan edi. Onam o'lgandan keyin uyimizga barliq cho'ng kichik butlarni yig'dim va ozroq bug'doyga tegishdim. Qadrli turkistonlik do'stlar, marazdek chaplashgan kona urf-odatlarning tuganligi uchun shayli, ulug'liq, azizlikning biz o'zimizga insonlarga xos bo'lib ilohlarning yiqilganligi uchun ko'tarayli. Xo'janiyaz hoji puchilib ketdi. O'limalardan birining didorida qon qilindi. Yana biraylarning tutqoq kesil tutib qolgan ekan, biz uni darhol sirtqa olib chiqdik. Qasrning to'rt tarafidan yangragan Allohu akbar sadosi anglandi. Tek bir 4-chi qatim to'nish bilan tang qilishlar yalang'ochlandi. Miltiqlar betlandi-da tayyorlik buyruq kutib turgan tog'liq palvonlar tutashtirgan jang boshlanib ketdi. Palvonlar o'g'zidan, yer tagidan, tomlardan paydo bo'ldi. Ko'zni yumib ochqicha Xitoy ofitser va birga kelgan boshqa Xitoylarning toaplari qasrning har tarafida sunayinib yetishga boshladi. To'yga kelgan butun Xitoylar yarashilgan edi. Qumul qaynab ketdi. Xalq uylaridan chiqib, bechora qizlarini zindon va soqchiqonlardagi mahbuslarni ozod qilish uchun otlandi.
Xitaylardan saq qolganlari ya quyruqini xada qilib tikitishga, ya qachalmay yalvarib yelinishqa, hatto ba'zilari apotilib sizlanganicha sajda qilib iymon etishga boshlagan edi. Bek maydonning o'ttirida turib, yuz berayotgan ishlarga qarab, ko'zlari yoshlanayotdi. Qizi aniq keldi. Bek qizini mehri bilan quchoqlab turib, "Mana endi o'zimni bek deyalaydigan bo'ldim", dedi. Qiz hasrat bilan, Ular bizni hargiz bundaqla qo'yib etmaydi. dedi. Bek kulib qo'ydi va "Endi hayotimning oxirigacha bek bo'lib yashayman. Ya'ni Qur'onni tashlamayman. Yana bir qatim yanglishni qabul qila olmayman. Agar mag'lub bo'lgandek bo'lsak, jihad yo'lida o'ligicha erishaman. Faqat mush yo'l bilan bek yashab, bek peti o'lib, Allohning oldiga musulmon holatimda bora olmayman", dedi. Nimada bo'lmasin, biz Rossiya va Xitoydan iborat ikki cho'ng davlatning orasida qisilib qolgan kichik bir davlat edik. Lekin kichikligimizni bahona qilib, tajovuzchilarga eshigimizni ochib, Allohning bizga ato qilgan ne'matlarini bulang-talang qilishlariga qarab turamdik? Albatta yo'q. Urush bir oy, 2 oy, 1 yil Allohning xohlaganicha uzrab ketsin. Butun umrimiz jang maydonida o'tib ketsin. Bu bizning taqdirimiz demakdir. Bizning boshqa tanlashimiz yo'q. Urush hamma narsani vayron qildi. Hamma yer xaroba. Dedi Xo'ja Niyoz hoji atrofga qarab. Xudoyim so'g'ish yuragimizda Allohga har o'zimizga bo'lgan sevimimizni yo'q qilmasin, dedi Sharifxon to'ra. U pastlik, surlik odam bo'lib, xuddi Alloh uni jangchi bo'lish uchun yaratgandek qiladi. Hamma yerda och yalang'ochlar. Bilemin qaji, so'g'ishning bedeli og'ir. Her yerni qo'rqinch, endisha asir qildi. Qanday qilamiz? Sharifxon to'ra Xo'ja Niyoz hojiga yaqin kelib davom qildi. Mening o'yim Urumchiga kiraylik, umid oz bo'lsa-da. Shunday qilishimiz kerak. Ye o'lib bitermiz, ye Urumchining elini butunday qo'limizga olarmiz. Bu gaplar bo'layotgan chaqda Jinshurin bilan Ruslarning o'rtasida musulmonlarni ezadigan moddiy va askariy yordam haqida kelishim bo'layotdi. Amaliyotda Ruslar Jinshuringa ishonmaydi. Shunga darhol harakatga kelib, Xitoy armiyasi ichidagi niyati buzuq atalmış Xitoy qo'mondon Shing Shisayga yordam berdi. Shing Shisay kommunist edi. Harbiy o'zgarish muvaffaqiyatli bo'ldi. Jinshurin Rossiya orqali Xitoyga qochib ketdi. Huquq butunlay Shing Shisay va uning kommunist qo'lchimoqchilarining qo'liga o'tdi. Ruslar bilan Shing Shisay orasida o'zaro yordam berish nomi ostida bir yangi kelishim tuzildi. Shing Shisay Sharqiy Turkistonning xom ashyolarini Ruslarga avatib berishni va'da qildi. Ruslar buning badaliga muhosirni yerib chiqib, yangi qurilgan Turkiston Islom Jumhuriyatini yo'qotish uchun askariy kuch va qurol-yarog' yordam qiladigan bo'lishdi. 1933 yili dekabrning ma'lum bir kuni Ruslarning 30 aeroplan, 20 tanka, 50 urush mashinasi bilan qurollangan 3 brigada askari eli cho'chak yo'llarga to'kildi. Xabarlar to'lim bearam qiladi. Kishilar bizning tuyuqsiz yetib kelgan yordamchi qo'shinga tang kelolmasligimizdan haddidan ortiq ansiraydi. Texi tunugin urush qilyotdik, dedi Xo'ja Niyoz hoji. Bu gapni anqira olmagan Sharifxon to'ra bugunchi dedi. Bugungi urushimiz o'zimizni halokatga yetishdan boshqa narsa emas. General qarab gapini davom qildi. Bugungi urushimiz o'zimizni halokatga yetishdan boshqa narsa emas. General qarab gapini davom qildi. Shundaqdimi bizning urushdan boshqa chiqish yo'limiz bormi, qadrli ko'ram? Men siyosat degende bilmeymin. Tecrübelerden yürüngenim bizden tek çıkar yolumuz soğuz. Soğuz meydanında jengbesek javdun gözü kural tastağı kıyın. Undaqda urushni adaq qilish davom qilamiz, dedi Xo'ja Niyoz hoji qo'zg'olonchi qo'shinga o'q yog'dirayotgan aeroplarga qarab turib. Bu oraliqda Ruslar askariy, tijoriy, shundaqla siyosiy mutaxassislarni avatgan edi. Urumchidagi yangi Xitoy raisi Shing Shisayga avatilgan ikki cho'ng maslahatchining biri keyincha Sovet ittifoqining hukumat raisi bo'lgan Malenkov edi. Malenkov nəhayət qo'l qaqbash bo'lib, uning lohiyalariga va fikrlariga sal qarg'ili bo'lmaydi. U Shing Shisay bilan ko'rishib, bundoq dedi. Mening urush haqida bir fikrim bor. Agar amalga oshiralasak, jiq g'albiga erishamiz. Xo'sh,
dedi Şangsistay. Bizde bir Türk'ün tamamen Rusya'da terbiyelengen Şarkı Türkistanlık komünist yaşlar var. Ular nait işençilik. Eğer biz ularını yönep hakimiyetinin golluk yerlerge koyarsak, o çağda uruşunun tüsü özgürdü. Uruşni xuddi mutaassib Xo'ja Niyoz ve adamları bilen Yenilik Barbar Hashim Hacı ve Seyit Hacı qatorliqlar o'ttirsida bo'layotgandek qilib ko'rsatalaymiz. Bu fikrini Şangsistay qo'sh qo'llab quvvatladi. Sharqiy Turkistonlik kommunist yo'ldoshlar darhol to'plandi. Seyit Hacı o'z vaqtidagi nas gestapochilarininkiga o'xshash istixborot idorasiga rais qilib saylandi. Seyit Hacı Sharqiy Turkistonliklardan intiqom olish va ulardan ma'lumot egallashda eng pastkash o'yinlarni o'ynadi. Shahar-shaharlarda istixborot idorasining sho'balari qurildi. Allah bizga ato qilgan bor kuchimiz bilan urushyotdik. Jang chin ma'noda dahshatli bo'lib o'tdi. Urush faqat ruhni tandan judo qiluvchi miltiq, aeroplan, tanka, qalqonlar bilan emas, balki kommunistlar nihoyatda mahir bo'lgan chiqimsiz bir usuldan bo'lib o'tdi. Bara-bara do'stim Mansur Dorg'a ularga asirga tushib qolib, bir amallar bilan qochib qutulgan edi. Yanimizga qaytib kelgandan keyin ajoyib g'aroyib so'roq qilinish jarayonlarini so'zlab berdi. Bu Mansur Dorg'a haydab opirilgan Chixi organi deb atalgan istixborot binosida bo'lgan ishlar bo'lib, dahshatidan kishining tasavvuriga sig'maydi. Mansur Dorg'a qiynoqdan yiqilib qoldi va "Men tog'liq, urush deganni tushunmayman. Savodim yo'q. Isyanchilar mening qo'y padlarimni zo'rlab elib oldi. Ondan sizlar kelib meni tutdinglar. Men gunohsiz. Urush deganni bilmayman" debdi. İstixborot markazi jahannamga o'xshaydi ekan. Mudir Seyit Hacı o'zi ish beshi turib chalva qapti. Haydut xoinlar, nimishqa mutaassib xoin Xo'ja Niyozning sefida urush qilishsa, uning mollaringlarni aldab elib olganligini, senlardan to'ydirmay yiqqan millionlarini, senlarni mol o'rnini setib xarjlaganini, o'zining bo'lsa had hisobsiz mol dunyo, xotin kinizakka sahib qilib bilishmamsan, qaramana uning razil qilmishlari. Shuning bilan uning oldiga o'ydirma xabar, yolg'on sansifir, yasalın foto suratlarini yeyishga boshlabdi. O'xshash ishni Sharifxon To'ra va boshqa muhim rahbarlarning hammasi haqida qiladi. Mushundaq yolg'on yavdoqlar bilan asrlarning ruhiy yo'lanchiklarini birma-bir o'rib tashlagandan keyin Seyit Hacı sabaniylarni chaqirib, qiyin qistoqni boshlaydi. Ularning qabihlikda jahonda tangdishi yo'q saymonlari qiyin qistoqqa ilinganlarga jahannamning azobini tetitadi. Bichoralar yig'lashqa, vaqirashqa boshlaydi yoki qon qilmay o'ladi. Ertasidan boshlab bu ma'sum odamlarga majburiy imzo qo'yg'izilgan iqrornomalar atalmish Shinjong gazetiga besilib tarqalishga boshlaydi. Bu gazetning mudiri Rambo degan pastkash Xitoy bo'lib, xoinlar yoki istixborotchi shaykalar yozgan yozmalarni Turkiston avlodlarining nomida nashr qiladi. Urush maydonlari ko'payib, har tarafdan hujum bo'lib o'tadi. Qo'zg'olonchilar janggohda qurol tutgan yov bilan elishishdan boshqa yana eng chong dushman ruhiy tushkunlik bilan elishishga majbur bo'lib qolgan edi. Umrim bo'yi unutilmaydigan u kun keldi. Ah, kashki Alloh men u kunni ko'rsatmay turib omonatini olsin-chi. 1934-yili iyul oyida jang nihoyat qizib ketdi. Har tarafdan Xitoy va Rus kommunistlar ularning gumashlari bo'lgan yerli xoinlar mig'ildab boradi. Qarindoshlarim, oldimizda shehidlikdan boshqa yo'l yo'q, dedi Xo'ja Niyoz Hacı atrofga qarab. Sharifxon To'ra elishdan erib hali qolmagan, usti beshini to'pchang besib ketgan edi. Aeroplan va tanklar to'xtamay o't chachirtib turadi. Yo'llar jasadlar bilan to'lgan. Havoni qon ila qaplab ketgan edi. Bu yol biz jemildik sekildi, dedi Sharifxon To'ra. Xo'ja Niyoz Hacı boshqa bir o'ringa yetkazmasak bo'lmadi, dedi. Düşmanlar ko'payib ketdi. Biz tartibsizlikda chekinishga majbur bo'ldik va kuch selishtirmasda biz nihoyat ojiz taraf bo'lgan bu jangda tartibsiz chekinishning dardini obdalli tortdik. Qo'l qutlarimga sanjilayotgan tikanlarga pisandma qilmay bir qiyoga yamishishga boshladim. Egiz bir cho'qqa ulashgandan keyin hasirab, o'milib turib yiroqlarga qaradim. Voy Allah! Xo'ja Niyoz Hacı, Sharifxon To'ra va bir turkum boshqa qarindoshlarimiz dushmanning qo'liga tushib qolgan edi. Ularning cho'qim Chixi organi deb atalgan istixborot markaziga qarashliq bir yerlarga haydab minishgan edi.
Ümitler qurudu. Qan sungan qushga o'xshab qoldim. Qalbimdagi hamma narsa, muhabbat, umid, g'alaba hammasi o'ldi. Xuddi tunugin cho'lpon yuragimni o'lgandek. Ko'rishsan kunlar g'oyib bo'lgan, faqat aslimalar qolgan edi. Xuddi ko'zdan g'oyib bo'lib, o'z vaqtida hech qanday xabarni ololmagan Mansur Dorg'uning aslimalariga o'xshash. Balaliqdan boshlab kommunizm safsatida tarbiyalangan bu Turkiston avlodlarining enatga rahimsizlik, qulchilik va inqilobga bo'lgan o'chmanliklarni ko'rish meni bek bearam qilibdi. Menga eng har kelgini to'g'loqqina, poltay ko'z, ovoz bom bir yurtdishimning o'z qarindoshlarini qo'y haydagandek haydab minishi va ularga hayvondek muomala qilishini ko'rish bo'ldi. Xo'janiyoz hoji va Sharifxon To'rga nima bo'lganligi hali uzungacha sir tutildi. Chunki ular va boshqa asirlarni tog' jilg'illarining orasidagi noma'lum bir yerga ilib ketishgan edi. İstixbarat markazida Xo'janiyoz hoji yirtiq kiyimlar bilan badallari titma-titma bo'lib ketgan holda o'tiribdi. So'roq mislsiz dahshatli bo'layotgan bo'lib, nurg'un muhim shaxslar qatnashgan edi. Ularning ichida ruslardan Malenkov Fidin, Zakharov, Ivanov va doktor Joravelyov, Xitoylardan Jallod Shangshisay, Zhang Minfang, atalmış Şinjan geziti bosh muharriri Wang Baoxin, keyincha Xotanga vali bo'lib tayinlangan Fang Beifenler bor edi. Xo'janiyoz hoji ko'zlari qizarib ketgan, mag'dursiz holda o'tiribdi. İstixbarat mudiri Said hoji uning qarab vaqirdi. Jinoyatdan e'tirof qilamsan yo'q? Xo'janiyoz hoji kulib ketdi. Hozirlik qancha chirib chiqib ketadigandek bo'lib ketgan ko'zlari bilan uning tikilib turib, "Senchu?" dedi. Men? "Ey Said, xoin menmi yo senmi?" Xoin Said Xo'janiyoz hojining yuziga bir shapaloq soldi. Cumhur raisimiz bog'langan qo'llarini silkib, masxara aralash pichirladi. "Ko'kuyindek nimandaq odamning ichini siqdimi u?" Rostini ayt. "Hammasi o'shan turmamdi," dedi Xo'janiyoz hoji kulib. "Erkinligi va shon sharafini qo'g'diganlarning qo'llarida kishan, nejiz xoinlarning qo'lida bo'lsa ishlarning tizgini, qamchi va zulmatli zindonlarning ochqichi. Yana bir haqiqat shuki, men hamida o'laman. Shunga men sening yuzingga tüküra olmayman. Tfi!" Buningdan cho'chib ketgan sotqin istixbarat mudiri Xo'janiyoz hojiga nafrat bilan qarab, To'g'ri dedim. O'lasan, it o'lmadi o'lasan. Jasadingni hech kim topolmaydi, dedi. "Jasadimning nima qiymati bo'lsin? Ruhim tog'lardan eshib, yuksaklarga ko'tariladigan, o'lmaydigan tursin." Qo'lida qalam, qog'oz tutib olgan bosh muharrir gapga aralashdi. Ruh degan nima? Xo'janiyoz hoji uning qarab qo'ydi. Uni taniydi. "Gazetingda Budda dinidan, ko'ngilchilikdan yozimlar nashr qilmamsan?" deb so'radi. Savolni men so'radim. "Ma'qula. Ruhning mohiyatini Parvardigorim biladi." Parvardigor degan nimaga? "Yaratquchi. Qaysi yaratquchi?" Seni Malinkovni shaxsiyni yaratganida shak bo'lmagan yaratquchi, yagona yaratquchi. Malenkov sog'liq qilganda qilib, Tabiat. "Amisa men so'rab boqay. Tabiat degan nima?" dedi Xo'janiyoz hoji masxarlik kulib. Ko'ringan hamma narsa. Bu tabiatni kim boshqardi? Kim yaratgan? Bu degan mutaassiblarning safsatasi, dedi Said hoji. Xo'janiyoz hoji kulimsirab qo'yib, Qur'ondagi muno oyatni pichirladi. Ular ya'ni qiyomatni inkor qiluvchilar, oyat degan faqat dunyodagi hayotimizdir. O'limiz va terilimiz, ya'ni tug'ilimiz faqat zamonning o'tishi bilan yo'q bo'lamiz, deydi. Ular bu xususda hech qanday ma'lumotga ega emas. Ular faqat gumon bilan so'zlaydi. Butun xalqni aldaganligini e'tirof qilishing kerak, dedi Said hoji yaqin kelib, past ovozda. "Senmi o'z erkinligi uchun jang qilgan bu xalqning ko'zini bo'yganligini e'tirof qilishing kerak. qanchalik boyliqni yoshirin yavalganini e'tirof qilishing kerak. Mening shaxsiy menim yo'q. Jasur mujohidlar bilan borni tang yeb, billa yetib, billa qopdim. Mana hozir urush jinoyatchisi sifatida sudga tortilyapti. Ishg'olchilarni qo'g'lab chiqarish uchun urush qilaligim mening sharafim. Men jinoyatchi emas, balki Alloh yo'lidagi mujohid. İslamni yo'q qilishimiz kerak. Shunda bütün qarshiliklar yo'qaydi, dedi Malenkov Shangshisayning qo'l qo'yib pichirlab. Albatta. Said hoji materiallarni yig'ishtirgach, Sening e'tirof qilishing behojat. Urush maydonida jinoyat ustida qo'lga olindingsan, dedi. Nejiz xotirangga yozib qo'y. Pushaymonim yo'q.
şehitlikni arzu qilatdim. Qo'l ostimdagilarning birovi bo'lgan bo'lsang, qurt qo'ng'izni mujg'andek ezib jibergan bo'lar edim. Dedi Sharifxon Töre Seydachiga burilib. Sana o'lim jazosi yetmagidek. Seni parcha-parcha qilib go'shingni itga tashlab berish kerak. Mansur Dorg'imi shu turma qamalgan ekan. Bu ishlarni o'z ko'zi bilan ko'ribdi. O'zimi qiyin qistoq va xo'rinishlardan nesiyasini olibdi. O'limdan mo'jiza qutulib qoldi. Avgust oyining bir kechasi istixborot markazining atrofida qattiq bir portlash yuz beribdi. Paydo bo'lgan qalayimqonchilik va tomdan echilib qolgan yo'chiqdan fursat tepib, Mansur Dorg'i bilan yana 3 kishi bu turmadan qochibdi. Lekin qolgan 3aylan o'q tegib shahid bo'libdi. Men Mansur Dorg'ini toki 1 yildan keyin tog'da eski tuski podachi kiyimlari bilan oqsoqolda uchratdim. Boshqalar uni sarang deb olgan edi. Bu mushkul kunlarda dushman kishilarning ideyasini, yurtlardagi xotirjamlikni buzib bo'lgan edi. Nima qimmatli bo'lsa, shuning qo'yga tushgan edi. Mansur Dorg'a mundaq dedi. O'ylab baqa. Ruslar vatanimizga hayvonlarning naslini quritish uchun hayvonlarni Sovetga elib ketib o'tibdi. Xuddi tunugun Xitoylar bizning ayollarimizni qilganni, bugun bular o'tib teshib hayvonlarga qilg'il turibdi-da, dedim perişan holda. Töhmetler, uydurma cinayetler, begunoh insondan biriga töhmet chapib oldimi, bo'ldi. Uning butun jaddiy jamoat o'roq tuqqanlarini tutib, solashga bahona topilgan bo'ladi. Yomon xabarlarning sirtqa tarilib ketmasligi uchun har bir yurtning atrofida mustahkam qo'rg'onlar barpo qilindi. Andish avj oldi. Her tarafni qo'rqinch, vahima qoplab ketdi. Kishilar o'z bolalari bilanmi erkin ozoda so'zlasholmas bo'lib ketdi. Ruslar bir uylik odamning yarmini jasos qilib bo'lishgan edi. Qo'shinlarmi bir-biriga ishonmaydigan holga kelishdi. Davlat o'rinlarida ishlaydiganlarning ko'pinchisi jasos. Askar, o'quvchi, ishchilarning yarmi degidek istixborot markazidan maosh olgan bo'lib ketgan edi. Ba'zilar tahdidga uchraganlikdan, ba'zilar turmaga tashlanmaslik uchun kimdir o'g'lining g'oyib bo'lib ketmasligiga, yana kimdir qizining tutib ketmaslik uchun qiladi bu jasuslikni. Kishilarga ortilgan tuhmat, uydurma jinoyatlarmi xilma-xil ajoyib g'aroyib edi. O'quvchidan birini tutadi. Ataqda qo'zg'olon qatnashishni niyat qilganmish. Ishchidan xolgan birini savol so'roqqa tortib, qiyin qistoq oladi. Va joyiki ko'z qarashlari davlat bexatarligiga ziyon yetkazamish. Bir o'qimishni tutadi. Atalmish chet elga xizmat qilganmish. Ya Allah, bu ko'rganlarim ba'ayni qabohatli tushdek bo'lib o'tganlarga ishongim kelmaydi. 100 mingdek odamning vahshiy usullar bilan o'ldirilganligiga, 1,5 millionga yaqin kishining tutqun qilinganligiga, diniy ulamolarning avval xo'rlanib, ondan vahshiylarcha o'ldirilganligiga, tarixiy va diniy kitoblarning ko'ydirilganligiga, masjid madrasalarning ig'il ambar yoki teatrxonlarga aylantirilganligidek haqiqatga qandoqmi ishongim kelsin? Yangi avlodlarni bo'lsa, tarixni burumlab, kishilikni buzib, yangi taraqqiyot to'niq o'rnagan qizil istilo to'fonida tunjuqtirib yo'q qilib boradi. yili. Şu yili Xitoylar tarafidan ishg'ol qilingan Qumulda yashaydik. Ishg'oldan keyinla bir Xitoy ofitser bu rayonning haqiqiy hokimiga aylangan, hamma ishlar uning deganidek bo'lishga boshlagan edi. Qayg'u Sharqiy Turkistonlik musulmonlarning o'rtaq tuyg'usiga aylangan bo'lib, haqiqatni ko'ra olganlarning ko'zlaridan alam va hasrat qo'yiladi. Bichar Qumul beglari bo'lsa, namda bor, amalda yo'q qo'rchoqlarga aylangan bo'lib, qasr saroylarida bicharalarcha bar bilan yo'qning orasida yashayotdi. O'z ko'zim bilan shahid bo'ldimki, Xitoylar top-top bo'lib Qumul shahri markaziga qarab yiqyotdi. Xitoy hukumatimi bulab talagan mal dunyolar bilan bu aqllarning shaharga yerlashish uchun sharoit hozirlayotdi. Uy selib, do'kon ochib va dang saroylarni barpo qilib, ularning o'rnashilishiga yordam qilyotdi. Yeshim 25 atrofida. Masjidda Qur'on Karim yodlab qari bo'lgan, arabcha va turkicha o'qib yozalaydim. Endi Xitoy qo'shin bo'lg'achqa Xitoychani biletdim. Bizga yaqin bo'lgan, u vaqtda Sovet mustamlikasi ostidagi Mo'ng'ullarning tilini biletdim.
Chingizxon va avlodlari hukm surgan u zamonda har soatga nurg'un qahramonlarning hikoyalari tillarda doston edi. Bir kuni Xitoy ofitser butun yurtni titritib, ostini ustun qilib o'tadigan bir uqtirish e'lon qildi. Bu uqtirishga ko'ra, har bir sharqiy turkistonlik e'tiqodlariga har qancha yot bo'lsa-mu, o'zlaridan qiz so'rab kelgan har qanday bir Xitoyga qizini berishga majbur edi. Zaminning ishg'oli, mustamlika vaqtlik ish edi. Düşman bilan qayta jang qilishdan bosh tortmasaqla, hamon bir kuni ularning qo'rg'ini yimirlatdi. Lekin xalqning jinidan aziz ko'radigan e'tiqodiga qilingan buzg'unchilik, diniga qartilgan masxara, qimmat qarashlarga keltirilgan haqoratlar chidab turg'ili bo'ladigan ish emas edi. Xitoy ofitser bechora qumul beylaridan birini chaqirtib, "Janobingiz bilan tutqun bo'lish niyatim bor" dedi. Begning chiroyi tatirib, qo'llari titrab ketdi va andisha aralash. "Sizni bilasiz qo'mondan, bu mumkin emas" deb javob berdi. Xitoy ofitser masxaralik kulib tashladi va "Men mumkin emas deganni bilmayman, bek janoblari" dedi. "Bu degan Allohning buyrug'i. Qalblarning ishlariga ilohlar aralashmasin. Men qizingizni yaxshi ko'rib qoldim. Anbisoqdan beri fatihlar fatih qilingan xalqning e'tiqodiga hurmat qilib kelgan. Bundaq gaplarga men ishonmayman. Hammasi afsona. Lekin bu bir musulmon uchun o'lgandan battar." Ofitserning yuzi g'azabdan qizarib ketdi va "Qaror bergichi sen emas, qizim. Darhol berib qizimga xabar ber. Javob berish uchun bir necha soatlar vaqtim bor" deb gapni kesib etdi. Beg beshining ichimi, teshimi qatgan holda talog'a chiqdi. Atrofida bo'layotgan bu paskashliklarni o'ylab berib, shuncha keng saroy uning tor kelishga, jinini iskanjaga ilishga boshlagan edi. Ayoli va bolalarining yuziga qandoq qarar? Hayot nima degan qidirsiz-a? Bu rezilliklarni ko'rmaslik uchun tog'larga chiqib, vahshiy hayvonlarni do'st tutib, o't-cho'p va novot yaproqlarini yeb jon saqlasinmi? Zulmga uchragan ojizlarning kuni nima degan ta'sir? Lekin Raurus kuch-quvvat, nupuz va sha'ni shavkat egisi bir begning qo'lab tushgandan keyingi kuni texmi ichinishq bo'lsa kerak. Beg qasriga kirdi. Tarixiy qilishlar dardu iztirob ichida sangilab turardi. Tamdiki kichquruq mintiqlar sesiq taab o'xshab qolgan edi. Ajdodlarning tariximi beayni to'pib besib ketgan varaqlar orasida uyquga g'arq bo'lgan edi. Og'achoyim yaqin kelib bo'sh ovozda "Nima ish bo'ldi?" deb pichirladi. Ko'zlari yosh yo'qibek ayoliga qarab, "Alloh bizga nima kunlarni ko'rsatarkin" dedi. Erining nima demoqchi bo'lganligini anqira olmagan og'achoyim, "U yerda o'zlariga biror adabsizlik bo'lmagandu. Mening ko'zimga bu Xitoylardan biror yaxshilik kelgandek ko'rinmaydi." "Allohni tanımagan ekan marhamatning nima bilmaydi shu." "To'g'ri deydilar." "Xitoy ofitser qizimiz bilan to'y qilaman deydi." Beg ichini mushuk atlagandek tutildab, nima qilishini bilolmay qolgan edi. Yuqori ovozda qizini chaqirdi. "Qizim, bu yoqqa kelsizlar." Beg kirpiklari orasidan sirg'ib chiqqan yosh chamchilarini surtgach qizga, "Qizim, iflos qilgan o'zlari bilan to'y qilaman deydi. Bu mumkin emas. Bilaman. Shundaqmi yana so'rab boqay. O'zlar qo'shilamlar." qiz qulqiga ishongan holda dadasiga qarab, "Nima da'vatlar dada?" dedi. Turkistonlik beg zo'rg'a kulimsirdi. Yuzi qip-qizil edi. "Hozir tetiqsizliklar bek ko'p. Hayotning o'zini bilmaydi" deb javob berdi. "Lekin mening uning bilan to'y qilg'im yo'q." "Uning o'zlari bilan to'y qilsa bor ekan." "La'nat tekkur qavon. La'nat doimo mag'lub bo'lganlarni topadi." Qaysi qonun, qaysi din o'z xohlamgan bir qizni to'y qilishga zo'rlaydi ekan?" Yangichi bilan yamangichi o'rtasidagi munosabat qoida tuzum yoki erkin iroda deganlarni ko'zga ilib qo'ymaydi. Andin beg atrofiga iztirob bilan qarashga boshladi. Atrofdagi havo jon qapsini qamallab, nafs qilgandek his qildi. Dasturxonning bir burchini g'azab bilan ching siqimlab olgan edi. Yana qayta so'radi. "Qo'shilamlar, qo'shilmamlar" "O'lsammi qo'shilmayman" deb javob berdi qizi. "Nimishqa?" "Chunki Allohning buyrug'i Xitoyning buyrug'idan ustun." Beg bo'yga yetib qolgan qizini qoyillik bilan ching quchoqladi. Qizining mas'ulg'ichi go'zal ko'zlariga qarab turib, gul bergidek yumron va g'uborsiz yuzini siyladi. Qiz esa deb yig'lab turib, "Aqlim yetmaydi dada. Bir kichik qizning bundoq bir ishga zo'rlanishiga, dar maydoniga menish buningdan ming marta oson." dedi.
Beg qizining namdalgan kirpik va mangzillarini surtdi. Sapsariq va yumshoq sochlarini siladi. Ondan yerga qattiq birin tepdi va hargiz yo'l qo'ymayman deb vaqiradi. Og'achoyim titrak ovozda Bu ishni yaxshi bajarib qilmasak bo'lmaydi. dedi. bilaman u abdullah yig'iligiga tandirmaydi Shundoq, texmo qattiq qo'lliq qilishga boshlaydi. Xitoy ofitserlarni izlaydilar. hamon oilaga kelib yana nima taqirdi shu nihoyat ketsa jinim ketar hamini bir o'lim man baribir yashaydiganni yashab bo'ldim Og'achoyim tasdiqlagandek hazrat bilan beshini langishdi. Turkistonlik beg yuqori ovozda Mustafa Murod deb chaqirdi. Labay begim darhol ichkari kirib yerga qarab turdim. Mustafa duvat qalam tayyorla deb buyurdi. Baja keltirishim bilanla begimiz o'ltirib Xitoy ofiseriga xat yozishga tutish qildi. Maktubga munolar yozilgan edi. Ey zafar quchgan qo'mondan, janobimizning orzusi tamoman fikrning tishib batmaydigan bir ishdir. Chunki dinimiz buningga yo'l qo'ymaydi. Buning ustiga qizimmi hozir to'y qilishni xohlamaydi ekan. Janobimizni aqidamga bo'lgan sadoqatimni to'g'ri tushundi deb o'ylayman va ishonamanki, esilzodi bir Xitoy qo'shnisining diniy e'tiqodiga sil qaraydigan örf odatini inkor qilib, qoida usullarini ko'zga ilmaydigan ishni qilmas. Shunaqla bu voqea Xitoy kattalarining va g'olib armiyasining diqqatini tortib ketmas. Bundaq arzimas bir ish bütün shaharlarni moddiy va siyosiy jihatdan qo'lga tutib turgan sizlarga ziyon yetkazolmadi. Qo'rqinchim shuki, bu qaroringizda ching turish Turkiston va Xitoy xalqlari orasidagi tarixiy munosabatni buzg'usi ig'ir oqibatlarga sabab bo'lib qolmag'ay. Mubada Turkistonlik qizlarni Xitoylar bilan to'y qilishga zo'rlaydigan bu qonunni obdan ko'zdan kechiradigan bo'lsak, ig'ir xatolik va xavfga yo'l qo'yilganligini ko'rib olamiz. Bundaq ish orqali asla sizga tahdid selish niyatida emasman. Maqsadim aniq. Do'stlikning o'rnatilishi va butun yurt davasida osoyishlik barpo qilinishi uchun bu intayin muhim va keraklidir. Iroda va qarorlaringizni qayta ko'zdan kechirishingizni umid qilaman. Shundala xatarni texmi aniq ko'ra oladiganligingizga ishonchim komil. Salom va yaxshi niyatim bilan Qumul Beglardan 1930-yil dekabr. Xabarlar paxalliq toshqan uchqundek tez suratda qasrning qilin tomlaridan olqib, shaharning bulung puchqoqlariga yeyildi. Ayollar uylarda musha haqda pishirilishadi. Erlar g'amga patgan holda kelib chiqqisi ayonchilik oqibatini kutib o'tadi. Zemin mustamlikasi qutulish fursati kelguchilar davomlashadigan vaqtlik bir ish edi. Lekin bu zemin ustidagi kishilarning xususiy ishlariga bu darajada aralashish, ar-nomus, izzat sharaflarga qo'l so'lish bo'lsa, xatarlik oqibatlarini keltirib chiqaradigan ish edi. Xitoy qo'mondan Begning xatini qo'limdan ilib o'qibla, chiroylari o'zgarib ketdi. Maktubni g'azab bilan purlab yerga etib, ustiga tukirib etdi va men qarab, Begimga yetkaz, kichik bo'lib ahmaq etsin. Bu qonunlar ulug' Xitoy atamizning nishonli qonunlari. Yer yuzida uning qonunlarini amaldan qoldiradigan hech qanday kuch yo'q. deb vaqiradi. Shu kechasi Begimiz zindonga tashlandi. Shahar texi tungilli urushda shahid bo'lganlarga yig'ilganidek bu voqeaga yig'ildi. Ko'p qism avom xalq bu voqeadan keyin tushundiki, Xitoylarning hujum va mustamlikasi hargizmi nuqul oldi zamin islosi bo'lmasdan, ularning texmi xatarlik g'arazlari bor edi. O'xshash ishlar o'xshamagan shakllarda kommunist ruslarning ishg'oli ostida qolgan G'arbiy Turkistondami yuz beryotdi. Bu voqealardan keyin Turkistonlik yosh qizlar Xitoy askarlarining va bu yerga yerlashish uchun kelgan Xitoy aqllarining qo'liga o'lja bo'lib tushib qolmaslik uchun o'zlarini amriga oladigan musulmon erlarni izlashga boshladi. Bu asnoda mening beshimdan bir ish o'tdi. Bir yilning yoqi qasrda xizmatchilik qiladigan bir qizni yoqtirib qolgan edim. Lekin u mendan o'zini qochirib, to'y taklifimni rad qilib kelyotdi. Ko'zi yuqori mansabdagilarda edi. Men bo'lsam, odam oyoq uzilmas qasrdagi oddiy bir qo'g'diqchi edim. Beg zindondan qilingandan keyin ko'z yoshlari yomg'irdak to'kilgan holda yanimga yugurib kelib, yolvorishga boshladi. Mana men keldim, meni amringga ol. Sendan o'tinay. Begning holi meni qayg'u alamga patqizgan bo'lib, dunyo va uning ichidagilardan so'plab ketgan edim. Shunga yuziga zarda bilan qarab vaqirdim. Ko'zimdan ner tur Cho'lpon. Balkim dilingni ranjitgandiman, lekin seni yaxshi ko'raman. Bütün xiyolim zindondagi Begda edi. Yurt cho'nglarimizning put-qo'llari zanjir kishanlari bilan bog'lanib, qullardek so'rilishini tasavvur qilish ig'ir kelyotdi. Bu men umr bo'yi unutolmaydigan bir ko'rinish bo'lsa kerak.
Shundaqdimi begimiz Xitoy gundubaylarning orasida beshikdek mag'rur turadi. Sukutida isyon, taslimiyatida shivurg'on va keskin biqishlarida qonliq nido bor edi. Kon mahbubam, Немишқа қалмайсан Мұстафа, немені күтіп Xitoydan birisi kelib, meni o'lcha ilib, bo'zaq qilsa umringning oxirigacha pushaymon qilasan. xorlangan g'ururimning uchun elayotgandek majburlangan to'yga men qarshi dedim. Hey sarang, hem arzuyun amelga aşıdığan, hem meni kuzudığan, hem de ar numusumuz, dinimiz qoğdulduğan iş tursa nemi dep unumaysan. Onunğa qarğanımda ko'zlaridan yoshlar qo'yilayotdi. Yig'lama deb vaqiradim. Ishonsang, hech kimning chiroyi qarg'im kelmaydi. Nagil qarsam qon yosh. Bundaq hayot qandoq chidog'liq bilib ol. Begimiz zindondan chiqmoqcha o'ylanmayman. U menga yaqin kelib pichirladi. Hey ahmaq beygning davri oyoqlashdi. Kelachagingni zavolga yuzlangan, erib ketib borgan saltanatga bog'lab qo'yma. Bilikidan tutib ittirib etdim va mana bu xiyonatning dal o'zidir cho'lpon dedim. Xato tushunib qoldim Mustafa. Men begimizni va oilasini jinimdinmi aziz ko'raman. Lekin saqlaymiz deb fursatni qochirib qo'ysak bo'lmaydi. Buni begimizmi xohlagan bo'ladi. Uning taklifiga qiziqmagan holda u yerdan ketdim. Saroyni qayg'u bulutlari qoplab olgan edi. Og'chayim elishib qolgandek u yoqdan bu yoqqa menib yuratdi. Osh taomdanmi qolgan edi. Ballari va o'roq tuqqanlari qayg'u asratga patgan holda o'ltirishadi. Bek qizi bo'lsa qasrning qalin gilimlar bilan bezalgan yasadaq ayvonida turib o'z-o'ziga To'yga ma'qul deb berib o'ltirvasan-chi. Davatdi. Uning bu gapiga hech kim quloq solmaydi. Lekin o'zi bu xayolini qayt-qayt o'ylayverib, texmi beyitib, filallab to'xtamaydi. Og'chayim farosatli ayol edi. Bu oxiri qizini mo'risini tutib o'ziga qaratib, "Ishlar sen o'ylagandan chiq murakkab o'tam", dedi. Ertasi Qumul shahri odamni seskandiradigan ko'rinishlarga alam va g'azab tutulib teshib boshladi. Turkistonlik qizlar Xitoy askar va oqqullar bilan to'y qilishlari uchun yo'llarda so'rilib elib minayotdi. Qarshi chiqqan dadalar o'shining ketkichi qamchilanatdi yoki miltiqning paynaklari bilan boshlari yerilib tashlanatdi. Obro'yliq oilalarning hammasi uylarini tashlab shahar sirtiga qochishga boshladi. Qarong'u tushguncha tog'larga yoshirinib olishni yoki osmoni kengri cho'llarga tarqalib bo'lsa-mu, qanoqlanishni o'ylashadi. Kunlar hasrat ichida o'tib Shahrimizda Xo'janiyoz Hoji otliq bir mashhur zot bor edi. O'zi hammaga tanilgan fikr arbobi va qahramon edi. Davosiga bo'lgan sodiqligimi hammaylanga tunishliq edi. Nima qilarini bilolmay gangarab qolgan nurg'un qumulliqlar uning yeniga berishga boshladi. Yuz bergan voqealar haqida uning fikrini anglab, maslahat olmoqchi bo'lishadi. Ziyoratga kelgan mehmonlarga Xo'janiyoz Hoji mundaq dedi: Muvaffaqiyatga yetishishni yo'lini bilasizlar. Sabr, chidam, qarshilik va adoqatga jihad qilish. Hazrati Muhammad sallallohu alayhi vasallamning bizga omonat qilganidan yana go'zal va to'g'riroq bir yo'l yo'qdir. Temirga faqat temir bilan taqobil turg'ili bo'ladi. Bilaman va ishonamanki, Allohning diniga ishonmaydigan, Allohni inkor qiluvchi bu kofir millatning yetkichib nafas berib yurgan bilan o'liklardan farqi yo'q. Dushmanning qilgan etganlarini ko'rmay, o'zimizning zo'run, beparvoligi va tasmiyatchilikni tashlab, shalliq jihad marosimini qo'lga olaylik. Aman bir kuni har jandarga o'xshash o'lamiz bo'l. Endi sen nima uchun zafar va shahodat yo'lini tanlamaymiz? Nimishqa Xitoy qanchilarining taraslashlariga quloq yopirib yuramiz? O'ylab baqdinglarmi? Zulmning dahshati kunsiri kuchayotdi. To'rt atrofdan nola faryodlar uzilmaydi. Qamchilar yalang'och badallarni qanib bo'yashdan hech to'xtamaydi. Qizlar Xitoylar e'lon qilgan qonun bo'yicha Xitoy harbiy gazarmalariga yig'inishlik yo'sinda so'rilib minglayotdi. Musulmon erkaklar qo'lidan biror ish kelmaganligining tangligi, xijolati va achchiqida puchlanadi. Xitoylar bo'lsa o'yin tomosha va kulgi chaqchaq bilan aldirash. Ayollarning badanini xuddi chaharpay setib olgandek hayvonlarcha tutib, siylab puxurlik qilishadi. Qumul qaynayotgan qozonga o'xshab qolgan bo'lib, xalqning o'chmanligi ichiga sig'mayotdi. Shaharning katta beglaridan biri zindonni yolg'iz alam chekayotdi. Men Mustafa Murad, Allohning ojiz bir quli bo'lishim bilan qo'limdan nima ish kelar deb o'yga batgan edim. Yurtimizning oqsoqoli Xo'janiyoz menga Mustafa, turmaga bor va Bakka zindondan chiqishning bir yo'lini qilishni aytdim.
dedi. Musulmonlar o'z yurtlarini bilmas bo'lib ketdi. Muqaddas Makka shahri har yili yuz ming'an hojilarga quchoq ochadi. Xilma-xil irq va millatlardan musulmonlar Kabening atrofiga to'planadi. Afrikadan kelgan qora tanliklar, Yevropa va Amerikadan kelgan oq tanliklar, Osiyo tog'larini ishib kelgan seriq tanlik musulmonlar, arablar, farislar, turklar, pokistonliklar, afg'onlar top-top bo'lib kelishib Kabening atrofida takbir va tahlil sadolarini yangrtadi. Hammasi ushbu muqaddas uyning atrofida tavob qilib, Safa bilan Marva orasida sa'y qilib Hazrat Ibrohimning maqomida namoz o'qiydi. Zamzam suyidan bir qancha yutum ichib olish uchun bajoyiki bir-birlari bilan beslashadi. O'xshamagan taraf turli yo'llardan kelib, bu muqaddas kesishish nuqtasida jam bo'lgan bu mo'minlar o'zlariga xos rang va tillarni namoyon qilishadi. Ammo bir narsa hammaga o'rtaq ekanligini o'ylashandir. Allohga va Rasuliga va kitobiga bo'lgan chin iymon. Peshin namozni o'qib bo'lgandan keyin Makka mukarramda turayotgan uyimga qarab mangdim. Arqa yo'llardan, tar ko'chalardan aylanib me'matatdim. Bu arqa ko'chalarda tasvirlar, jaynamozlar, har xil bezalgan bosh kiyimlar va duo kitoblari qatorliq narsalar sotilibdi. Do'konlardan birisi kirib o'tirdim. Do'konlarning chiroyli turqi rengroyidan 70lardan oshganligi va o'ziga xos talaffuzidan uning arab emasligini taxmin qilg'ili bo'libdi. Bir tarafdan chiroyli tasvirlarni ko'rgach, "Nereden bo'lasiz?" deb so'radim. Qayg'uga o'xshab ketadigan bir ifoda bilan lappada birni qarab qo'yib, Allohning kang yurtlarining biridir dedi. Tushundim, ammo qaysi davlatdan deysizkin? Yoshga to'lgan ko'zlar bilan yana bir qitim qaradi. Titrangga bir o'sinish bilan qo'shib, Turkiston dedi. Azroq o'ylanib olgandan keyin qayta so'radim. Turkiston degan Turkiyaga qaramdi. Meyusada kulimsirab turib, musulmonlar o'z yurtlarini bilmas bo'lib ketdi, dedi va nima ish qilasiz? deb so'radi. Misrda doktorman. Demak, shon shavkatlik Al-Azhar joylashgan davlatda yashaysiz va Turkistonning neligini bilmaysiz deydi. Imom Buxoriy, Ibn Sina, Farabi va Biruniyni bilmay qolmaysiz aqcha. Albatta bilaman. Ana shular mening yurtimdir. Onundan keyin Mustafa Murad Hazrat ismli bu mushfiq kishi menga Turkiston va Turkistonning beshidan o'tgan kulfatlar haqida so'zlab berishga boshladi. Turkiston shimolga joylashgan bir davlat bo'lib, mustamlikachilar bu go'zal yurtni Sharqiy Turkiston va G'arbiy Turkiston deb ikkiga bo'ldi. Ruslar G'arbiy Turkistonni ishg'ol qilib, Sovet ittifoqiga qo'shib oldi. Sharqiy Turkistonni bo'lsa Xitoylar bosilib o'z chegaralariga qo'shib oldi va yangi chegara ma'nosida Xinjiang deb ism qo'yib oldi. Ya'ni bütün Türkiston sotsializmning ikki temir panjasi ostida yezilishga boshladi. Shunday qilib, Allohning nomi zikr qilinadigan sharafli tarix va ko'z qamashtiruvchi madaniyatlar yaratgan ulug' bir qadim islom diyorini nobud qilishdi. Turkiston ikkinchi Andalus bo'lib qoldi. Musulmonlarning nihoyat ibratli bir xatosi o'z tarixlaridan sho'rtli degidek bexabarligi va dunyoning har qaysi joylarida yashaydigan mo'minlar haqida asosan bir narsa bilmasligidir. Ya'ni musulmonlar bir-birlari bilan aloqasi yo'qdek yashaydi. Oppoq soqollari titrashga boshlagan edi. Shunday bo'lsa-mu, gapini davom qildi. Menga yaqinroq kelib, "Choy ichimsiz?" deb so'radi. "Ichay, lekin hayot hikoyangizni boshdan anglag'im bor", dedim. Navisi bo'lsa kerak, bir bolaning qo'lidan bir piyola choyni ilib, ichgach gapini davom qildi. Hayat hikoyam qayg'u-hasrat, dard-alam va iztiroblardan to'lgan. Har yili bu muqaddas tuproqqa ming'lagan kishi kelib, haj farzini ado qilib, yana bir necha kundan keyin kelgan yo'llar bilan qaytishadi. Haj degan musulmonlar qandoq kelgan bo'lsa, shundoq ketishlar uchun faraz qilinadi ekanmi? Men undoq qaramayman. Bu muqaddas diyorning ziyoratchilariga o'rg'oq va bo'lqasida ezilib, ingiravotgan bechora musulmonlarning hikoyasini anglatmaymanmi? Deganingizdek bo'lsin. Oqshomliq ko'rishaylik. Men bir necha kitob ekilay va sizga uzun hikoyamni so'zlab beray. Men bu yer turg'anim bilan yeshil yurtimning muqaddasligi tangirtoq ko'z oldimdan ketmaydi. Sizga Pokiston bilan Turkiston orasidagi Pamir tog'lari, Chumbel romanlari yirtib tashlangan ayollar, zamonaviy maktablarda dinsizlik bilan tarbiyalanib, manqurtlashtirilgan bolalar, batil va yolg'onlar orqali dini va tarixi unutildirilgan yoshlar, chaylangan munbar va qubbalar,
Sibiryaga sürgün qilinib, kishining aqli ko'tarmaydigan qiyin qistoqlarga duchor bo'lgan kishilar haqida so'zlab berishga kirishiman. Men bir Sharqiy Turkistonlik. Emisa, hikoyamga boshdan quloq soling. Şolpanni keynimde qoldirib, qalbimdan chiqarib etdim. Shu aman osmonimda 15 kunlik dolunay chiqdi. Shundoq. Burun uning jamolini qatma-qat bulutlar to'sib olgan edi. Endi uning minglarcha, hatto 100 minglarcha yillardan beri ün-tinsiz izzitin saqlab parlab turgan tabassumini tomosha qilyotdim. Men emsining nuring ostidaman. Ey yaylaqda to'xtovsiz zulmatga jan e'lon qilgan nurliq ay. Demakchimanki, bu nuroniy inqilob rahbarlari va inqilobchilar. Agar men ulardan bir nechtasining, yuzining, hatto mingning ismini zikr qilib sanab chiqsammi, yanala nurg'ullari tilga ilinmay qolib uvol bo'ldi. Ularning soni bek ko'p. General Mahmud Muhiti, ulug' general Osman Batur, Sharifxon To'ra, Osman Ali, ana avu tufliklarning ustida bu qahramon jamoat turibdi. Bütün shahar yezilarini diqqat bilan kuzatib, elingan qarorlarni xalq orasiga yeyish uchun tirishyotdi. Jangovar Turkiston xalqini o'zlari ko'rgan xo'rliqlarning hisobini so'rash uchun fursat topsalar isyon qilishga chaqiryotdi. 1932 yilning oxirlarida shiddatli inqilob to'lqini boshlandi. Hoji Niyoz hoji Urumchida Xitoy tiklab qo'ygan raisning sarayida uchrashayli, dedi. Biz general Mahmud Muhitining safarimizda bizga Alloh yor bo'lsin degan so'zlaridan yo'limizning uzun, safarimizning mushaqqatli bo'lganligini, bu jarayonda qon to'kilish va dahshatli ilishlarni boshdan kechirganligimizni es qildik. Men qarindoshlar, ruslar taqib yurgan marksizm falsafasi ba'zi yoshlarimizni ozdirib ketdi, dedim. Hoji Niyoz hoji kulib ketib, haqiqat quyosh porlagan chog'da bu hamoqatchi falsafalarning hammasi erib tugaydi, dedi. Haqbash cho'qqilarga bir qarab etgandan keyin so'zini davomlashtirdi. Allohning irodasi odamlar o'zlari tuzib olgan har qanday falsafadan ustundir. Ular o'zlarining atizmcha falsafalarini abadiy nusratga erishidi deb qarashidi. Amaliyotda u narsalar xuddi birdamlik chaqmoqqa o'xshash umri nihoyatda qisqa. Tarixning har davrida ba'zi mutakabbirlar Allohning kitobiga jang e'lon qilib boqadi va natijaga erishdik deb o'ylab qoladi. Amaliyotda zafardan to'limi yiroqda. Allah Taala kitabida Qur'onni haqiqatan biz nozil qildik va cho'qim uni qo'g'daymiz deydi. Allohning yordami bilan yo'lga chiqinglar. Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmanglar. Turkiston xalqi ajoyib xalq. Taslim bo'lib, hasrat va iztirob ichida tang'irqab, nurg'unlari g'aflat uyqusiga uxlayotgandek, ümidsizlik patqoqlariga petib qolgandek ko'ringan bu xalq bizni ko'rganda tantana qilishib, ko'zlarida shodlik nurlari parlab, vahimalarni bir yoqqa cho'rib tashlab, top bo'lib bizga qo'shilishga boshladi. Azbiroyi, Xitoylar qani? Ular qo'rqib ketishyotdi. Iymon aytib biz bilan birga jang qilganlarmi oz emas edi. Xitoy kafirlarining penjasi ostida qolgan qizlarmi erkinlikka erishdi va bizga qatlib jangga otlandi. Shaharlarning birida xili baslik bir Xitoyni Kashgarlik Rizvangul ismli bir ayol tutib olib, daraxtga bog'lab qo'ygan ekan. Xaloyiq atrofiga to'planib turibdi. U Xitoy soqchi bo'lib, ismi Chilli ekan. Xitoy xuddi bo'g'izlanishga tayyor qilingan buqadek yulqinib, o'zini qutqizishga harakat qilyotdi. Rizvangul uni qamchilashga boshladi. Sen bana, hey xotin, sen meningki, seni mening qo'limdan hech kim qutqiza olmaydi deding, ha? Meni eg'ilishga yiqitganing esingda bormi u iflos? Unutib qolgan bo'lsang, yodingga solib qo'yay. Sana ming qatimlab, men sana 3, sendan nafratlanaman, mendan hech nimaga erisholmaysan dedim. Allohning sendan va mendan kuchli ekanligini ta'kidladim. Sen mal'un qovonchili, meni yalang'ochlab, askarlaringni boshlab kelding. Mas-alas cheriklaringga qo'li bog'liqliq bechora bir ayolning yalang'och holini tomosha qildirding. Shu chog'da yomg'ir yig'ayotgan osmonga qarab yig'lab turib, chin ixlosim bilan Allohga duo qildim. Sen bo'lsang meni mazoq qilib, Allohing anglolmaydi, chunki u yo'q. Bu yerda bor men, mana men Chinli dedim. Hozir nerdasan, ha? Qara, atrofingdagi har tarafdan kelgan azimatlarga qara. Sening mag'lubiyatingni isbotlab turgan bayroqqa qara. Endi Allohni tunagansan Chinli.
Gep qila. Hozir ajab sajda qilib ketibsan. Yerni suyib turib, o'zing inkor qilgan Allohga yelinib ketyapsana. Sening nering erkak? Qo'rqinchoq pasanda. Sen pastkash ablah, mening dilimga qattiq azor berding. Tenimni bulg'uding. Mening dinimda bir ayolning ipitini oyoq osti qilishining jazosi o'lim. Xo'janiyaz hoji hayajonlangan kishilar to'piq qarab, Bu ayolning aqli joyidimi? dedi. Bir Qashqarlik odam Butun Kashgar xalqi bu ayolning hikoyasini biladi. dedi. Xo'janiyaz hoji Uzun mezgil qiyin qistoqlarga duch kelgani aniq. dedi. Rizvangulning oilasi obro'li dindor oilalardan edi. deb tushuntirdi Qashqarlik. Bilinib turdi. Bu Chili degan mal'un ko'ngil xo'sh uchun asirga tushganlardan iffetli qizlarni tanlayapti. U Moskvada tarbiyalangan bir kommunist. Nurg'un cho'ng ulamo va dindor kishilarni o'ldirdi. Xo'janiyaz hoji Xitoy soqchining oldiga kelib, Nimalarni qildim? deb so'radi. Xitoy arg'in ko'zlari bilan uning qarab, G'oliblarning qonunini ijro qildim. G'oliblarning qonuni nima ekan? Xitoy javob bermagandan keyin yondirib so'radi. Iffetli qizlarni oyoq osti qilishmi? Uni o'zim uchun yaxshi ko'rdim va xohladim. Mushuning uchun urush qilg'ili keldingmi? Men ular buyurganini qildim. Mas'uliyat qo'mondonlarda. Xo'janiyaz hoji odamlar to'piq qarab, Qaranglar, xaloyiq, bizdan uning qasmisidan yetlab kelganlarni so'roqqa tortishimizni talab qilyapti. dedi. Ondan Xitoyga burilib, Allohning oldida yolg'iz so'roqqa tortilamiz chilli. Qiyomat kuni ularning hammasi Allohning dargohiga tamaha keladi. Bu oyatni anglab boqqanmiding? Albatta yo'q. Biz seni boshliqlaringning qilmishlari uchun emas, sening jinoyatlaring uchun javobgarlikka tortamiz. Chilli yerga yiqilib varqirashga boshladi. Mening o'lgim yo'q. Bu bo'shansi. Rizvangul qaqahlab kulib ketdi va Xo'janiyaz hojiga qarab, Janob rais, uning qo'lida o'lgan qarindoshlarimiz uningdan marhamat tilgan edi. Bir oqshimi yigitlardan birining xuddi mushuningdek mening o'lgim yo'q deb varqirganligini oldim. Lekin Chinli qattiq tashrifli qilgan edi. Chilli qarab gapini davom qildi. İnkar qila olamsan? Nihoyat tashrifli qilgan eding. So'g'uq qonliq bilan tapanjani chiqarib, orqa-orqadan bir necha pay o'q etayotgan eding. Ondan Rizvangul atrofdagi kishilarni aylanib turib, hasratlik, ammo kuchli ovozda so'zlashga boshladi. Uning bechora qurbonlari ingraydi, ah uratdi. Ko'zlaridan hayotga bo'lgan talpinish chaqnab turadi. Bu Chenli degan itning kuchki issiq chayini ichib, tamakisini purqurtib chekib, paltosiga ching yo'ginib tomosha qilib kulib o'ltiradi. Ondan meni zo'rlab quchqiga o'ltirg'izib olib, yuzimni qalam tarash bilan tilatdi. Tasavvur qilib beqinglar. Ko'z oldinglarga keltirib beqinglar. Qaranglar, yuzimdagi yara izlari tex yo'qligini yo'q. Bu ablah yuzimdan oqqan qonlarni yalab, gulqaqalar ichilib ketdi. Ondan "Mana adolat lozim" deb qattiq vaqirdi. Atrofni sukut bosdi. Hammaydan bu ko'zlari yosh to'lgan, jiddiylashgan ayolga va daraxtga bog'langan mag'lub soqchi amaldoriga qarshi qolgan edi. Tuyuqsiz 60 yoshlardagi bir odam saflarni yerib o'tib maydonga aytildi. Qo'lida bir eski qilich ko'tarib olgan edi. Xitoy amaldorining kallasini shundoq chaqqonlik bilan uzib tashladiki, nima ish bo'lganini anqara olmay qoldik. Buvayning "Men bu qizning dadisi" deyishi bilan atrof o'pir-to'pir bo'lib ketdi. Rizvangul dadisini chin quchoqladi. Xo'janiyaz hoji odamlarni tarqalishga buyruq qildi. Qashg'ar va boshqa shaharlarda janglar qizib ketgan bo'lib, qo'zg'olonchilar xoin va ishg'olchilardan ozod bo'lgan rayonlarni radga solib ma'notdi. Har bir yurtning o'g'illarcha echinishli hikoyasi bor edi. Xo'janiyaz hoji o'z-o'ziga "Men uning dadisi" degan gapni takrorlab turardi. O'zini u ayolning ikkinchi dadisida his qiladi va jamoatga dahshatli azob duchor bo'lgan Turkistonning o'z sharaf va ar-nomusini qo'g'daydigan, badani va qalbidagi yaralarning intiqomini oladigan solih musulmon dadlarga va sharafli avlodlarga har zamon muhtoj ekanligini ta'kidlaydi.
Esimga Juvaynimek cho'lpon kelib qoldi. Kashki u Rizvangildek bo'lgan bo'lsa. Nereden xayolim keldi bu cho'lpon? Ya uning dadisi bo'lmasam? Bu jafoliq kunlarimiz uchun bir yutum o'g'ildan boshqa narsa emas u. Güzel bağ bostanlarda barmoqlarni qantadigan yantoqlar cho'qim bo'ladi. Gullarning orasida zarli ayollar yashirinadi. Cho'lponning ashu pastga chillidan farqi yo'q. Bizning jonimiz chilli va uning qo'shuniga shundaqla cho'lponga o'xshash o'g'iliq tikanlarga qarshi bo'lishi kerak. Her tarafda tinch hukm surishga boshladi. Kashgarda yangi jumhuriyat e'lon qilindi. Xo'janiyaz Hoji Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyatining raisligiga saylandi. Qurilgan hukumatning bosh vakilligi bo'lsa, Qohiragacha berib ilm tahsil qilib kelgan Sabit Damullam ismli solih bir kishi saylandi. Sabit Damullam Millat Majlisi va ministrliklarni tashkilladi. Vatanimiz asosan ozod bo'ldi. Az kundan keyin Urumchini muhosiraga elish uchun yo'lga chiqdik. Urumchi atalmış Xitoy raisining turar joyi va oxirgi qo'rg'on edi. Men bo'lsam qo'shinni to'plash va buyruqlarni yetkazish uchun Qumulga vazifaga yo'llandim. Zafar bilan Qumulga qaytadiganim uchun xushal edim. Bir askarning o'z yurtiga zafar quchib kelishi nima degan sharaf-a? U endi beshin tik tutmag'adi. Kishilarga mehr shafqat bilan nazar tashlaydi va o'zi bilan xalqini bir kishilishning bog'lab turganligini his qiladi. U endi xalqning tomiridagi bir tomchi qonga, ularning ruhi va umidining bir parchasiga, baxti va qayg'usining bir qismiga aylangan bo'ladi. Ulug' zafar xuddi buyuk baxtsizlikka o'xshashla qalblarni birlashtiradi, barliq umidlarni bir xumdonga tog'laydi. Zafar bilan qaytgan chavandoz ko'chalarda faxrlangan holda ma'nolaydi. Derizlardan ko'ringan xush tabassumli go'zal chiroylarga, oftobda kuyib ketgan bolalarga, u yoq bu yoqqa xotirjamlik va saodat ichida berib kelib turgan kasb dehqonlarga nazar tashlaydi. Shu chog'da u chavandoz o'zining sepillarini muhosiraga elib, to'p o'qlarini etib, yurtlarni Xitoyning paskin oyoqlaridan erg'lash orqali zimmizdagi mas'uliyatlarni ozroq bo'lsin ado qilganligini his qiladi. Mana men safar quchgan chavandozman. Nima degan go'zal tuyg'u-a? Yangi paydo bo'lgan faylasuflarning, ya'ni marksizmchilarning mag'lubiyatini, ularning mantiqlarining yo'qotilib darhol Allohni aslashga boshlaganlarini ko'rsam, qalbim shodlikka cho'midi. Men ularning yolg'ondan shunday qilib qo'ymaganliklariga ishonaman. Ko'zlardagi parda ko'tarilib, tabiiy holda azaliy bo'lgan, soxtalik mavjud bo'lgan Allohga qaytdi. Yangi harbiy ayg'im bilan ko'chalarda aylanib yuratdim. Keynimdan chaqirgan ovoz anglandi. Yana qaytib kelsan mana Mustafa. Desem demesem uni izlab keldingmi qachon? Keynimga burildim. Mansur dorug' turardi. Uning o'ng biligi va besh tang'alib edi. Tas qapdima sen tanimag'ile, dedim chaqchaq qilib. Quchoqlashdik. Mansur dorug'a so'zlashga boshladi. Shifoxonada bir mezgil yotdim. Biligimdan 2-3 paydak o'q chiqarilibdi. Sonini men aniq bilmadim. Onun bilikimning vaqtda falash bo'lib qolganligini aytishdi. Buning qiroati chog'liq. Perişanlık ichida beshini egib davom qildi. Bek ko'p azimatlar shahid bo'lib ketdi. O'limdan nafratlangan bo'ldim. İnsonni o'ldirishi bek ichida chiqish ekan. Buncha hamoqatliklar nima uchun? Unutishga tirishiman va yana muramni silkib qo'yib, Qur'onni qo'limg'anaman. Xitoylar yoki o'rislar to'plangan tarafga qaratib, to'p o'qlari yog'dirishga boshlayman. Ularni o'ldirgim yo'q. Faqat ularning bizni o'ldirishdan to'xtashini, Qur'onlarning ovozini o'chirishini umid qilaman. Echinishlik bo'lgani, ularning o'zlari jimiqmay turib, Qur'onlari jimiqmaydi. Mana buning o'zi ofat. Ularning Qur'onlarining sarg'anliqdan to'xtashi uchun o'zlari o'lishi kerak. Bo'ldi, bu gaplarni deyishmaydi. Kulayli bir oz. Buncha qonliq jonlar orasida uni unutga olmadingmi? Hayronlik bilan so'radim. Kimni? Cho'ponnichu. Men uning dadisi. Bu gapni anglab Mansur qaqaqlab kulib ketdi. Sen uning dadisi degan. Tashlandiq saroy tarafga ko'z tashlab qo'yib, mundaq dedim. Kashgarda bir qara odamning mushnaq deganini angladim. Men uning dadisi. Raisimiz Xo'janiyaz Hoji'ningmi, men uning dadisi deganini angladim. Do'stim Mansur Dorg'a, shuni bilib qo'yganki, vatanimizning doim men uning dadisi deb turadigan kishilarga qattiq ehtiyoji bor. Mansur Dorg'a mo'rangga qo'yib qo'yib, "Urush sening nervlaringni charchitib o'tibdi, odosh", dedi.
Belki, dedim afsuslangan halda. Ürümchiga bordinglarmi? Qurshab qoldik. Urush tugashga oz qoldi. Meningcha bo'lsa, bizning aziyatlarimiz tex tugamaydi. Dedi Mansur Dorg'a kulib qo'yib. Biz hozir ikki arada qisilib qoldik. Biz hozir ikki arada qisilib qoldik. Bir tarafda Xitoy kofirlari, yana bir tarafda Rus kommunistlari. İkilisining ko'zi bizda. İkilisi dinimizni yo'q qilish qo'ydi. Chunki dinimizni yo'q qilsa, bizning qutulgan bo'ladi. Ularning atalmış faylasuflarning shunday deyishganlarini angladim. Ular ishg'ol qilishgan ba'zi shaharlarning qochgan chog'da yo'q qilinishga ulguradigan maxfiy hujjatlarni o'qidim. Ulardami mushunday mazmunlar bor ekan. Menda bunday materiallarning xil bor. Ularni Xo'jina zajiga opiraman. Bu rostda yangicha ahli sinf urushi ekan. Cho'lpon zolimlarning qanoti ostida qochib ketdi. Dedi Mansur tuyuqsiz qo'rqinqisirlab. Sen qanday bilasan? Uni o'zining qilib olgan amaldor eng burun qochganlardan. Bunun bilan Rizvangulning orasida osmon simin farq bor. Davetdim ixtiyorsiz. Cho'lponning butun umri to'p-tuproq. Dedi Mansur kulib. Hatto Laylatqa, sen uni meningchilik bilmaysan. Sana tunji qitim Cho'lpon haqida ozroq so'zlab beray, qadrli do'stim. Uning ondan ortiq oshiqi bor edi. Ot paqardan tortib podsho bo'lguncha, navbat tutgan askardan uningga zibu zinnatlari sovg'a qilgan xayri boygacha. Sen bek sodda, axloq ekansan Mustafa. Qayg'urma. Men sana qat'iy o'xshamayman. Bu qora kunlar menga bir xil kishidan boshqaga ishonmaslikni o'rgatdi. Qo'liga qurol elib, o'lgicha jang qilgan odamga ishlaman. Hozirgi davr fitna fasodga to'lgan ozg'un bir davr. Bu davrda yashashning o'zi bitalaylik. Cho'lpon Urumchiga ketdi. Ishonkinki, agar Urumchiga kirishga muvaffaq bo'larsak, sizning oldinga yig'lab yordam tilab keladi. Hammaylanga ziyonkashlikka uchragan iffatlik ayol bo'lib ko'rinadi. Kishilar uning ko'z yoshlariga ishonishadi. Sizning o'xshashlar qalbim erib ketadi. Xaylarga o'lim. Dedim zarda bilan tapanchamni silab qo'ygach. Mansur mo'risini qiqib kulib qo'yib. Qilolmaysan. Shunday qilishimiz zarur deb qaramsan? Vatanimizni o'g'illik tikanlardan, parazit o'tlardan irg'ilishimiz lozim. Tikanlarni Alloh yaratgan. Parazit o'tlari har doim bor. Har rost. Men bir tog'liq ayol bilan o'ylandim. Jang urush haqida jiq bir narsa bilmaydi. Ha, senchu? Bir ikki kun qumulda bo'laman. Uningdan keyin Urumchiga qaytaman. Men sizlarga 2 haftadan keyin qo'shila olayman. Mansur bilan xo'shlashib, qo'limning ko'chalarida nishonsiz aylanishga boshladim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum qarindoshlar. Hozir o'zingizga sunduğunimiz Doktor Necip El-Kaylanining Turkiston kechilari nomli tarixiy romanining Uyg'urcha tarjimasi. Tarjim qiluvchi Roshangul Abdulim, Chashmzulal. Nashr qiluvchi Saja Islom tadqiqot markazi. Mas'ul muharrir Doktor Abdulaziz Rahmatullah. Beg'ishlama. Ushbu tarjima romanini ona vatan muqaddas Sharqiy Turkistonning hurligi uchun barliqini fido qilgan aziz shahidlarimizning pakroyiga, kishan taqoqlar irodasini sundira olmagan azmatlarga, tog'larni makon tutgan, bo'shashmagan, bosh egmagan kurashchan mujohidlarimizga, ilgari ketganlarga, ketayotganlarga, kelajakda ketguchilarga, shahidona aziz diyorga, Sharqiy Turkistonning eng chet yaqinlariga, erlariga, ayollariga, oqsoqollariga va o'smirlarga, har bir g'ururliq hur qiz o'g'loniga, aziz Turkistonning qissasini butun dunyoga anglatgan Mustafa Murad Hazratga, Necip El-Kaylaniga, shularning hammasiga bag'ishlaymiz. Sajiya. Kitobda tilga olingan ba'zi haqiqiy tarixiy shaxslar. 1931-yildagi Qumul yig'iliq rahbari 1933-yili 12 noyabr Kashgarda qurilgan Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyati Jumhur raisi Xo'janiyaz Hoji Eminiyaz o'g'li. Turpan qo'zg'olonchilar rahbari Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyati generali Kashgarda turishliq 36-diviziya bosh qo'mondoni Mujohid Mahmud Mo'iti. Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyati boshqaruvchisi bosh vakil diniy ulamo Sabit Damullam Abdulbaqi o'g'li. 1932-yili qurilgan Xotan Islom hukumati amiri Sharqiy Turkiston davosining xalqarolish boshlamchisi Muhammad Amin Bug'ra.
1944-yili 12 noyabr G'uljida qurilgan Sharqiy Turkiston Cumhuriyeti tunji Cumhur Raisi Alixon Töre Shakirxon Töre o'g'li. Sharqiy Turkiston Cumhuriyeti 2 Cumhur Raisi Ahmadjon Qosimi Nadir o'g'li. Altay qo'zg'olonchilar rahbari, Sharqiy Turkiston Cumhuriyeti Altay viloyati valisi Mujahid Osman Batur Islom o'g'li. Majunning kuchlariga qarshi Altayni qo'g'digan Mujahid, Altay valisi, qo'shimcha garnizon qo'mondoni Sharifxon Töre Jang'isxon o'g'li. Sadiq kommunizm jangchisi, Sharqiy Turkistonning Xitoy Xalq Cumhuriyeti tarafidan ishg'ol qilinishiga cho'ng rol o'ynagan atalmish Xinjiang o'lkalik hukumatining raisi Burhan Shahidi. Atalmish Xinjiang o'lkalik hukumatining siyosiy va harbiy rahbari Mustabid Jin Shurin. Atalmish Zhonghua Mingo Xinjiang o'lkalik hukumatining raisi Wu Zhongshin. Atalmish Zhonghua Mingo Xinjiang o'lkalik hukumatining raisi keyin Xitoy Kompartiyasiga o'tib olgan Zhang Jizhong. Milyonlagan Sharqiy Turkistonliklarning qotili 200lama atalmish Xinjiang o'lkalik hukumatining boshlig'i Xinjiang podshoyi Jallat Shingshay. Muallif talantli adib Doktor Najib El-Kaylani to'g'risida. Doktor Najib El-Kaylani 1931-yili Misrning G'arbiyya viloyati Sharshaba yezisida dehqon oilasida dunyoga kelgan. 1949-yili Tantada to'liq o'ttira diplomiga erishib, Qohira universitetining tibbiy fakultetiga o'qishga kirgan. 1955-yili musulmon qarindoshlar jamoatiga qatnashganligi uchun o'qish bitirish oldida qo'lga ilinib, 10 yillik qamoqqa hukm qilingan. Shu jarayonda turmalarda har xil qiynashlarga duchor bo'lgan. 1959-yili 2 putining paylari tortishib, sog'lomligi yaxshi bo'lmasligi sababidan qo'yib berilgan. Shuningdan keyin u universitet o'qishini qayta davomlashtirib, 1960-yili tibbiy fakultetni bitirgan. O'z kasbida mashg'ulotchi doktorlik xizmati bilan birga adabiy emgaklarini e'lon qilishga boshlagan. El-Kaylani 1965-yili Jamal Abdun Nasir davrida yana bir qatim turmaga tashlangan. 1967-yili 6 kun urushi mag'lubiyatidan keyin qo'yib berilgan. 1968-yili vatanidan ayrilib, Arab Birlashma Xalifaligida doktorlik kasbida davom qilgan. Keyin Sahiya sog'lomlik madaniyati bo'limining mudiri bo'lgan. Kaylani 24 yillik muhojirat hayotidan keyin 1982-yili Misrga qaytgan va oxirgi kunlarini savr chidam ishida rak kesli bilan elishib o'tkazgan. 1995-yil 7-mart kuni vafot bo'lgan va ona vatani Misrda dafn qilingan. Najib El-Kaylanining turmalarda tortgan mushaqqatlari uning zulm va zo'ravonlikni o'chkirish, mehr-muhabbat, keng qo'rsaqliq va insoniyatni hurmatlash qarashlariga cho'ng ta'sir ko'rsatgan. Shu jihatdan bu yuksak insoniy xarakter uning butun adabiyotiga singib ketgan. U ijodiyatlarining mo'l, sarxil va yorqinligi jihatdan hozirgi zamon islomcha adiblarining oldingi qatorida turadi. U roman, proza, she'r, obzor, fikr ideya va tibobat sohalarida 70 dan ortiq kitob yozgan bo'lib, yozmalarining hammasida erkin parvoz qiluvchi talantli adib, shundaqla yaxshilik, fazilat, keng qo'rsaqlikdan iborat insoniy va islomiy qimmat qarashlarga chaqiruvchi edi. Adib Kaylani din bilan fan, adabiyot orasida hech bir to'qinish yo'q. Agar bor deyilsa, İslam'ı o'chmanlik qiladigan yoki islomning keng shariatini tushunmaydigan kishilar o'ydirib chiqargan to'qinish bor. Chunki islom fanga, adabiyotga qarshi turmaydi, balki uni targ'ib qiladi. Musulmon degan ruh va tandan iborat bo'lib, islomiy adab axloqlardan chiqib ketmasala, ruhiy va tinining arom va huzur elishini rad qilmaydi deb qaraydi. U nihoyat xushbichim va kamtar bo'lib, mutabassim, illiq chiroy, salmoq, kam so'z, yiroqni ko'rar, go'zal kelajakka ishonadigan, sog'lom logika, ravon uslub qatorliqlar uning har holatida, hatto qop-qorong'u kamerlardimi, zolim jallodlarning qamchilari ostidami uningdan ayrilmaydigan sifatlar edi. Adib Kaylanimu Misrlik boshqa isil qarindoshlariga o'xshash yumoristik edi. Uning so'zlari, leksiyalari va yozmalarining hammasi yumoristik edi.
U o'zining ijodiyat hayoti haqida mundaq deydi. Men hayotimni shoirlik bilan boshladim. Faqatla she'r yozatdim. She'rlarimning ko'pinchisi siyosiy va hissiy she'rlar edi. Keyin hikoya romanga yo'tkilib, 2 dunyo urushi mezgilini va uning Misr jamiyatiga, bo'libmi Misrning yezi sahrolariga bo'lgan ta'sirini ifodalaydigan Uzun yo'l degan romanim bilan Ma'arif ministrligining bir musobaqasiga qatnashdim. Bu mening tunji urinib ko'rishim edi. Natijada turmada turib mukofotga erishdim. Ta'limga romandagi ismim taxallus va shifr bo'lg'achqa, romanning bir mahbusning ekanligi faqat natija e'lon qilingandan keyin oshkorlandi. Arab va islom jamiyatining masalalarini tadqiq qilish haqida bir bo'lik qisqa hikoyalarni yozdim. Masalan, Arzul Anbiya, payg'ambarlar zamini, Qudusda namoyon bo'lgan Umar, Turkiston kechalari, Shimol giganetlari, Jakarta qizi qatorliqlar. Ahli salib urushlari haqida va'da qilingan kun romanini, islomning tunji davri haqida Hamzaning qotil romanini yozdim. Allohning dini uchun xizmat qilish mas'uliyatini har musulmon o'zining imkoniyati, iqtidori va kuchiga beqib o'rinlaydi. Adib va shoir doktor Al-Kaylani haqiqatanmi yaxshi yozuvchi edi. U o'zining adabiyotini dini uchun va dunyoning har yeridagi mazlum musulmon qarindoshlari uchun xizmat qildirgan edi. Uning hikoya romanlari, dramalari va she'r adabiyoti, hatto uning tibbiy kasbi hammasi Allohning roziligini ko'zlaydigan, islom va musulmonlarga izzat, musulmonlarning vatanlari uchun hurriyat va istiqlol talab qiladigan mushu cho'ng nishon va mushu buyuk g'oya uchun edi. Kaylani islomning fikr ideyalarini go'zal yo'sinda o'ttirib qo'yib, islom tarixi va musulmonlarning realligini to'g'ri islomiy tasavvur bilan tushuntirgan utuqliq adiblardan bo'lib, bu hol xususan yosh o'g'il qizlarning, umuman butun musulmonlarning ko'ngillarida yaxshi ta'sirlarni qoldirdi. Bismillahirrohmanirrohim. Türkiston kechalari romani haqida. Adib Najib Al-Kaylani asarlarining bosh temasi islom dunyosining mavjudiyati va kimlik ko'rishidir. Türkiston kechalari nomli mazkur roman 1971-yil yozilgan bo'lib, asarning kirish so'z o'rnidagi qismida bayon qilinganidek, Najib Al-Kaylani hajga borganida Makkada tijorat qiladigan turkistonlik bir boboyning hayot hikoyasini o'z og'zidan anglaydi. Hikoya Sharqiy Turkiston xalqining qalbida chunqur o'rin olgan, Xitoy istibdodiga qarshi o'rlik izlagan Xo'janiya Zoji yig'liqi bilan boshlab, Oltoy burkuti Osmon Boturning kurashlari va oqibatda yanala Qizil Xitoyning changilida qolgan ona vatanining 1930-yildan 1951-yillargacha bo'lgan qismatlarini bayon qiladi. Boboyning haqiqiy kechirmishlaridan ta'sirlangan adib Kaylani qalamini qo'lga olib, asliga sodiq bo'lib, joyida badiiy jonlantirishlar bilan bir adabiy roman yozib chiqadi. Roman mazmun jihatdan o'xshib ketadigan va Uyg'ur xalqiga tunishlik bo'lgan Uyg'ongan zamin 1988-yil nashr qilingan va Ana yurt 2000-yillar. Mushu romanlardan xeyli burun e'lon qilingan. Shundaqla chet elda hamda birinchi qo'l shoirning o'z og'zidan birinchi shaxs tilida har qanday tasqash va putashlardan xoli bayon qilingan hayot sarguzashtisining badiiylashtirilgan holidir. Najib Al-Kaylani hikoyani 1930-yildagi Xitoy istilosidan boshlab, Uyg'ur qiziga uylanish niyatida bo'lgan Xitoyning bir ofitser, qizning otasini bo'lsa Qumul amiri deb jonlantirdi. Sharqiy Turkiston xalqi 1884-yildan beri Xitoylarning istilosi ostida ezilmoqda. 1931-yildagi Qumul inqilobining pilsini tutashtirgan voqea haqiqatan bir Xitoyning bir Uyg'ur qizini majburiy nikohga ilishga tirishishidir. Lekin bu yuzsiz Xitoy bir ofitser emas, aslida 1931-yilning 5-ida Jinshurin tarafidan Qumulning Arturik noyisiga qarashli Shupulga joylashgan Eg'izga bosh boshqaruvchi bo'lib tayinlangan Jangoxu ismli bir Xitoydir. Qizi so'ralgan kishi saltanatli Qumul amiri emas, balki Qumulning 120 kilometr sharqiga joylashgan Shupulning durg'isi Salih Durg'u degan kishidir. Jangoxu zo'rliq bilan Salih Durg'uning Aysxon yoki Aynisaxon bo'lgan zamin 169-yilda shuna qilinibdi. Aysxon ismli qizini nikohga olmoqchi bo'ladi.
G'ururluq Şopul Durğusi, Salih Durğa va do'sti Uchbegi, Dehqonbegi, Charobegi, Suvbegi, Abduniyaz Merab va atrofdagi ba'zi durug'lar to'yni ma'qullaydi va yerlik urf-odatlarga uyg'un to'y uyushtiriladi. To'y kechasi ayolchi kiyingan kelin Chimildiqda Jangoxuni, Taladikilar Jangoxu bilan birga kelgan Xitoylarni naq maydondala yer tishiltidi. Shuning bilan Qumul tog'larida inqilob birdek portlaydi. Keyin Salih Durg'a va Abduniyaz Merab qatorliqlar Xo'janiyaz hojiga bay'at qilib, inqilobda faol xizmat ko'rsatdi. Inqilob mag'lub bo'lgandan keyin Salih Durg'a Xo'janiyaz hoji bilan birga 108 kishi 1938 yilning oxirida o'ldirildi. Muallif Keylani Sharqiy Turkistonni shimolga joylashgan bir davlat, qizlarini sariq soch, ko'zi ko'k, xuddi Slav millatlaridek tasvirlaydi. Ba'zi dialoglarda dengiz to'lqinlari bilan elishish va qutqizish kemasi tilga ilinadi. Vaholanki, Sharqiy Turkiston dengizdan eng yiroq, O'rta Osiyoning kinikiga joylashgan, qizlari qunduz qarasi sochlari, qo'y ko'zlari bilan tasvirlangan bir yurtdir. Bulardan muallifning ehtimol texi yarashalashish degandek taraqqiy qilmagan 1970-yillarda cheklik imkoniyatlar tufayli Sharqiy Turkiston haqida atrofli qushurga ega emasligini, balkim hech qachon biriq boqmagan, hatto xarit yuzidami ko'rib boqmagan bo'lishi mumkinligini faraz qilishga bo'ladi. Shumi bir haqiqatdirki, badiiy asarlar reallikdan ustun turadi. Qalam egisi voqelikning texmi jonliq yoritilish ehtiyojiga qarab o'z tuyg'u tasavvurlarini qo'shib qo'ydi. Muallif O'rta Yer dengizi bo'yiga joylashgan Misr mamlakatida tug'ilib cho'ng bo'lgan biri bo'lish sifati bilan Misr va arab dunyosiga tunishlik bo'lgan dengiz va shuningga aloqador tasvirlarni, shundaqla shimol ellarining xalqlarining tipik tasvirlarini qo'llanishi nihoyat normal ahvol deb tushunishga bo'ladi. Muallif balkim Turkiston nomidan chiqib turib, Turkiya turkligi o'xshatib qolgan bo'lishi mumkin. Muallif yana bir yerda Xitoy ofitserining Afyon urushini boshdan kechirganligini e'lon qiladi. Halbuki, ikkinchi qatimliq Afyon urushi 1860-yil oxirlashgan bo'lib, romandagi tarixiy davr bo'lgan 1930-31-yillardan 70 yil burungi voqeadir. Demak, Najib el-Keylani Xitoy tarixidagi ikki qatimliq Afyon urushidan xabardor, ammo tarixiy davr haqida xatolik yo'l qo'ygan. Adib Najib el-Keylani mazkur romanda bayon qilgan tarixiy voqealarning ilgari keyinligi, inqilobchi tarixiy shaxslarning ismlari va voqealarning chinligi cho'ng jihatdan to'g'ri bo'lib, ba'zi inchki tafsilotlarda yanglishib ketishi aslida o'ziga tamoman notanish bir aloqada qalam tavratgan biri uchun saqlanib bo'lmaydigan bir ehtimollikdir. Romanda avtor hikoyani Qumul shahar ichidan, Qumul Vangning saroyidan boshlaydi. İnqilobni boshlaganlarning birining Qumul amiri ekanligini ilgari suradi. Ammo tarixiy yozma manbalar va iz uyg'ongan zamin qatorliq tarixiy romanlardami o'z davridagi Shah Maqsud Vang yoki o'g'li Qo'rchoq Nazar Vanglarning hech qachon xalq tarafdori bo'lmaganligi bayon qilinadi. Mazkur romanlar yoki vatanda e'lon qilingan mavjud yozma manbalarni kommunist tarixchiligi va adabiyotning feodalizmga qarshi maydonining taqozosidan burmalanganmikin desak, 1949-yili vatandan hijrat qilib chiqib ketgan o'z vaqtidagi Xo'janiyaz hojining kotibi marhum Hamidullah Muhammad Turpani o'zining Turkiston tarixi, ya'ni 1931-yildan 37-yilgacha bo'lgan aralıqdagi Turkiston inqilobi tarixi nomli asrida iz va uyg'ongan zaminning maydonini tasdiqlaydi. Shunga Uyg'ur o'qirmanlarini qaymoqtirib qo'ymaslik uchun asardagi faqatla Qumul amiri Bekka, Qumul sarayi Bek qasrga almashtirildi. Romanda yana ba'zi bir haqiqiy tarixiy voqealarga aloqador xato ma'lumotlar bo'lib, muhimroqlaridan qo'lji qurilgan Sharqiy Turkiston Jumhuriyatining qurilish tarixi 1945-yil deb berilgan bo'lib, to'g'risi 1944-yil 12 noyabrdir. Romanning bosh personaji Mustafa Murat Hazrat, mashqi Cholpan, og'inisi Mansur Durg'a, Razvangul, Xitoy saqchilar Chilli, Bog'ding, Satrash Abdulxoliq qatorliqlar muallif tarafidan yaratilgan personajlar bo'lib, Beg, Og'chayim va Bek qizi, Xo'janiyaz hoji, Sharifxon To'ra, Alixon To'ra, Ahmadjon Qosimi, Osman Batur, Muhammad Emin Bug'ra qatorliq ijobiy shaxslar va Xitoy ofitser Jin Shurin, Shing Shisay,
Wu Zhongxin, Zhang Jizhong qatarlıq işğalçı Xitaylar, qanxur istihbaratçı Seydaci, başlıq Puchacılar, Burhan Şəhidi qatarlıq kommunistlar haqiqiy tarixiy şəxslərdir. Romandakı bəzi məzmunlar tarixi savaq nöqtəsindən bugünkü qismətlərimizə intayın yarqın seliştirim bola alaydı. Birinci, romanның tunji temisi bolğan 1930-cı illərdə Şərqi Türkistan qızlarının Xitaylarga atalmış qanunluq nikahqa zorlanışı, yəni bu qismət 1933-cü ildən 44-cü ilgacha bolğan aralıqda hüküm sürgən Jallat Şingşisay dövründə texim avjiga chiqqan. Atalmış xalqlarning erkinligi tarafdori Bolshevik Ruslar yoki tajovuzchi Xitoylarning har fursatda bir xalqning g'ururi bo'lgan xotin qizlarga ko'z tikkanligi, hatto Ruslarning Sharqiy Turkistondagi nasllik sog'liqlarini tinch qo'ymaganligini, Shingshisay davridagi majburiy ishpiyonlik va buning natijasi bo'lgan ota boladan, aka inidan xotirjam bo'lolmaydigan o'zaro ishonchsizlik, xohlagancha odam tutish, to'qilma bahonalar bilan turma lagerlariga qamashlar. Shingshisay va Rus kommunistlarining razil abtibashlaridan biri bo'lgan ijtimoiy axloq dushmanligi, ayollarga chin ma'nodagi hurmatdan yo'qsul ekanligi nihoyat ro'shan o'tirib qo'yilgan bo'lib, cho'lpon xarakterining o'zini qurbon qilish badaliga beg qizi va oilasini qutqizib qilishi. Gerçi ko'rinishda bo'lsa-mu iymon aytgan bovdun xarakteri bilan bir yashash jarayonida aroq o'rganib qilishi. Shingshisay yoqtirib qolganlik uchun Oltay tarafdan elib kelingan, faqatla oilasining zavolini xohlamaganlik uchun Shingning ich pushqini chiqarishiga ishlab kelgan yosh qiz. Mansur Durg'uning ayolining oyoq osti qilinishi, kommunistlar besib olgan rayonlardagi ayollarning kiyim-kechak islohoti qatorliq oz ammo ibratli misollar orqali kommunistlarning naqadar nomussiz ekanligi, bu xil noinsoniy hokimiyat tuzilmasi ostida Sharqiy Turkiston xalqining naqadar ig'ir kunlarini boshdan kechirganligi bayon qilinadi. Halbuki bu faqatla kelmasib ketgan o'tmish emas. Balki bugungi kundami buningdan kam qolmaydigan qo'rqinchli manzillar Sharqiy Turkiston zaminining ko'tarilgani yo'q. Kunimizdami Sharqiy Turkistonda majburiy millatlar ittifoqligi ulgulik oilalari, tuqqandarchilik, atalmış tarbiyalash markazlari nomidagi lager va turmlarda erkidan majburiy mahrum qilingan qiz ayollarga, hatto erlarga qilinayotgan inson qalbidan chiqqan zulm haqorat, milliy xo'rliq, urf-odatga, diniy e'tiqodga, jumladan tiriklarning masjid jamoalariga, o'liklarning qabr mozorlariga qilinayotgan dafsandichilik, Sharqiy Turkistonda yoki Xitoy o'lkalaridagi korxonalarda majburiy arzon maosh bilan xizmat qilish, zamonning ne'matlaridan bo'lgan tor aloqa imkoniyatining xalqni ta'qib ostiga olishda foydalanishdek siyosat oz kam 100 yildan keyingi bugungi kundami qonxo'r Shi Jinpingning rahbarligi va Jallat Chinchangoning bevosita yetakchiligida qayta o'tirib chiqdi. Bu musibat qarorlar kunimizdami Sharqiy Turkiston xalqi orasida haddidan ziyoda ehtiyotchanlik, dardini ichiga yutish, dunyo tugul eng yaqinig'ini anglatolmaslik, eng ig'iri din, irq va madaniyat farqiga parvo qilmay ching tutilayotgan majburiy to'ylashish oz bo'lmagan Sharqiy Turkiston qizlarining va ularning ota-onalarining qon yeshiga sabab bo'lmoqda. Ikkinchi, romanda Sharqiy Turkiston xalqining o'z g'ururi va ar-nomusini qo'g'dash uchun Xo'janiyaz hojining atrofiga uyushib qilgan janglari, jangga aktiv ovoz qo'shganlarni Uyg'ur yoki Qozoq, O'zbek yoki Qirg'iz demay, birli kimlik Musulmon Turkistonlik salohiyati bilan ifodalab, xalqimizning azaldan beri tar doirada millat, qabila ayirmay Turkiy musulmonlik kimlik ostida hur va ittifoq yashaganligi faqatla Misrlik adib Najib Kaylaniyning adabiy tasviri bo'lmasdan, aksicha tarixnomalardami doim uchraydigan bir haqiqatdir va buning eng yorqin misoli 1933-yili Qashqarda qurilgan Ma'arif noziri O'zbek, harbiy qo'mondoni Qirg'iz bo'lgan Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyatimizdir. Ammo bugungi kunda bizlar Sharqiy va G'arbiy Turkistonda kommunistlar o'rnatgan necha avlod qizil ma'arifning natijasida Turkiston xalqini turli millatlarga ayirib, biz va ular deyishga boshladik. Eng muhim bo'lgan tigi bir turk, dini bir musulmon qavm ekanligimizni hammamiz unutib, tar millatchilikda jahillarcha azvaylamoqdamiz. Sovet ittifoqi parchalangandan keyin G'arbiy Turkistonda qurilgan Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekiston qatorliq 130 millat yashasimi birli millat nomi bilan qurilgan jumhuriyatlarga
qarab bizmi Uyg'uriston quramiz degichilar Uyg'ur xalqining butkul Turkiston tarixidagi madaniy va ma'rifiy o'rnini tar doiraga tushirib qo'yayotganligini, behuda tar millatchilik qilayotganligini to'nib yetilmaganligidan boshqa narsa emasdir. 3. Adib Najib al-Kaylani asarlarining bir aloyiligi islomiy kimlik, sog'lom e'tiqod bakrak oldingi planga qo'yilganligi bo'lib, bu asardami Sharqiy Turkiston mujohidlari va rahbarlarining kallasida nihoyat aniq bo'lgan islomiy mavqe, intayin ustulik bilan aks ettirilgandir. Asarda tilga olingan tarixiy sharoitda vatanimiz garchi zamonaviy ma'arif texi yangi bir surishga boshlagan, an'anaviy ma'arifmu nisbatan tar doirada va keyinda qolgan bo'lishiga qaramay, Xo'janiyaz Hoji, Sobit Damullam, Sharifxon To'ra, Alixon To'ra va Osmon Botirlarning ummat yangi kuchlik islomiy ilm asoslari mustahkam, xalqaro masalalarga qarta bor imkoniyat doirasida aloqador bo'lish va tangsashda o'z zamonasiga nisbatan qobiliyatli kishilar edi. Gerçi inqilob xeyli uzun davomlashgan bo'lsa-mu, shu davr sharoiti, xalqaroliq manfaatlar Sharqiy Turkiston xalqining orzusi qarshi qo'dalganligi uchun oxiri oqibatda mag'lubiyatga uchrab, vatan munqariz bo'ldi. 4. Keylani Kalkunda Xitoylarning Sharqiy Turkistonni kengaymichi Çarlık Rossiyasidan keyin soxtipaz bolsheviklarning G'arbiy Turkistonni bosib olganligini tilga olish orqali azaliy qon qarindosh va dindosh Buyuk Turkiston xalqining majburiy ayritilganligini Imom Buxoriy, Farabiy, Ibn Sina va olim Biruniylarning ona vatanini arab dunyosiga tunishtirgan. Gerçi bolsheviklardan qaçqan G'arbiy Turkistonlik ziyoli ulamolarning hikoyasi tilga ilinmagan bo'lsa-mu, o'z vaqtida 1949-yili atalmış azodlik armiya Sharqiy Turkistonni bir pay o'q atmay istilo qilishdan burun Stalinning qonliq siyosatidan qaçqan nurg'unlagan ziyoli, adib va ulamolar, jumladan asli ushluq o'zbek ulamo, sobiq Sharqiy Turkiston Jumhuriyati raisi Alixon To'ra Sag'uni Sharqiy Turkistonda panohlik erishgan edi. Vaholanki, bugun mustaqillikqa noil bo'lgan bu zaminlarda qurilgan hokimiyatlar kommunist Xitoy hokimiyati bilan ig'iz burun yalishib, panohlik tilgichilarga kun ko'rsatmayotmoqda. Roman badiiy tasvir va adabiy til jihatda intayin muvaffaqiyatli yozilgan bo'lib, Tundi nashrdan buyanqi oz kam yarim asr ichida turkcha, inglizcha qatorliq nurg'un tillarga tarjima qilingan. Romanni haqiqiy qahramonlarga, asli taqdim qilinish kerak bo'lgan Sharqiy Turkistonlik o'qirmanlarga armag'on qilish vaqti nihoyat yetib keldi. Asar arab tilidan bevosita Uyg'ur tiliga tarjima qilingan bo'lib, romanda tilga ilingan haqiqiy tarixiy shaxslardan Sharqiy Turkistonlik mujohidlar, istilochi Xitoy tajovuzchilari va ularning kommunist gumashchilaridan ba'zi shaxslarning haqiqiy rasmlari mazkur Uyg'urcha tarjimaga xos qilib, kitobning boshida qo'shimcha qilib berildi. Roman ichidami mazmuniga munosib ba'zi bir tarixiy suratlar qistirildi. Tarjimada qo'ldan kelishicha asliga sodiq va ayni fasohatda ifodalashga tirishildi. Ammo tillar orasidagi muqarrar farqlar tufayli yanala savalliklarning xoli bo'lolmaslik tabiiydir. Bu borada har bir o'qirmanning to'g'ri tushunishiga havola qilamiz. Sojiya Islom tadqiqot markazi 2020-yili Istanbul. Begning qizi dadasiga o'zini billa apirishni aytib yolvordi. Hatto o'zini mujohidlar bilan jang maydoniga o'q yomg'irlar orasiga berishiga yo'l qo'yishni o'tinib yig'lab boqdi. Lekin beg qizga: "O'zlaring bilalar, umoq qizim. Erlar dushman bilan yuzma-yuz erisha oladi. O'limga tayyor. Lekin havosi qattiq sovuq tog'larda qiz ayollar mujohidlar uchun bir ish qilib berilmaydi. Hatto yuk bo'lib qoladi. Qiz ayollarni bexatar joyga qo'yib qo'yishimiz lozim", dedi. Kishilar taraf-tarafdan kelib safga qatilishdi. Sharqiy Turkistonning har qaysi rayonlaridan kelib qatilgan fidoilar yig'ilib zo'r bir qo'shin tashkillandi. Xitoylar omonlik tilashib, bu yoqqa qatishatdi. Rossiya voqealarni yaqindan kuzatib turibdi. Stalin Mong'oliyadagi odamlar orqali inqilobga yordam qilg'usi borligini bildirdi. Harbiy yordam qilish arzusini bildirib, elchilar umid avatdi. Xo'janiyaz Hoji bu masalani muzokara qilish uchun odamlarni yig'di. Men Rossiyaning maqsadining nimaligini nihoyat yaxshi bilaman. Ular azaldan bizning mustaqilligimizni xohlagan emas. Ularning maqsadi diyorimizning boyliqlarini qo'lga tushirish uchun zaminimizga putini tiqib olish.
G'arbiy Turkistondagi qarindoshlarimizga qilganni bizga qilmoqchi bo'lyotidi, dedi. Odamlardan biri Xitoylarni yo'qotishda ruslar bilan ittifoqlashsaqchi, dedi. Xo'janiyaz hoji javoban agar o'z zaminimizni o'zimiz ozod qila olmasak, mustaqil bo'lishga haqqimiz yo'q demakdir, dedi. Düşmanimiz vahşi. Onu yok qilish uchun shayton bilan ittifoq tuzsakmi, bizni hech kim ayblayolmaydi. Aldırmang do'stim. Rossiya yana bir dushmanimiz. Ruslarning bizga yordam bermoqchi bo'lishi bizning g'alaba qilishimizga ko'z yetganligidandir. Eng oson, eng qulay yo'l bilan maqsadiga yetmoqchi. Janoblar, kafirlarning hammasi o'xshash. Eng buyuk ittifoq vatanimizning har qaysi yurtlaridagi xalqimizning ittifoqidir. Albatta, bu ittifoq Allohning soyasida bo'ladi. Alloh taolo: "Ey mo'minlar, mening dushmanimni va sizlarning dushmanlaringizni do'st tutmanglar", deydi. Mongoliyadan kelgan elchilar bilan oxir qatimliq ko'rishishda Xo'janiyaz hoji Janobi Jamsindorji, sizning yaxshi ko'nglinizga rahmat, lekin biz dushmanimiz bilan o'zimiz yolg'iz elishmoqchi, dedi. Jamsindorji Uzoq bardoshlik berolmaysizlar. Biz erishgan ba'zi ma'lumotlarga qaraganda, Xitoyning sharqdagi poytaxtidan sizlarning inqilobinglarni bostirish uchun zo'r bir qo'shin yo'llamoqchi ekan. Buni anglagan Xo'janiyaz hoji yenik yutqundi. Nafsi tizlashib gapni kesdi. Yetkizgan do'stlarga rahmat, lekin sizlarning shartli yordaminglarni qabul qila olmaymiz. Odamlarim askarlarning mutaxassis yoki savdogarlarning vatanimizga oyoq bosishiga yo'l qo'ymasligini qaror qildi. Ko'rib turibsizki, bu ishga men o'zim yolg'iz bir nima deyolmayman. İnqilob qo'shini o'zining yo'lini o'zi belgilab bo'ldi. Inqilob o'z yo'lida yurib ketdi. Xo'janiyaz hojining odamlari hamma yerni qopladi. Jasur o'g'lonlarning zarbasi ostida qolgan Xitoy istehkomlari birining keynidan biri yiqildi. Xitoyning Sharqiy Turkistonga tiklab qo'ygan odami Jinshurinning ikki puti bir o'tib qildi. Mujohidlarning shijoatiga hayron bo'lib, nima qilishini bilolmay tipirlashga boshladi. Chiqish yo'li izlab, oxiri ruslardan yordam so'rashga majbur bo'ldi. Ruslar Sharqiy Turkistonda tijorat vakolatxonalari qurishga yo'l qo'yilishi va Sovet kirajlarni har qanday kishining vatanimizda hech qanday tashvishga uchirmay erkin harakat qila olish sharti bilan yordam berishga qo'shildi. Jang toza keskinlashishga boshladi. Biz tog'davan yor jilg'ulardan ashatdik. Daryolar kechib, yayloqlardan o'tatdik. Xitoylarga yordamga kelgan rus askarlarini va kuchli qurollarni ko'rdik. Xitoy ishg'olidagi shaharlarda ruslar yamrab ketishga boshladi. Ular g'arazlarni amalga oshirish uchun atlangan bo'lib, kommunizm safsatasini tarqatish, hokimlarga, yurt cho'nglarga pora berib, o'zlariga moyil qilishga tirishish bilan mashg'ul edi. Hatto tehi tunigilli ittifoqlashmoqchi bo'lgan Xo'janiyaz hojini yo'qotish uchun buni kuchkirtotdi. Uningdan dahshatli bo'lgani ruslar har qaysi sinflarni bir-biriga dushman qilib, oraga fitna terishga tutish qildi. Ruslar bir tarafdan qurol yarog'lari orqali Xitoyning ayrisini oshirsa, yana bir tarafdan ideya buzg'unchilik orqali bizni kuchli qilgan narsani, birligimizni yimirib, xalqimizni parchalab, kuchimizni ojizlatdi. Bu ishlar yuz berayotganda biz jangchilarni yuzlab, minglab azmatlarimiz qurbon bo'lgan qonliq urushlar bilan mashg'ul qilib turibdi. Mushaqqatlik bir necha oydan keyin qurol yarog, yemak-ichmakka qattiq muhtojlikka tushib qoldik. Yaradorlarimizning yarısini tanılmay qoldik. Ularning ingrashlariga chiday olmay, nariroq turishga tirishdik. Chunki tasalli bergidek holimiz yo'q edi. Hammamiz parishon edik. Ruslarning navbatdagi yordami Xitoylarga yetib kelguncha ozroq nafas olgandek bo'lib, fursatni g'animat bilib taqqa chekindik. Shunday qilib, biz safarga shunchalik yaqinlab qolgan bir paytda Jinshurin qaytadan bosh ko'tarib oldi. Tog'da O'nkir, Chilg'a, Qiya va kichik o'tganlarda buyruq kutib yotatdik. Xo'janiyaz hoji bizlarning aramizda aylanib yurib so'z aytdi. Azmatlar, jangda erga bir navbat, yerga bir navbat degan gap bor. Biz Allohga va'da berganmiz. Ya g'alaba qilamiz, ya shahid bo'lamiz. Asla taslim bo'lish yo'q. Biz azobga bardoshlik berib, zafar quchganda shukr sajdasi qilib, shahidlik bedeliga Alloh rizosiga erishish uchun tog'larga chiqdik. O'rlik boshqalar elib bizga hadiya qilgudek arzon emas. Xo'janiyaz hoji o'tkir ko'zlarini egiz cho'qqilariga soya tashlab turgan bulutlarga tikkanicha bir oz o'ylanib oldi. Bepayon yayloqlarga nazarini oldirib, o'zi va jasur yigitlarimiz bilan bu muqaddas va azim yurtimizni daftarni qilayotgan maynat axlatlarni supurib tozalayotgan shu kunni tasavvur qilayotgandek ko'rinadi.
Meyqida kulib qo'yib, gapini davom qildi. Ko'rgansizlar u ruslarni. Tunigan bizga yordam qilmoqchi bo'lgan. Mana endi dushmanlarimizga madad beryapti. Endi ularning hozirgi aloqatimizning jinoyatchi ekanligiga ishongansizlar. Xo'janiya Zajining chiroyiga bayonqi kulgisi qaytib keldi va yana so'zini davomlashtirdi. Qayg'urmanglar qarindoshlarim. Xristian dunyosi burundan tortib bizni yo'q qilishning g'amida bo'lib keldi. Fursat topsalar islom diyori bo'lgan vatanimizni qo'lga kirgizish uchun ruslarni daydayiga soldi. Chunki xristianlar batılarımızın ehli salaf urushlari jarayonida Turkiya va islom dunyosi qilgan yordamlarini unutib qolmadi. Vatanimizning shonli tarixi va madaniyati bor. Uning ustiga diyorimizning yer usti va yer osti boyliqlari nihoyat mo'l. Ya'ni ularning vatanimizga ko'z tikishi uchun minglab sababi bor. Lekin eng muhim sabab bizning musulmon bo'lganligimizdir. Chunki ruslar kommunizm sapsatisini tartish jarayonida musulmonlardan ko'rgandek qattiq qarshilikni hech kimdan ko'rmadi. Tağlarda mushaqqatli bir qancha oyni o'tkazdik. Bu jarayonda harbiy ta'lim, partizanlik hujum va pistirma qurib zarb berishlarni uzib qo'ymadik. Cho'ng hujumga tayyorlik qilgandan keyin Xo'janiya Zaji bizni chaqirtib, bir nechimizni maxfiy holda diyorimizning har qaysi yurtlariga berib, axborot egilib, dushmanning ahvolini kuzatib, ularning ojiz nuqtalarini tepib chiqishga buyurdi. Jangchilarning oldida menga sharaf o'rin taqidi va Mustafa Murat, sen bu ulug' qo'shinda doim boshqalarga ulgu bo'lgudek yaxshi jang qilding. Sana taqalgan bu orden seni chin yurakdan taqdirlash va sana bo'lgan hurmatning faqatla bir qismi xolos. Siz berib tiz kelinglar. Jiq vaqtimiz qolmadi, dedi. Maxfiy holda taraf-tarafga taraldik. Osmonini qayg'uning qora bulutlari qoplab ketgan qumulda kishilar kichikkina gumonlar bilan darg'a esilatdi. Qashqarda bo'lsa, jasur o'g'lonlarni ko'rgili bo'lmaydi. Ba'zilar yushinib olgan, ba'zilar tog'da jang qilayotgan edi. Kimdir Xitoy hokimiga yantayoq bo'lib, rus mutaxassislarga yordam qilayotgandek ko'rinadi. Rayim shafqatning nimaligini bilmaydigan diktatorlarning kundan kunga kuchayotgan zulmi ostida haq-nahaqni ayirmoqmi tashlashib ketgan edi. Urumchida hamma ishlar ostin-ustin bo'lib ketgandek turibdi. Har yerda Xitoy va rus tillaridan boshqasi ko'rinmaydi. Shaytonning qo'shinlari odamning boshini qaydirib, ko'zlarini olachakman qilib, quloqlarini zanglatib o'tadi. Mushundoq u yerdan bu yerga, u shahardan bu shaharga o'tib, aylanib yurib, qumulib qaytib keldim. Cho'lponning sho'rbishani yarimning izdirkini qo'yish uchun keldim. Qayerdasan ey janon? Qalbim azobda. Izdirab ichida qushlarni tatdi. O'zimni bosh qo'mondan maydonga taqilgan o'rnimga noloyiq his qilatdim. Dushman qo'lini solgancha g'adiyib minib yursa, vatan o'g'lonlarini qamchilab dumbillarini shalvaritib, turma yoki dar oldiga haydab olsa, o'rdinning nima hikmati bo'lsin? O'g'zimga bir narsa turib qolgandek bo'ladi. Jonni olg'udek achchiq haqiqat. Shu olim bilan yana cho'ponni izlab o'tdim. Bek qasrga bordim. Aslimlar jamgohiga, zolim so'ygi, nozik karashma, tatliq va'dalar qasri. Qasr ko'zimga xuddi ko'nalardan qolib qolgan asorat haqida ko'rinib ketdi. Hayvatlik tuyruqlarini yillar uprtayotgandek, qiyrilik etib mukchaytayotgandek turibdi. Hamma narsa qariydi. Kasal bo'ladi, ko'z yoshi va qayg'u-hasrat bilan uzitiladi. Cho'na cho'ponni ko'rdingmi? Udulumda qirib dumchiyib ketgan bir kampir turibdi. Beshini ko'tib, to'rilishib ketgan ko'zlari bilan men qarab. Men bu yerda o'ltirg'ili bek uzun yillar bo'ldi. Bundaq bir ismni anglab boqmadim, dedi. Assiq taynib bir necha qadam mangandan keyin qo'riq bosgan alqinni ko'zlariga soya qilib turib, "Yoq yurtliq o'xshamamla?" deb so'radi. "Yo'q, men mush yerlik." Ko'zlariga yosh to'ldi. Qaraganda tog'dan kelgan o'xshaylar bolam. Mening 4 o'g'lim bor edi shu yerda. Bir ketgancha qaytib kelmadi. Birasinglar meni ularning qishig'iga opirib qo'ygan bo'lsanglar bo'ladi. Bu yerda tul qizlarim bilan kun ololmay qolyapmiz. Kuyo'g'illarimni qo'y bo'g'izlagandek bo'g'izlashdi. Bir muncha uşaq bolalar bilan qoldik. La'natdek Xitoylar, o'lgur uruslar. Ishg'ol ostidagi qumul ko'chalarini aylanishni davom qilyotdim. Tuyuqsiz bir ko'n birodarimni ko'rib qoldim. Mansurdurg'a ixtiyorsiz ismini to'lab soldim. Menga yaqin keldi. Mustafa Murat, bu senmi? Chin quchoqlashib ko'rishdik. Ondan qo'limdan tortib, bizni hech kim ko'rib qolmaydigan xoli bir yerga boshlab bordi. O'ltirib paranglashib boshladik. Senda xabarlar qandaqroq, Mansur?
Mansur Dorg'a g'amkin o'xtatib qo'ydi va İli Altay çöçetki inqilabqa qatnaşqan qarindoshlarimiz vahshiylarcha qatl qilinyotidi. Turumlariga solinib qonliq bostirish va intiqomga duch kelyotidi. Kucha va Oqsumga o'xshash. İstibdod har yerda hukm surmoqda. O'rislar g'arazlarni ishga oshirgan planlarni tuzishyotidi. Ular egalgan mutaxassislar jang taktikasi, tijorat va tashviqot bilan cheklanib qolmay, yana ichlarida odam qiynash, qatl-om, islom va musulmonlarni qandoq yo'q qilishlarni tadqiq qilganlarmi bor ekan. Mansur Dorg'ning ko'zlari yoshlandi. Isadab yig'lab ketdi. Buningga Alloh rozi bo'lamdi? Alam bilan aytdim. Albatta rozi bo'lmaydi. Endi sen nimishqa bizni zulm va xorliq ichiga tashlab qo'ydi? Alloh adildir Mansur. Lekin zulm ummatni qayg'u alam dengizga g'arq qilyapti. Shunda bo'lsa Alloh adildir. Adolat degani mushu kofirlarning yo'q bo'lishi. Qo'llarimni mo'risi qo'yib turib aytdim. Allohning yordamiga erishish uchun haqiqiy mo'minlardan bo'lishimiz kerakligimi adolatdir. Beshini lang'ishtib, To'g'ri deysan. Aramizda dushmanga yordam qilayotgan munofiq xoylar bor, dedi. Ular azsanda. To'g'ri. Aramizda hech ishga aralashmay tark dunyo bo'lib olganlarmi bor. Pasif insonlar hamma millatda bor. To'g'ri. İçimizde Allah'a kufurluk qilib, Moskvadan kelgan siyosiy yo'llar tarqatgan kommunizm sapsatisiga erishayotganlarmi bor taxi. Mansur qon qo'yganda qizirib ketgan ko'zlari bilan menga bir qarab qo'yib, aramizda yana shundoq go'zal ayollarmi borki, fazilatning nimaligini bilmaydigan. Mansurning so'zlari yuragimni mujidi. Qaraganda uning qalbi umidsizlik va iztirob ichida jon talashyotdi. Halbuki ishlar uning degandek emas edi. Bizning xalqimiz sabrlik mujohidlardan bo'lib keldi. Taslim bo'lmadi. Xoin munofiqlar bo'lsa nihoyat oz bir qism edi. Ularning ichida dushmandan qo'rqib, qiyin qistoqqa chidamay, mush yo'liq menib qolganlar bor. Osondagi bir qism bo'lsa, pul-mol uchun mush yo'lga kelib qolganlar. Ayollarga kelsak, ayollardan bir qism jahil g'afillar bir-biridan uchun razillik ko'chalarida xorlandi yoki tahdid oldida sharaf o'limdan past hayotni a'lo bildi. Mening bu ishlar haqidagi tushuncham Mansur Dorg'unikiga o'xshamaydi. Men Mansurni burundan tartib taniyman. Uning bir oz mukammaliyatchi shoirona mijozi bor. Sahihul Buxoriyni yodqa biladi. Xiyol dunyosida doim tariximizdagi sha'ni shavkatlik davrda yashaydi. Sharafli o'tmishimiz bilan xarzabulluq hozirimizni yarashtira olmag'achqa o'zining ruhiy dunyosida tanqonlik hosil qila olmay qoladi. Nimishqa amaliyotni o'z bitish qabul qilmaymiz? Kasalni e'tirof qilib saqaytishga chora izlamaymiz? Mansur g'azab bilan beshinchi chayqab. Kasalning alomatlari saqaytishga umid yo'qligiga dalolat qiladi, dedi. Emas qanday qilamiz Mansur? O'limni boshqa chora yo'q. Umo mayli, ammo qanday qilamiz? Nima demoqchi bo'lganini tushundi. Ko'zlari o'ynab ketdi. Yangi bir umid bayqagandek, burunqi fikrlarini tarqitib o'tib, yangi ko'z qarashlarini ifoda qilmoqchidek qiladi. O'limiz Mustafa, qahramonlarcha o'limiz. Qo'shliqdan uni chin quchoqladi. Hamda o gapimiz bir yerdan chiqqandi. Albatta. Aslida men taqqa chiqib sizlarga qo'shilishni o'ylab yuratdim. Tamommiz. Ulug' kuni yetib kelishga oz qoldi. Qumulning bo'lon quchoqlarini aylanishga boshladik. Kecha zulmat pardasini tortgan bo'lsa-mu, shahardagilarning ahvoli to'lin aydek ro'shan edi. Avam fuqaro jin sho'rinning zulmidan, ruslarning hiyla mikrlaridan jaq to'ygan edi. Qisqasi, xalq kuchqinni ko'rsib portlashga tayyor turgan bomba o'xshab qolgan bo'lib, Xo'janiyaz hoji va azmatlarining tog'dan tushib inqilob belgiga o't yiqishini saqlab qolgan edi. Xo'shlashib, mangayli deb turganda Mansur Dorg'a so'rab qoldi. Cho'lponni so'ramaysan-ku? Kaplik qilib bilkin tutib oldim. Uning nadaligini bilamsan? Mansur achchiqqina kulimsirab qo'yib, "To'y qildi", dedi. Nima? Chaqchaqmi ya? Daq qasrni tashlab chiqib ketgandan keyin oilasi torilib, odamlari jihad uchun taqqa chiqib ketishdi. Cho'lpon qattiq ruhiy zarba yegan bo'lib, to'xtamay yig'lab, varqirab, jarqirab yuradi. Lekin uning yig'lashlari, varqirashlari go'zal jamoliga hech qanday ta'sir yetkazmagan edi. Tushundingmi gapimni? Hech nima tushunmadim. Qumulga tunji qatim kelgan bir Xitoy qo'mondan uni ko'ribla yoqtirib qopti. Bo'ldi. Bu masala mush yerda qolsin. Unutib ketgani yaxshi. Bu vaqtda jiq gap qilganning foydasi yo'q. Qalbimdagi shodlik quchqinlari o'chirilgandan keyin o'zimni xuddi bir yor libida
Tegi yavay hayvanlar, yırtık kuşlar, qapqara islar to'lib turgan bir angning levib turgandek his qildi. Xuddi kichik vaqtimda qara besib qolganda ko'rgan bir yomon tush qaytlangan edi. Bu chog'da dadam menga uxlashdan burun Oyatul Kursini o'qib, payg'ambar alayhissalomga 100 qatim durud o'qib ketishni aytgan edi. Bu yomon tushning nima deb xiyolim kelib qolganligini bilmadim. Ah, Cho'lpon, sening keyingi ko'z yoshlaringga ishonaymi yoki boshdaga rad qilishlaringmi? Yoki vidolashishdan burun Xitoylar haqida ularni chilbirlarga o'xshatib qo'ygan so'zlaringmi? Soat qaysisiga ishonay? Qaraganda ochiq haqiqatga ishonishim kerakdek turdi. Atamamiz Mansur. Qumulning qayg'u bosgan zulmatli kecha osmoniga qarab gapimni davom qildim. Tog'da kechini supsuzlik ko'rasan. Jamchilar o'qigan marshlardan yuraklaring o'ynab ketadi. Ko'k yuzga yulduzlarni ko'rish uchun qaraysan. Bir talla cho'ponni emas, millionlarcha yulduzning mangulik kulimsirashini ko'rasan. Tog'lar pek go'zal Mansur. Töt etraf nurga to'ldi. Safar bayrog'i qumulning har tarafida lapildadi. Bayrog'ini begimiz ko'targan Xo'janiyaz hoji qo'mondonlik qilgan Pilalliq qissasining xabari nihoyat tezla atrofdagi yurtlarga tarqadi. Dinim va vatanim uchun shiddatli qissas qaynamiga o'zimni atgan biri bo'lishimga qaramay, qiziq jangning taqi boshlanmaganligini his qilmoqda edim. Xitoylar vahshiylarcha o'ch elib, yop-yeshil tuproqlarimizni qip-qizil qonga bo'yimog'icha bo'ldi qilmaydi. Hayot va mavt haqida o'ylanishga boshladim. Bu dunyoda hech nima baqiy emas tursa, Allohning huzuriga ketishdan nima qo'rqamiz? Shehidlarning biror joyining jannat ekanligini bilib turib, o'lim maydoniga mardonlarcha ko'krak kirib, sho'ng'ib kirib ketishdan bizni nima to'sib qoladi? O'limalarimiz masjidlarda bizlarning insoniyat ichidan chiqarilgan eng yaxshi ummat ekanligimizni so'zlaydi. Halbuki bizga Xitoyning hukmron bo'lib olganiga, g'arb tarafdagi qarindoshlarimizning yurtini ruslarning ishg'ol qilganligiga qarab, o'zimizni bechora ummatdek his qilatdim. Xo'rliq ishida qolgan, putimizdagi razil kishilar qadamlarimizni ostilatgan, hurmatimiz va odimiyligimiz iymonsiz bir millat tarafidan dafsanda qilinayotgan, ornimiz ishidagi bir ummatga aylangan edik. Men keldim Mustafa. Indep keldin Cho'lpon. Sen mening hayotim, ruhimsan. Sening qilichingni o'ynatib, dushmanlarni yer tishlatgan qahramonligingni ko'rib, sen bilan ko'rishishga taqozo bo'ldim. Cho'lpon, yaxshi ko'rdiganga boshqa birini deb ol. Mening izlagan kishim dal sen Mustafa. Zulmat bosgan dahshatli kecha osmonga qaradim. Mushundoq kechalarda ko'pikka aylangan orzular va asrlarni o'yladim. Cho'lpon, kechalar shirin, lekin haqiqatdan yiroq xayollar bilan to'lgan. Bu kecha ko'ngil berishganlarning kechasidir. Yo'q, men bu kechada qonliq elishlardan boshqa bir narsa ko'rmadim. Menga yaqinlashdi. To'nglab ketgan qo'llarimni alqina olib turib, Keynimizni qarg'ana, rengarang xushbiroqlik gullar bilan to'lgan qasr gullik turibdi. deb pichirladi. Bu ishlar yuz berishdan burun o'ylanishni o'ylaydim. Chunki arzu qilgan boshqa armonim yo'q edi. Hozirchi Mustafa? Hozir hammaydan ko'ngil arzularini a'ta qo'yib qo'ygan vaqt. Chunki jihad bor. Jihad bo'lsin bo'pti. Hem düşman bilan elishishga, hem balliq bo'lishga kuching yetadi sening. Cho'lpon, bu kecha visol zamonimiz emas. Qachon emasa? Buni Alloh biladi. Menga alamli tikilib qaradi va ovozini ko'tarib g'azab bilan: Sizlar o'zinglarni zodi kim chaqlab qoldinglar? O'zinglarcha lekminglab odam bor shu Xitoyni yengalaymiz deb o'ylab qoldinglarmi? To'yimizni qilib bu yerdan ketaylik. Ochiqqina kulib qo'ydim. Uning qo'lini siqib turib: Biz xotirjam yashalaydigan yanada sharqdan Xitoy balasi kelyotidi. G'arbdan qizil o'lim qistavotidi. Bizning boshqa tanlashimiz yo'q. Ya o'lim, ya ko'rim. Nima ko'rsak, mush yurtni ko'ramiz. O'lim kelmay turib, sening qalbing o'lib bo'pti. deb qo'lini silkib tortib oldi. Men jang uchun yashayapman. Urush hech narsani to'xtatib qo'ygani yo'q, Mustafa. Gullar bixsuridi, g'unchilar chechaklaydi. Egri oyoq onalar yengiydi. Cho'ponlar tog' bag'rida naqsh to'laydi. Dehqonlar ziroat teriydi va hosil yig'idi. Senchu, kallangda urushdan boshqa narsa bormi? Bajoyiki tark dunyo bo'lib, xilvatda o'ziga butxona silib, ichiga bekinib olgan
Ahmaq rahiblarga o'xshab qapsan. So'zlari ta'sirlik edi. Samimiyat bulqining tamchilaridek illiqlikqa to'lgan hayotdek kishini eritdi. Peshonamdan ter oqayotganini his qildim. Demak, jiddiylashib, ching'i chiqib, nervlarim asta-asta bo'shyotdi. Ko'zlarim ay nurida go'zallik texim namoyon bo'lgan yop-yeshil tubliklarga tikilib qolgan edi. Namxo'sh, salqin havodan qanog'uch nafas oldim. Seni so'yman cho'lpon. Әмісі висалымыз qachon? Ishqilib, sen o'ylagandan tez bo'ladi. Atlarning kishnashlari, g'arblarning taraqlishi va boshqa ovozlar anglashga boshladi. Bu yerda midirlayotgan ko'langilarni ko'rdim. Bildimki, kengash yig'ilishiga oz qolgan edi. Bununla ergishibla oldin olg'ili bo'lmaydigan shiddatli voqealarning yuz berishi muqarrar edi. Darhol bu yerdan ketgin cho'lpon, dedim. Farishtalardek yengil qadamlari bilan qasrning yon eshig'idan chiqib, tun pardasi ichida g'oyib bo'ldi. Jismi ko'z oldimdan ketgan bo'lsa-mu, uning go'zal simasi, yeshil yoqutdek nurli ko'zlari, oq suzuk yuzi, hayot baxsh kulimsirashlari qalbimga cho'nqur o'rnab ketgan edi. Bek qasrda cho'ng bir yig'ilish o'tkazildi. Adib ulamolardan margan palvonlargacha yurt cho'nglarining hammasi qatnashgan edi. Sharqiy Turkistonga tava boshqa yurtlardanmi vakillar kelgan edi. Bek so'z boshlab. Bilishimiz kerakki, Tönögünki jangdan qochqil bo'lmaydi. Chunki Qumun xalqila emas, butun Turkiston xalqi islomiy qadr-qimmatlarimizning oyoq osti qilinishiga qo'l qo'yishtirib qarab tura olmaydiq. Xitoy ofiseri o'zi chiqarib olgan qonunni amaldan qoldirishga urinmadi. Shunga qurolli to'qinishdan boshqa yo'l qolmadi. Ba'zilar bizning harakatimizni ahmoqlik deb ayblabdimish. Ularcha biz ishning oqibatini, xavf-xatarni hisob olmay ish tutibdimizmish. Lekin shunday qilmagan bo'lsak, taslim bo'lsak bo'ladi shu. Boshqa tanlash bormidi ya? Burunmu taslim yo'lini tanlab boqqan edik. Mana dardini hozir startyapmiz. Mag'lub bo'lg'uchining qanchalik past o'ringa tushib qolganligini ko'ryapmiz. Shunga natijasining qanday bo'lishidan qat'iy nazar, ularga bizning g'azablanadiganligimizni bildirib qo'ymoqdan boshqa tanlashimiz yo'q edi. Yig'in ishtirokchilaridan biri bu voqeaning bir xatolik ekanligi to'g'risida gap qilib, Turkistonliklarda Xitoylar bilan ilishqidek quvvat yo'q. 8 million Turkistonlik qilib 400 million nüfuzlu Xitoyga taqobil tura olmaydi. Shunga Xitoyning yuqori darajalik amaldorlariga elchi avatib, tinch so'kit elib berishga tirishib baqsaq bo'ladi. Balkim zulmni yenikitib qolar. Dinimizga va urf odatlarimizga qarshi chiqadigan qonunlarni amaldan qoldirib qolar. Urushib ularni yengilmasligimiz aniq. Shunga siyosat yo'li bilan, ya'ni so'lik yo'li bilan hal qilishimiz lozim, dedi. Bu gapni yig'indagi ba'zi cho'nglar qo'lladi. Xitoyning Sharqiy Turkistondagi oliy hukmdori Jin Shuringa elchilar imkoniyat taklifini berishdi. Bu gapni anglagan Xo'ja Niyoz hoji g'azablangan holda barmoqlarini shiltib turib so'zlashga boshladi. Janoblar, agar elchi evatsanlar, evatga elchilarninki qo'yga o'xshash bo'g'izlanishdan boshqa xabar keladi deb o'ylamanglar. Qumulda odamlarning jajisini berdik. Xitoylar bizni hargiz afv qilayotmaydi. Meningcha bo'lganda urushmoqdan boshqa yo'l yo'q. Tinch yo'l bilan hal qilishning usulini izlab o'tirishimiz vaqt isrofchiligidan boshqa narsa emas. Bu xalqning qilida bir vahshiylik, qotillik, hech qanday sabab bo'lmasa-mu qatl omdan chekinmaydigan bu xalq bir ofitserni odamlar bilan qo'shib yo'qotgan tursak, ahvol qanday bo'lmoqchi sizlarcha? Ondan Xo'ja Niyoz hoji o'rnidan turdi va jaranglik ovozda so'zini davomlashtirdi. 400 million Xitoy deb ketibsizlar. Bu gaplaringlarni xalq anglab qolsa, bu yig'inga musulmonlarga emas, Xitoyga vakolatdan qatnashyapman degan deb qoladi. Agar eng dastlabki musulmonlarmi sizlardek o'ylab qo'shinlarni odam soniga qarab selishtirgan bo'lsa edi, Alloh bilan qasamki, islom butun yer yuziga tarqalmagan, Allohning bayrog'i ustunlikka ega bo'la olmagan bo'ladi. Sizlar xuddi Alloh taoloninki Allohning izni bilan oz jamoa ko'p jamoa ustidan g'alaba qildi degan oyatini o'qib anglab boqmagandek gap qilyapsizlar. Dushmanimizni dinimizga hurmat ko'rsatishga majburlash uchun biz musulmonlar avval o'zimiz Qur'onni yo'l ko'rsatkichi qilishimiz lozim. Qur'on bizning dunyo va oxiratligimizning yaxshi bo'lishiga kafolatdir. Biz dinimizda susishib qolganligimiz uchun, Allohning kitobidan yiroqlashganligimiz uchun Alloh taolo dushmanimizni bizga hokim qilib qo'ydi. Men taki dinim, vatanim uchun intiqom elib Alloh bilan uchrashganga qadar Qur'onni tashlamasga qasam qildim. O'zini musulmon avlodi sanaydiganlar menga ergashsin. Xo'ja Niyoz hoji begning qasridan chiqib, o'lgan Xitoy askarlarining qurol-yarog' ambiriga qarab mangdi. Yig'indagilarmi uning ergashib mangishdi.
Mənmi qo'zg'alganlarning izidan meng'otatdim. Bir yangi ruhning ümidsizlikka to'lgan qorong'ulikni yerib tug'ilayotganligini ko'rdim. Xitoylarning ko'pligi hech kimning xayoliga kirib chiqmaydi. Mujohidlar o'q dora va qurol yaroqqa erishish uchun musobaqaga tushgan edi. Xitoylarning odam soni va qurol yaroq jihatdagi ustunlik haqidagi tashvishlar mujohidlarning oyoqlari ostida ezilib yo'q bo'ldi. Bilarman kishilarcha bo'lganda bu talbilik edi. Cesur adamlarcha bo'lganda yer yuzida hech qanday kuch bu inqilob qo'shinini to'sib qola olmaydi. Allohga qalbining chunqur qatlamlaridan iymon etgan mo'minlar bo'lsa, jihatning o'zlariga farz qilinganligini bilgachga, qurolliq urushning oxirigacha davom qilish kerakligini tunib ketdi. Ularning vazifasi kufr va tag'utlar bilan ilishishda chekinmay ilgirlash bo'lib, yengish bo'lsa Allohning ilikidagi ishlar edi. O'lim ular uchun arzimas bir narsa edi. Podachilar xalq naqshlarini tovulg'ach, tog'lardan top-top bo'lib tushdi. Dehqonlar yamoq tushgan kiyimlari bilan dat bosgan qorallarini ko'tarib, takbir va tahlil tovulg'ach yetib keldi. Qasrning eng egiz peshtoqlarining biridan qarab o'tdim. Ko'chalar odam dengiziga aylangan edi. Ulug' ajdodlarimiz bino qilgan azon munorlari va qubbalarga tong nuri chechilishga boshladi. Suyimli yurtimiz yop-yeshil jannatdek bog'lari, yemirilmaslikning simvoli bo'lgan mustahkam imoratlari bilan oltin tongga ulashgan edi. Aldirab pastga tushdim. Peshtoqdan tushibla uni ko'rdim. Nima bo'ldi, Cho'lpon? Uning qiyoqdek kirpiklari namlashgan edi. Ma'nisi? dedi. Qayg'uliq biqishlari yurakka nashtardek sanjilatdi. Amsichu, Mustafa ot eshakka yem berib, qadi beqib qilib qolamdikan deganmi? Hammalar ketisizlar. Shundoq, xo'rliq ishida yashagandan men afzal. Menga uzundan uzun tikilib qaragandan keyin Seni qaytib kelmaydigandeklar his qilyapman, dedi. Menga bo'lgan sevging chin bo'lsa, qalbingga bir ishlar ayon bo'lgan bo'lishi mumkin. Endişe hatto cho'nqur sevginimi charchitib o'tadi. Endişe? dedim beshini chayqab. Shundoq, sen yolg'on so'zligim yo'q. Güzelim, haqiqiy sevgi degan o'lmas bo'ladi. Uni endişimi charchitib o'tolmaydi. Sevgi chin, samimiy bo'lsa, mayli beshimizga o'lim kelsin yoki peshonimizga yashash tutilsin, o'xshashil turaveradi, o'zgarmaydi. Cheqishib yelkimga urib qo'ydi va Men ya boshqa ayollardek muhabbatni ta'min etib baxmagan bo'lsam, dedi. Ko'zlarim yiroqlarga tikilgan holda pishirladim. Seni xayol qilish bilan tong atqizgan kechalar go'zal chaqlar edi. Sening nozlanib o'zingni qochirishlaring qalbimni boshqa hayajonga solatdi. Ah, bir bilsam. Shu an yurakim shodlikdan tipirlaydi. Chunki jang maydoniga borganda mening sevgim bilan liq to'lgan bir qalbning borligini bilib turaman. Zulmatlik jang maydonlarini aydınlash uchun seni xayol qilishim yetarli. Sening g'ururing va o'zimning arnumus uchun elishiman. Sharaf, arnumus Alloh taolo bizga ato qilgan ne'matlardandir. Qaytib kelgan chog'imizda to'y qilamiz. Cho'lpon, Og'chayimning yana qaytqin. U mo yolg'iz qoldi aqcha. Erlarning hammasi yo'lga chiqdi. Mujohidlarning yo'lga chiqishi bek ahamiyatli bir voqea. Sizlar ko'z yosh qilib o'tirishmay, usul o'ynab, naqsha etib tantan qilsanglar bo'ladi. İmanı üçün qılınğan jang erlarni tavlab haqiqiy erkakka aylantirdi. Bey tutqun qilingan vaqtdagidan butunlay farqli bir kayfiyat bilan qaytib keldi. Chiroyida Bagritdan asar ko'rinmaydi. Kimxob to'llariga o'rangan qo'g'dug'chilari, atrofni qo'rshagan qasr darvozalari uning sharqiga dog'dam echilgan yurt ayollari ziyorat kelishga boshlagan edi. Xizmatkorlarning kiyimlari bir-biridan esil, ko'z qamashtiradi. Lekin begimiz dili sunuq, parishon hol edi. Bir chog'da men tarafga sayt yangishib turib, Mustafa, sence bey bo'lish degan nima deganlik? deb so'radi. Savolning tagiga yetolmay, nima deyishimni bilolmadim. Tilim bog'lanib qolgandek. Og'zimdan bir og'iz gapni chiqmayotdi. Gap qilsang-chi, hay ahmoq.
dedi u zarda bilan. Kekeshlab turib javob berdim. İtaat o'zlariga. Atroflarida shuncha ko'p xizmatkor parvona tilim kalvalishib boribdi. Bek ochiq kulib qo'ydi. Ondan bek deganim o'z-o'zidan rozi bo'lgan har insondir. Men sukut bilan saqlab turibdim. Gapiga afsuslangan ravishda davom qildi. Ammo mening hurlikim qani? Dushman bizning tuproqlarimizni fasodchilikqa to'ldirib, sharafimizni dastlab chaylab olsa, men qandoqmi o'zimdan rozi bo'la olmayman? Uning ustiga sharafimizni patqoqqa milab, bir tiyinga oluvsiz qilib etdik. Ey Mustafa, dinimiz shon sharafimizdir. Men o'zimdan qandoqmi rozi bo'lay? Ondan uduldagi aran ko'z yetkidek yiroq tog' cho'qqinlarini ishorat qildi. Shu ko'rinayotgan tog' cho'qqinlarda qahramon podsholar yashaydi. Dushman ularni qahr g'azabga qo'ya olmadi. Ayollarga qo'l so'za olmadi. Ular qo'y o'chkilarini sevib ichib, yumidan yeb egirib, xotirjam holda Allohga ibodat qilib yashaydi. Ular Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmaydi. Mana shular toj yo'q shahlar, taxti yo'q sultonlardir. Menmi shunday bo'lishni orzu qilaman, ey Mustafa. Ular sizning fuqarolaringizdir degan. Qul deganning fuqarosi bo'lmaydi, Mustafa. Qullar bo'yinturuq va xorliqdan boshqani bilmaydi. Bek qasrga nihoyat perishon holda kirib keldi. Bola chaqalari atrofiga o'lashdi. Undan keyin o'limalar va har soha yurt jonglari top-top bo'lib uning ziyoratiga keldi. Shu kuni kechda unutilmas tarixiy yig'ilish o'tkazildi. İştirakçılarının içinde Xo'ja Niyoz hojim bor edi. Cho'nglarning boshlari g'am qayg'u, iztirobdan sanglab ketgan edi. Bek, azbatlar, nerede yiqilgan bo'lsak shu yerdan dast turishimiz kerak. Qanday qilib? Bek Xo'ja Niyoz hojining bu savoliga javoban mundoq dedi. Beglik, ulug'liq to'llarimizni silib o'tib, yilqi pada boqadigan cho'pon hotimizga qaytamiz. Ondan urushni qaytadan boshlaymiz. Bu yo'lda o'lsak, biz uchun sharaf. Hayat qilsak, ana shu chaqda xalqqa o'zimizni bek deyalaymiz. Mag'lub bo'luvchining bek tugul, poshshoq bo'lishmi to'g'ri emas. Mag'lublarning odam boshqarishi masxara xolos. Biz o'zimizni bek deb yuriymiz. Bir kofir Xitoy bizga jo'ruqchilik qiladi. Buning o'zi bechorlik va yaramazlik bo'lmay nima? Xo'ja Niyoz hoji qasrni qoplab olgan umidsizlik tumanlarini tarqitib etmoqchi bo'lib, yuqori ovozda. Bek janoblari, oqsoqollar, Xitoy ofiserining talabiga qo'shilishimiz lozim, dedi. Uning bu gapi o'ltirganlar orasida g'ulg'ul qo'zib etdi. Qattiq e'tirozlar ko'tarilishga boshladi. Lekin bek tamkin kulimsirab turib, men Xo'ja Niyozning fikriga qo'shilaman. Qaval Xitoy suyunli qizi bilan uylanadi. To'y murosimi bu qasrda o'tkaziladi. Mushunda qilish orqali Qumul xalqining aziz jonlarini qutqizamiz. Qumulning hech kimni saq qo'ymaydigan qushxonaga aylanib ketishining oldini olamiz. O'limalardan biri nido qildi. Alloh o'zing bor. Bek qaytirib, Alloh biz bilan billa, bizni hargiz xor qilmaydi, dedi. Biz shariatni oyoq osti qilib olsak, Alloh qandoq bizni xor qilmasin? Pichirlashlar, kusurlashlar avj oldi. Yig'in ahli past ovozda talash tortishga tushgan edi. Birdan Begning, birdan Xo'ja Niyoz hojining yana qator etdi. Ularning og'izlari midirlab, qo'llarining ishorat qilgani, ko'zlarining hayronlik va hushyorlik bilan goh qisilib, goh baqirab ketganilar ko'rinadi. Әтсе Xitoy ofiseriga bir maktub elib bordi. Maktubda Begning o'z qizini Xitoyga berishga rozi bo'lganligi, to'y marosimining Beg qasrida o'tkazilganligi yozilgan edi. Ziyofatga butun cho'ng-kichik Xitoy boshliq va qo'mondonlar taklif qilingan edi. Xitoy ofitser xabarni ko'rib, xushalligidan qo'lini yo'qotay dedi. Diniy to'silg'ular bo'silgan edi. Qumul xalqining noroziligi va g'azabi amdilikda Beg va ulamolarga to'g'rilandi. Kichik qo'zg'olonchi jamoatlarmi shakllanib ulgurdi. Ba'zi jamoatlar ulamolarning fatvosi Begning taslimiyatiga norozilikni ochiq-oshkor ifoda qilishga boshladi. Xitoy askarlari ularni qurol kuchi bilan to'sib qolmoqchi bo'lishdi. Lekin begimizning sharti bo'yicha murosimni sog'-salomat tugatib olguncha yerliklardan hech kimga ziyon zahmat yetmasligi kerak edi. Ish o'ssa, xalqni amal yo'q qabul qiladi. Bosh egatdi. Oxiri to'plangan olomon har xil va'dalar bilan tarqitildi. U kecha qumulni qoplagan zulmat va bu bo'lg'uliqlar g'ururliq erkaklarga har kelyotdi. Dal shu zulmatli kechida qasrda ajoyib bir voqea yuz berdi. Begning qizi dadasining yoniga kelib, Uni
Qo'lingga tegmayman dada. Qandaqmı sizlarga itoat qilish badaliga Allohga osiylik qilay. Alloh mendimmi va sizlardimmi azizdir. dedi. Allah o'zlarining shunday qilishlarini xohlaydi qizim. Alloh faqat xayrli ishlarni xohlaydi. Xayrli ishlab o'ylaganimizning xayrli bo'lishini kutamiz. Qiz esa degenicha Senden ada juda bo'ldim, qaysirdim ada juda bo'ldim. Meni ketgil qo'y. dedi. Beg qizining oltindek sarı saçlarını silab turib, Chilbörlarning orasidan qandoq chiqib keturlar? dedi. Qiz o'zini ichkirki uyga atdi. Kishining qalbini laxt-laxt qilib yig'layotdi. O'zi bir kichik hujraga bikinib olgan bo'lib, onasining Ishkini ochqin qizim. deb yalvurishlariga parvo qilmaydi. Ana ansirab ishik yo'chqidan marilgan edi, qizining qo'lida xanjar tutib, Allohga iltijo qilayotgandek osmon qaravotganligini ko'rib qoldi va darhol qizining dadasiga xabar qildi. Dada ishikni bor kuchi bilan ittirib boshladi-da, xanjar qizining ko'ksiga petishdan burun uni to'xtatib olishga ulgurdi. Xitoy ofitser boshchiligidagi harbiy orkestr, o't purgaydigan serikchilar va xitoycha usul o'ynaydigan san'atchilardan shakllangan bir to'p Xitoy yetib keldi. Albuki bichora qumul xalqi shaharning qalbidan borgan sari yiroqlashyotdi. Yolg'iz daraxtlarning daldallarida, eriq o'stan bo'ylarida Allohga yalvorib sajda qilib duo qilishyotdi. Ba'zi so'pilar ko'ni mazar g'ojamlarda, texnik chiroqlari sundirilib o'chirilishga ulgurmagan qadimiy masjid xonaqolarda soqollarini ko'z yoshlari bilan yuyayotdi. Baq qasrini bundaq baxsaodatli holda ko'rish meni hayron qoldirdi. Begning tog'dan keladigan bir jamoati bo'lib, har qatim muhim faoliyatlarda ularni jazman taklif qiladi. Ular ko'rinishda beglik kayfini oshirish uchun keladi. Amaliyotda beg birer öktüşünün ahmaklık qilib ziyofatni fojiaga aylantirib qo'yishidan ansiraydi. Shunga bu tog'liq palvonlarni qasrning taraf-taraflariga o'rinlashtirib, yuksak intizom bilan kirib chiqishni qattiq ta'qib qilish haqida buyruq bergan edi. Xitoy ofitser Xitoy va Turkistonliklarning do'stligi uchun deb ichiverdi. Hatto masjiddan daldanishib qoluvchi ishdi va so'zlashga boshladi. Kona urf-odatlarining bo'yinturuqidan qutulgan chig'imizda zamonaviy insonlarga aylanamiz. Zamonaviy insonning ilohiy yal o'z nafsidir. Uningga osmon ilohiy hukmronlik qilolmaydi. Ko'rinmas quvvat uni qo'rqitolmaydi. Odam menga faloni ishni qilma, tangni ko'chirmaydi degan chaqlarda men qiniken shu tangni deydim. Onam ko'zlari yashangan holda osmonni yoki boshqa bir tarafni yoki bo'lmasa biror butni ko'rsatdi. Men qaqaqlab kulib ketdim va ko'nglim xush bo'lgan ishni qilaverdim. Onam menga xuddi men qattiq cho'ng gunoh qilayotgandek dahshat ichida qarab qolibdi. Singlim bulab ketilgandan keyin onammi o'lib ketdi. O'lar chig'ida qo'lida bir tal kichik butni ching siqimdab quchoqlab olgan edi. Onam o'lgandan keyin uyimizga barliq cho'ng kichik butlarni yig'dim va ozroq bug'doyga tegishdim. Qadrli turkistonlik do'stlar, marazdek chaplashgan kona urf-odatlarning tugalligi uchun ishlayli. Ulug'liq, azizlikning biz o'zimizga insonlarga xos bo'lib ilohlarning yiqilganligi uchun ko'tarayli. Xo'janiyaz hoji puchilib ketdi. O'limalardan birining didorida qon qilindi. Yana bireylerinin tutqaq kesil tutib qolgan ekan, biz uni darhol sirtqa olib chiqdik. Qasrning to'rt tarafidan yangragan Allohu akbar sadosi anglandi. Tek bir 4-chi qatim to'linish bilan tang qilishlar yalang'ochlandi. Mintiqlar betlandi-da tayyorlik buyruq kutib turgan tog'liq palvonlar tutashtirgan jang boshlanib ketdi. Palvonlar o'g'zidan, yer tagidan, tomlardan paydo bo'ldi. Ko'zni yumib ochqicha Xitoy ofitser va birga kelgan boshqa Xitoylarning toaplari qasrning har tarafida sunayinib yetishga boshladi. To'yga kelgan butun Xitoylar yarashilgan edi. Qumul qaynab ketdi. Xalq uylaridan chiqib, bechora qizlarini zindon va soqchiqonlardagi mahbuslarni ozod qilish uchun otlandi. Xitoylardan saq qolganlari yo quyruqini xato qilib tikitishga, yo qocholmay yolvorib yelinishga, hatto ba'zilari apotilab sizlanganicha sajda qilib iymon etishga boshlagan edi. Beg maydonning o'ttirida turib, yuz berayotgan ishlarga qarab, ko'zlari yoshlanayotdi. Qizi aniq keldi. Beg qizini mehri bilan quchoqlab turib, "Mana endi o'zimni beg deyalaydigan bo'ldim", dedi. Qiz hasrat bilan, Ular bizni hargiz bundaqla qo'yib etmaydi, dedi. Beg kulib qo'ydi va "Endi hayotimning oxirigacha beg bo'lib yashayman. Ya'ni Qur'onni tashimayman. Yana bir qatim yanglishni qabul qila olmayman. Agar mag'lub bo'lgandek bo'lsak, jihad yo'lida o'ligicha erishaman. Faqat mush yo'l bilan beg yashab, beg peti o'lib, Allohning oldiga musulmon holatida bora olayman", dedi.
tutqun qilingan vaqtdagidan butunlay farqli bir kayfiyat bilan qaytib keldi. Chiroyida Bag'doddan asar ko'rinmaydi. Kimxob to'llarga o'rangan qo'g'duvchilari, atrofni qo'rshigan qasr darvozalari uning sharqiga dog'dam ichilgan, yurt atyonlari ziyorat kelishga boshlagan edi. Xizmatkorlarning kiyimlari bir-biridan esil, ko'z qamashtiradi. Lekin begimiz dili sunuq, perişan oldi edi. Bir chog'da men tarafga sal yonishib turib, Mustafa, sence bek bo'lish degan nima deganlik? deb so'radi. Savolning tagiga yetolmay, nima deyishimni bilolmadim. Tilim bog'lanib qolgandek. Og'zimdan bir og'iz gapni chiqmayotdi. Gap qilsangchi, hay ahmoq, dedi u zarda bilan. Kekeshlab turib javob berdim. Itoat o'zlariga. Atroflarida shuncha ko'p xizmatkor parvona. Tilim kalvalishib boribdi. Bek ochiq kulib qo'ydi. Ondan bek deganim o'z-o'zidan rozi bo'lgan har insondir. Men sukut bilan saqlab turibdim. Gapiga afsuslangan ravishda davom qildi. Ammo mening hurlikim qani? Dushman bizning tuproqlarimizni fasodchilikqa to'ldirib, sharafimizni dastlab chaylab olsa, men qandoqmi o'zimdan rozi bo'la olaman? Uning ustiga sharafimizni patqoqqa milab, bir tiyinga oluvsiz qilib etdik. Hey Mustafa, dinimiz shon sharafimizdir. Men o'zimdan qandoqmi rozi bo'lay? Ondan uduldagi aran ko'z yetkidek yiroq tog' cho'qqinlarini ishorat qildi. Shu ko'rinayotgan tog' cho'qqinlarda qahramon podsholar yashaydi. Dushman ularni qahr g'azabga qo'ya olmadi. Ayollarga qo'l so'za olmadi. Ular qo'y o'chkinlarini sabab ichib, yonidan yeb egirib, xotirjam holda Allohga ibodat qilib yashaydi. Ular Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmaydi. Mana shular toji yo'q shahlar, taxti yo'q sultonlardir. Men o'shunday bo'lishni orzu qilaman, ey Mustafa. Ular sizning fuqarolaringizdir degan. Qul deganning fuqarosi bo'lmaydi, Mustafa. Qullar bo'yinturuq va xorliqdan boshqa bilmaydi. Bek qasrga nihoyat perişan oldi kirib keldi. Bola chaqalari atrofiga o'lashdi. Undan keyin o'limalar va har soha yurt cho'nglari top-top bo'lib uning ziyoratiga keldi. Shu kuni kechda unutilmas tarixiy yig'ilish o'tkazildi. Ishtirokchilarning ichida Xo'janiyaz hojim bor edi. Cho'nglarning boshlari g'am qayg'u, iztirobdan sanglab ketgan edi. Bek, azbatlar, ner yiqilgan bo'lsak shu yerdan dast turishimiz kerak. Qanday qilib? Bek Xo'janiyaz hojining bu savoliga javoban mundoq dedi. Beglik, ulug'liq to'llarimizni silib yilqi pada taqdigan cho'pon hotimizga qaytamiz. Ondan urushni qaytadan boshlaymiz. Bu yo'lda o'lsak, biz uchun sharaf. Hayot qolsak, ana shu chog'da xalqqa o'zimizni beg deyalaymiz. Mag'lub bo'luvchining beg tugul, poshshoq bo'lishini to'g'ri emas. Mag'lublarning odam bosh ko'rishi masxara xolos. Biz o'zimizni beg deb yurimiz. Bir kofir Xitoy bizga jo'ruqchilik qiladi. Buning o'zi bechorlik va yaramazlik bo'lmay nima? Xo'janiyaz hoji qasrni qoplab olgan umidsizlik tumanlarini tarqitib etmoqchi bo'lib, yuqori ovozda. Bek janoblari, oqsoqollar, Xitoy ofiserining talabiga qo'shilishimiz lozim, dedi. Uning bu gapi o'ltirganlar orasida g'ulg'ul qo'zib etdi. Qattiq e'tirozlar ko'tarilishga boshladi. Lekin bek temkin kulimsirab turib, men Xo'janiyazning fikriga qo'shilaman. Qaval Xitoy suyunli qizi bilan uylanadi. To'y murosimi bu qasrda o'tkaziladi. Mushunda qilish orqali Qumul xalqining aziz jonlarini qutqizamiz. Qumulning hech kimni saq qo'ymaydigan qushxonaga aylanib ketishining oldini olamiz. O'limalardan biri nido qildi. Alloh o'zing bor. Bek qaytirib, Alloh biz bilan billa, bizni hargiz xor qilmaydi, dedi. Biz shariatni oyoq osti qilib olsak, Alloh qandoq bizni xor qilmasin? Fikrlashlar, kusurlashlar avj oldi. Yig'in ahli past ovozda talash tortishga tushgan edi. Birdan Begning, birdan Xo'janiyaz hojining yana qatoraydi. Ularning og'izlari midirlab, qo'llarining ishorat qilgani, ko'zlarining hayronlik va hushyorlik bilan goh qisilib, goh baqirab ketganilar ko'rinadi. Әтсе Xitoy ofiseriga bir maktub elib bordi. Maktubda Begning o'z qizini Xitoyga berishga rozi bo'lganligi, to'y marosimining Beg qasrida o'tkazilganligi yozilgan edi. Ziyofatga butun cho'ng-kichik Xitoy boshliq va qo'mondonlar taklif qilingan edi. Xitoy ofitser xabarni ko'rib, xushalligining qo'lini yo'qotay dedi. Diniy to'salg'ular bo'silgan edi. Qumul xalqining noroziligi va g'azabi endilikda Beg va ulamolarga to'g'rilandi.
kichik qo'zg'olonchi jamoatlarmi shakllanib ulgurdi. Ba'zi jamoatlar ulamolarning fatvosi Begning taslimiyatiga norozilikni ochiq oshkor ifoda qilishga boshladi. Xitoy askarlari ularni qurol kuchi bilan to'sib qolmoqchi bo'lishdi. Lekin begimizning sharti bo'yicha murosimni sog'-salomat tugatib olguncha yerliklardan hech kimga ziyon zahmat yetmasligi kerak edi. Ish o'tsa, xalqmi amal yo'q qabul qiladi. Bosh egatdi. Oxiri to'plangan olomon har xil va'dalar bilan tarqatildi. U kecha qumulni qoplagan zulmat va bu bo'lg'uliqlar g'ururliq erkaklarga har kelyotdi. Dal shu zulmatli kechida qasrda ajoyib bir voqea yuz berdi. Begning qizi dadasining yoniga kelib, Onunğa tegmeymen dada, qandaqmı sizga itaat qilish bedeliga Allohga asiylik qilay. Allah mendimmu va sildimmu azizdir. dedi. Allah o'zlarining mushundaq qilishlarini xohlaydi qizim. Allah faqat xayrli ishlarni la xohlaydi. Xayrlik ishlab o'ylaganimizning xayrlik bo'lishini kutamiz. Qiz esa degenicha, Senden ada juda boldum, qaysirdim ada juda boldum, meni ketgil qo'y. dedi. Beg qizining oltindek sarı saçlarını silib turib, Çin böğürlerinin arasından qandaq chiqib keturlar? dedi. Qiz o'zini ichkirki uyga otdi. Kishining qalbini laxt-laxt qilib yig'layotdi. O'zi bir kichik hujraga bikinib olgan bo'lib, onasining Ishni ochqin qizim deb yolvurishlariga parvo qilmaydi. Ana ansirab eshik yo'chqidan marilgan edi. Qizining qo'lida xanjar tutib, Allohga iltijo qilayotgandek osmon qaravotganligini ko'rib qoldi va darhol qizining dadasiga xabar qildi. Dada eshikni bor kuchi bilan ittirib boshladi. Xanjar qizining ko'ksiga petishdan burun uni to'xtatishga ulgurdi. Xitoy ofitser boshchiligidagi harbiy orkestr, o't purgaydigan serikchilar va Xitoycha usul o'ynaydigan san'atchilardan shakllangan bir to'p Xitoy yetib keldi. Halbuki bichora qumul xalqi shaharning qalbidan barg'ansir yiroqlashyotdi. Yolg'iz daraxtlarning daldallarida, eriq o'stan bo'ylarida Allohga yalvorib sajda qilib duo qilishyotdi. Ba'zi so'pilar ko'ni mazar g'ojamlarda, texnik chiroqlari sundirilib o'chirilishga ulgurmagan qadimiy masjid xonaqolarida soqollarini ko'z yoshlari bilan yuvayotdi. Baq qasrini bundaq baxsaodatli holda ko'rish meni hayron qoldirdi. Begning tog'dan keladigan bir jamoati bo'lib, har qatim muhim faoliyatlarda ularni jazman taklif qiladi. Ular ko'rinishda beglik kayfini oshirish uchun keladi. Amaliyotda beg birer o'qituvchining ahmoqlik qilib ziyofatni fojiaga aylantirib qo'yishidan ansiraydi. Shunga bu tog'liq polvonlarni qasrning taraf-taraflariga o'rinlashtirib, yuksak intizom bilan kelib chiqishni qattiq ta'qib qilish haqida buyruq bergan edi. Xitoy ofitser Xitoy va Turkistonliklarning do'stligi uchun deb ichiverdi. Hatto masjiddan daldanishib qoluvchi ishdi va so'zlashga boshladi. Kona örf-odatlarning bo'yin turqidan qutulgan chig'imizda zamonaviy insonlarga aylanamiz. Zamonaviy insonning ilohiy dal o'z nafsidir. Uningga osmon ilohiy hukmronlik qilolmaydi. Ko'rinmas quvvat uni qo'rqitolmaydi. Odam menga faloni ishni qilma, tangni ko'chirmaydi degan chaqlarda men qinigan shu tangni deydim. Onam ko'zlari yashlangan holda osmonni yoki boshqa bir tarafni yoki bo'lmasa biror butni ko'rsatdi. Men qaqaqlab kulib ketdim va ko'nglim xush bo'ldigan ishni qilaverdim. Onam menga xuddi men qattiq cho'ng gunoh qilayotgandek dahshat ichida qarab qolibdi. Singlim bulab ketilgandan keyin onammi o'lib ketdi. O'lar chig'ida qo'lida bir tal kichik butni ching siqimdab quchoqlab olgan edi. Onam o'lgandan keyin uyimizga barliq cho'ng kichik butlarni yig'dim va ozroq bug'doyga tegishdim. Qadrli Turkistonlik do'stlar, marazdek chaplashgan kona urf-odatlarning tugalligi uchun ishlayli. Ulug'lik, azizlikning biz o'zimizga insonlarga xos bo'lib ilohlarning yiqilganligi uchun ko'tarayli. Xo'janiya zoji puchilib ketdi. O'limalardan birining didorida qon qoldi. Yana biraylarning tutqoq kesilib tutib qolgan ekan, biz uni darhol sirtqa olib chiqdik. Qasrning to'rt tarafidan yangragan Allohu akbar sadosi anglandi. Tekbir to'rtinchi qatim to'nish bilan tang qilishlar yalmashlandi. Mantiqlar betlandi-da tayyorlik buyruq tutib turgan tog'liq polvonlar usashtirgan jang boshlanib ketdi. Polvonlar o'g'zidan, yer tagidan, tomlardan paydo bo'ldi.
Ko'zni yumib ochguncha Xitoy ofitser va birga kelgan boshqa Xitoylarning toatlari qasrning har tarafida sunaylanib ketishga boshladi. To'yga kelgan butun Xitoylar yarashilgan edi. Qumul qaynab ketdi. Xalq uylaridan chiqib, bechora qizlarini zindon va soqchiqonlardagi mahbuslarni ozod qilish uchun otlandi. Xitoylardan saq qolganlari ya quyruqini xato qilib tikitishga, ya qocholmay yolvorib yilinishga, hatto ba'zilari apotilib silanganicha sajda qilib iymon etishga boshlagan edi. Bek maydonning o'rtasida turib, yuz berayotgan ishlarga qarab, ko'zlari yashnatdi. Qizi inoq keldi. Bek qizini mehri bilan quchoqlab turib, "Mana endi o'zimni bek yalaydigan bo'ldim", dedi. Qiz hasrat bilan, Ular bizni hargiz bundaqla qo'yib etmaydi, dedi. Bek kulib qo'ydi va "Endi hayotimning oxirigacha bek bo'lib yashayman. Ya'ni Qur'onni tashlamayman. Yana bir qatim yanglishni qabul qila olmayman. Agar mag'lub bo'lgandek bo'lsaq, jihad yo'lida o'lgicha erishaman. Faqat mush yo'l bilan bek yashab, bek peti o'lib, Allohning oldiga musulmon holatida bora olmayman", dedi. Assalomu alaykum qarindoshlar. O'qish insoniy safa va ilmiy ruh yetildiradi. Kitob bir millatning ma'naviy qudratini o'lchaydigan muhim belgi. Kitob bilim buluqi, kitob dilning chirig'i, kitob rahnama, kitob bebaho. Insoniyat tarixi taraqqiyot sahnasida o'tirg'a chiqqan ijobiy va salbiy shaxslar, muqarrar va tasodifiy yuz bergan zo'r voqealar, xilma-xil ta'tir qismat va qiyin xatarlar ichida mo'jizdek saqlanib qolgan kitoblarning addi-hisobi yo'q. Bularni bir-birlab eglab bo'lish mumkinmi? Mumkin emas. Undaqda biz sizga mushu kitoblarning ichidan ba'zilarini qisqacha tunishtirib o'tamiz. Töven tunishtirduğumuz insoniyat ideya tarixidagi tunji utopiya lohisi Aflatunning G'oyiviy davlat nomli kitobi. G'oyiviy davlat Yunonlik faylasuf Aflatunning asosiy falsafiy asari. Aflatun Afinada bir martabalik oila dunyoga kelib, o'smirlik davrida yaxshi tarbiya olgan bo'lib, zo'r adabiy ishtiyoq va iste'dodga ega edi. U 20 yoshida Sokratga shogird bo'lgan. Ana shundan e'tiboran butkul hayotini falsafa ishlariga bag'ishlagan. Milodiydan ilgariki 399-yili zavollikqa yuz tutgan Afina demokratik tuzumi Sokratga o'lim jazosi bergan. Aflatun shundan keyin sirtlarni kezib, davlatni qutqizishning unumli to'g'risini izlashga kirishgan. Milodiydan burunqi 387-yili Afinaga qaytib kelib, do'st birodarlarining iqtisodiy yordami bilan Afina shahrining sirtidagi Arkadem degan joyda Yevropa tarixida tunji bo'lib universal maktab Aflatun madrasasini qurgan. U toki milodiy 529-yili xristian diniga kirgan Rim podshohi Chashtin pechatlab tashlagan qadar ilgari oxir 900 yildan ortiq mavjud bo'lib turgan. Aflatun falsafa tarixida eng dastlab ko'plagan falsafiy asarlari bilan obyektiv idealizmning zo'r falsafa sistemasini barliqqa keltirgan faylasuf bo'lib, 30 xilga yaqin asar qoldirib ketgan. Bu asarlar suhbat shaklida yozilgan, uslubi go'zal bo'lib, adabiyot tarixidagi namunalik asarlar deb ta'riflangan. Aflatunning Afinaning demokratik tuzumi gullangan hamda xarablashgan mezgillarda yashagan. U yoshlik davridan boshlabla o'zini siyosiyga bag'ishlagan niyatiga kelib, to'g'ri falsafaning yetakchiligi bo'lgandila, ondan haq bilan nohaqni ayirib olg'ili, shundaqla polis, shahar davlatini idora qilg'ili bo'ladi deb qaragan. Afinaning realligi uni umidlantirib qo'ygan. U 3 martam Sitsiliyaga safar qilib, o'zining siyosiy qoyasini amalga oshirishni sinab ko'rgan bo'lsa-mu, mag'lubiyat bilan oxirlashgan. U o'z g'oyasi bilan reallikning chunqur ziddiyati ichida asar yozishni to'xtatishga majbur bo'lib, davlatni idora qilish ilmi ustida izlangan hamda g'oyaviy idora qilish iddiasini barpo qilgan. G'oyaviy davlat mana shunday tarixiy sharoitda yozilgan.
G'oyaviy davlat yana davlatnoma, jumhuriyat degandek nomlar bilan tarjima qilingan. Bu Aflatunning mutlaq ko'p sondagi asarlariga o'xshashla Sokratni asosiy personaj qilib suhbat, dialog shaklida yozilgan asar bo'lib, jami 10 jilddan tarkib topgan. Uning sahifasi uzun, qonunnomadan qolsa ikkinchi o'rinda turadigan bo'lib, odatda u Aflatunning o'ttirhal tipdagi asari deb qaraladi. Bu falsafa qomusi Aflatunning ilgirki o'z falsafiy ideyasini umumlashtirish va yakunlash bilan qolmay, ayni chog'dagi har qaysi fanlarni umumlashtirib beradi. Asarda falsafa, siyosat, etika, ma'arif, adabiyot, san'at qatorliq har qaysi jihatlardagi masalalar xususida izlanish ilib berilgan hamda tushunish ta'limot asosida sistemalik bir g'oyaviy davlat loyihasi o'ttirib qo'yilgan. G'oyaviy davlatda mulohiz qilingani haqqoniyat masalasi. Shuningmi, keyingilar bu asarni haqqoniyat dasturi degandek qo'shimcha nom bilan atashgan. Ilgirki kamdan kam topiladigan aktiv natijalik suhbatlarga o'xshamaydigan shuki, Aflatun bu suhbatida haqqoniyat qatorliq masalalarni aktiv va sistemalik bayon qilgan. G'oyaviy davlat kitobida eng dastlab davlat haqqoniyati mulohiz qilingan. Aflatun yaxshi bir davlatda farosat, boturlik, o'zin so'rash hamda haqqoniyatdan iborat 4 turlik axloq fazilat hozirlangan bo'lishi kerak deb qaraydi. Davlatning farosati butkul elni idora qilish bilimlarini talab qiladi, faqat intayin oz sonli kishilarda mana shunday farosat bo'ladi. Davlatning boturligi uni yovdan qo'dayotgan qo'g'dishlarga mansub. Davlatning o'zini so'rashi bir xil moslashish. İstiloq qiluvchi bilan istiloq qilmovchi birdek moslasha olganda bu davlat o'zini so'rash darajasiga yeta oladi. Agar bir davlatda bu 3 xil axloq fazilat bo'lsa, bu davlatda haqqoniyat bo'ladi. Haqqoniyat har xil qatlamli kishilarning o'zida hozirlagan axloqiga asosan davlat uchun eng yaxshi to'hfa qo'shish, ya'ni har kim o'z burchini ado qilish, ammo boshqalarning ishlariga aralasha olmaslik. Mana bu haqqoniyat prinsipi. Mubada yog'ochchi mo'zuzning savdogar askar yoki istiloq qiluvchining ishini qilaman desa, u holda haqqoniyat bo'lmaydi. Shuning uchun haqqoniyat boshqa 3 turlik axloqiy mezonning sirtida bo'lmasdan, ular bilan bir qatorda turadigan boshqa bir axloq, balki u boshqa 3 turlik axloq fazilatning ustida turadi. Ularning muvofiq axloqini umumiylik ega qiladi. Shaxsning haqqoniyati bilan davlatning haqqoniyati o'xshash degandan ko'ra, davlatning axloq fazilati shaxsdan keladi degan yaxshiroq. Odamning ruhida aql, hissiyot, umid, arzudan iborat 3 tarkibiy qism bo'lib, ulardan farosatlik kelgan aql u boshlamchilik rol o'ynaydi. Hissiyot uningga biqinadi, uningga yordamda bo'ladi. Umid, arzu eng chong tarkibiy qismni egallaydi. U ochko'z to'ymas bo'lib, aql bilan hissiyotning kontrolida bo'lishi zarur. Bu 3 tarkibiy qismning o'ziga xos rolini farqlantirish farosatdir. Shodlik bilan qayg'uni aqlga bo'ysundirib, hissiyotni tizginlash boturlik. Bu 3 tarkibiy qismga aqlni yetakchi qilib moslashtirish, o'zini so'rash, bu ishi o'z oldiga burchini ado qilishi, vazifasini qo'g'dishi, birdaklikni saqlab tirishib, ruhni o'z-o'ziga xo'ja qilishga tirishmoqi zarur. Mana bu shaxs ruhidagi haqqoniyat va sog'lomlik. Unda bo'lmaydigan har qaysi tarkibiy qismlar o'rtasida o'zaro nizolar yuz beradi-da, ruhning haqqoniyatsizligini keltirib chiqaradi. Shuning uchun shaxsiy haqqoniyat bilan davlatning haqqoniyati birdek bo'ladi. Aflatunchi bo'lganda davlatning haqqoniyatini amalga oshirish uchun birla chora bor. U bo'lsa-mu faylasufni podshoh qilish. Chunki faylasuf farosatni haqiqiy so'yguchidir. Faylasuf farosatni haqiqiy so'yguchi, ammo har qanday ishqa qiziq sinovchilar faylasuf bo'la olmaydi. Haqiqatni qizg'in izlagan kishilar faylasuf bo'la oladi. Bu haqiqat masalasiga berib taqiladi. Aflatun dunyoni hissiy dunyo va tushunish dunyosi deb ikkiga ayiradi. Konkret shaylar, alayliq go'zal melodiya yoki obrazlarni yoqtiradigan kishida birla bo'ladi. Fikrla bo'ladi. Bilim bo'lmaydi. Go'zallikning o'zini taniydigan, ya'ni go'zallik tushunchasiga ega bo'lgan, go'zallik bilan konkret shaylarni farqlantira oladigan hamda ularni o'zaro aralashtirib qo'ymaydigan kishilar bilimli kishidir. Bilimning obyekti real mavjudiyat, tushunch dunyosi. Halbuki fikrning obyekti aksiya mavjudiyat bilan la mavjudiyat o'rtasidagi hadisiy dunyo.
Bir davlatni falsafa bilan idora qilish va chiriklashib ketmaslik uchun eng negizlik bo'lgani falsafa istidodiga ega kishining yaxshi falsafasini qabul qilib chiniqishi kerak. O'rganilgan bilim ichida eng muhimi ezgu tushunchasi. Chunki u haqqoniy bo'lgan uchunla uning roli va ahamiyati bo'ladi. Aflatun quyoshni tamsil qilib shunday izohlaydi. Quyosh zahiran dunyo bo'lgani uchun zahiran sababiyat bo'lganidek ezgulik tushunch dunyosiga bar tushunchlarning mavjudiyat sababi. U eng oliy tushuncha. Aflatun yana yipni tamsil qilib texim ilgirgan holda yuqorqi ikki dunyoni tövendikidek to'rtga ayirgan. Birinchi obraz, ikkinchi obraz suratdagi shay'i, uchinchi tushunchlar obyekti. Ruh obrazning shay'larini obraz deb mutaala qiladi. U qiyosni chiqish qilib xulosa chiqarib o'tadi. To'rtinchi tushuncha. Ruh qiyosni chiqish qilib birinchi prinsipni o'ttirib chiqaradi. U obrazga emas, tushunchaga tayanib sistemni tadqiq qiladi. Oldingi ikki tarkibiy qismi ko'rgili bo'ladigan zohiran dunyo, keyingi ikki tarkibiy qismi belgili bo'ladigan dunyo. Shuningga masalda ruhning holati to'rt bosqichga bo'linadi. Bular tasavvur yoki qiyos, e'tiqod, aqlimning to'rt bosqichi, keyingi o'rganishning taraqqiyot jarayoni emas, balki ruhning burilishi deb ko'rsatadi. Chunki ruhning o'zi bir xil bilish iqtidoriga ega, ta'lim tarbiya bu xil iqtidorni o'rgatib, to'g'ri yo'nalishga yetaklaydi. Uni zulmatdan yorug'likqa, hadisiy dunyodan haqiqiy chin dunyoga o'zlantiradi. Shunga ta'lim tarbiyami g'oyaviy davlatning muhim mazmunlaridan biri. Aflatun bir yurish g'oyaviy ta'lim tarbiya darsligi tuzgan. Tan tarbiya va muzikadan iborat bu ikki darsdan boshqalarida hisob, bo'shliq geometriyasi, astrometriya, astronomiya, ahangdoshlik ilmi qatorliq 5 xil darsni o'rganish so'rur. Mushtarlik asosan ruh zahiran dunyodan barabara falsafaga buriladi. Uningdan maqsad davlatning hukmron ixtisos egallarini yetishtirib, ularning ruhini burishiga yordam berishdan iborat. Aflatun tushunch ta'limoti bilan davlatning tushunchisi, ya'ni g'oyaviy davlatning mavjudligini isbotlab qolmay, real mavjudlikdagi 4 xil siyosiy tuzumni kuzatgan. Bu 4 xil tuzum shan-sharaf tuzumi, oligarxiya tuzumi, demokratiya tuzumi va podshohlik tuzumidan iborat. G'oyaviy davlatda danishmandlar tuzumi ostida kishilarga eng yaqini shan-sharaf tuzumidir. Uning alohidaligi boshqalarni besib tushish, nom-obro'yini saqlab turish, Sparta tuzumiga mos keladi. Shaxsiy mol-mulk vayron bo'lganlikdan shan-sharaf tuzumi mulk salohiyat asosida oligarx tuzumini barliqqa keltirib, az sondagi boylarla hukmronlik huquqiga erishadi. Bu tuzum boyliqqa ziyoda e'tibor bilan qaraganlikdan hukmdorlarning iqtidorsizligini keltirib chiqaradi. Buning bilan hukmronlik qilinguvchi nomrod xalq inqilob qo'zg'aydi. Demokratik tuzum o'rnatiladi. Demokratik tuzumning eng chong alohidaligi erkinlik. Halbuki chekdan oshgan erkinlik uning o'z asosini buzg'unchilik uchirtadi. Mustabid hukmronlar ziyoda erkinlashib ketgan hukumatsizlik holatiga xotim beradi. Buning bilan podshohlik tuzumi kelib chiqadi. G'oyaviy danishmandlik tuzumidan podshohlik tuzumigacha borganicha tuvallab boradi. Aflatun g'oyaviy davlatda qonun hech narsaga asqatmaydi deb qaragan. Hamda odam siyosatni tashabbus qilib, faylasufning davlatni idora qilishini orzulagan. U umrining oxirgi yillari yozgan qonun nomida danishmandlar tuzumi g'oyasining barpo bo'lishiga ergashib, odam siyosatini tashabbus qilish maydonini o'zgartgan. Qonunning nufuzi hukmdorlarning nufuzidan ustun bo'lgandala, ondan davlatni idora qilish normal bir izg'i tushidi deb qaragan. Darvaqa g'oya bilan reallik o'rtasida o'tkir ziddiyatlar mavjud bo'lib tursa-mu, biz qandoq qilib kishilarning g'oyaga bo'lgan e'tiqodini yo'qotib qo'ymay, haqqoniyatni chin dilidan izlashiga turtki bo'la olamiz? Aflatun ruh o'lmaydi va ruh metempsixoz ta'limot orqali bu qiyin masalani hal qiladi. U axloqiy fazilatga berilgan eng chong in'om ruhning o'lmasligidir deb bilgan. Ruhning o'lmasligi aqliy ruhning o'lmasligiga qaratilgan. Chunki 3 tarkibiy qismda aql, idroklar uning tutmaydiga vakillik qila oladi. Bundaq ruhda ichki qabohat mavjud emas. Alayliq nahaqchiliklar kasallikka o'xshash vayron bo'lsa-mu, uningga razillik yo'qmaydi. U mangu mavjudlikdan qolmaydi. Haqqoniy bir odam bu dunyoga turilishdan burun bo'lsin yoki o'lgandan keyin bo'lsin, ilohning iltifotiga noil bo'ladi.
u qatma-qat baxtsizliklarga duchor bo'lsa, uni ilohmi nazardan saqlash qilmaydi. Haqqoniyatsiz kishi dastlab ba'zi bir foydaga erishishi mumkin, biroq eng oxir yanala Xudoning jazosidan qochib qutulolmaydi. G'oyiviy davlat nomli bu kitob falsafa tarixi, hatto butkul insoniyat tarixiga nihoyat chuqur ta'sir ko'rsatgan. Aflatunning nomini bildiganligi kishi uning bu kitobini biladi. Aflatunning G'oyiviy davlat nomli kitobi uning burungi idealizmlik falsafiy ideyasiga nisbatan eng mukammal, sistemlik bayoni bo'lib qolmasdan, balki insoniyat tarixida tunji qatim mukammal, sistemlik holda g'oyiviy davlat loyihasini o'ttirib qo'ygan. Keyingi har xil ijtimoiy, siyosiy g'oyalar uchun ko'tarib chiqqan utopiyaning boshlanishi bo'lib hisoblanadi. Assalomu alaykum.